Kitobni Royal Libru bepul elektron kutubxonasidan yuklab olganingiz uchun tashakkur. HTTP Royal Libru muallifning barcha kitoblari. HTTP Royal Libru Autor Bezinski Zbigniew Hetemeli xuddi shu kitob boshqa formatlarda. HTTP Royal Libru Boak Bezinski Zbigniew Velikaya Shaxmatnaya Doska Hetemeli o'qishdan zavqlaning. Ajoyib shaxmat taxtasi Amerikaning yuksalishi va uning geostrategik imperativlari Zbigniew Kazimir Bezinski mening shogirdlarimga ularga yordam berish uchun dunyoni shakllantirish ertaga kirish super kuch siyosati taxminan 500 yil oldin qit'alar siyosiy jihatdan o'zaro ta'sir qila boshlaganidan beri Yevroosiyo jahon kuchlarining markaziga aylandi. Turli yo'llar bilan turli davrlarda Yevroosiyoda yashovchi xalqlar, asosan uning g'arbiy Yevropa qismida yashovchi xalqlar dunyoning boshqa mintaqalariga kirib borgan va u yerda hukmronlik qilgan bo'lsa, Yevroosiyoning alohida davlatlari alohida maqomga ega bo'lib, yetakchi jahon davlatlarining imtiyozlaridan foydalandilar. 20. asrning so'nggi 10 yilligi dunyo ishlarida tektonik siljish bilan ajralib turdi. Tarixda birinchi marta Yevroosiyo bo'lmagan davlat nafaqat Yevroosiyo davlatlari o'rtasidagi munosabatlarda asosiy hakam, balki dunyodagi eng qudratli davlatga aylandi. Sovet Ittifoqining mag'lubiyati va qulashi G'arbiy yarim sharning qudrati, AQShning yagona va haqiqatan ham birinchi global kuch sifatida tez ko'tarilishida yakuniy akkord bo'ldi. Ammo Yevroosiyo o'zining geosiyosiy ahamiyatini saqlab qoladi. Uning nafaqat g'arbiy qismi, Yevropa, hanuzgacha dunyodagi siyosiy va iqtisodiy qudratning ko'p qismi joylashgan, balki uning sharqiy qismi, Osiyo so'nggi paytlarda iqtisodiy rivojlanish va kuchayib borayotgan siyosiy ta'sirning muhim markaziga aylandi. Shunga ko'ra, global manfaatdor Amerika Yevroosiyo kuchlari o'rtasidagi murakkab munosabatlarni qanday yo'lga qo'yishi kerakligi va ayniqsa, u xalqaro maydonda dominant va antagonistik Yevroosiyo davlatining paydo bo'lishiga to'sqinlik qila oladimi, degan savol Amerikaning global hukmronlikni amalga oshirish qobiliyatining markaziy qismi bo'lib qolmoqda. Bundan kelib chiqadiki, Amerika tashqi siyosati hokimiyatining turli xil yangi jihatlarini, texnologiya, kommunikatsiyalar, axborot tizimlari, savdo va moliya rivojlantirish bilan bir qatorda geosiyosiy o'lchovni kuzatishda davom etishi va Yevrosiyodagi ta'siridan shunday foydalanishi kerak. Qit'ada barqaror muvozanat qo'shma shtatlar siyosiy hakam sifatida xizmat qiladi. Demak, Yevroosiyo dunyo hukmronligi uchun kurash davom etayotgan shaxmat taxtasi bo'lib, bunday kurash geostrategiyaga, geosiyosiy manfaatlarni strategik boshqarishga ta'sir qiladi. Shunisi e'tiborga loyiqki, yaqinda 1940 yilda dunyo hukmronligi uchun ikki da'vogar, Adolf Gitler va Iosif Stalin, 1940 yil noyabrdagi maxfiy muzokaralar chog'ida Amerikani Yevroosiyodan olib tashlash kerakligi haqida ochiq kelishuvga erishdilar. Ularning har bir Amerika kuchlarining Yevroosiyoga kiritilishi ularning dunyo hukmronligiga bo'lgan intilishlariga barham berishini tan oldi. Ularning har bir Yevroosiyo dunyoning markazi va kim Yevroosiyoni nazorat qilsa, butun dunyoni boshqaradi, degan fikrni baham ko'rdi. Yarim asr o'tgach, savol boshqacha shakllantirildi. Amerikaning Yevroosiyodagi hukmronligi davom etadimi va undan qanday maqsadlarda foydalanish mumkin? Amerika siyosatining pirovard maqsadi yaxshi va yuksak bo'lishi kerak. Uzoq muddatli tendensiyalar va insoniyatning tub manfaatlariga mos keladigan haqiqiy hamkorlikka asoslangan jahon hamjamiyatini yaratish. Shu bilan birga, siyosiy maydonda Yevroosiyoda hukmronlik qila oladigan va shuning uchun Amerikaga qarshi kurasha oladigan raqibning paydo bo'lishi juda muhimdir. Shuning uchun kitobning maqsadi keng qamrovli va izchil Yevroosiyo geostrategiyasini shakllantirishdir. Zbigniew Bezinski, Washington, Kolumbiya okrugi, 1997 yil aprel 1. bob gegemonlikning yangi turi gegemonlik dunyo kabi qadimgi. Biroq, Amerikaning global ustunligi uning shakllanish tezligi, global miqyosi va amalga oshirish usullari bilan ajralib turadi. Atigi bir asr mobaynida Amerika ichki o'zgarishlar, shuningdek, xalqaro voqealarning jadal rivojlanishi ta'sirida g'arbiy yarim sharda nisbatan yakkalanib qolgan mamlakatdan o'z manfaatlari va ta'siri doirasidagi global kuchga aylandi. Dunyo hukmronligi uchun yorliq 1898 yilgi Ispan-Amerika urushi Amerikaning qit'adan tashqaridagi birinchi bosqinchilik urushi bo'ldi. 1898 yilgi Ispaniya-Amerika urushi natijasida AQSh tomonidan Filippin, Puerto Rico, Guamni egallab Kubaga aylandilar, ularning amaldagi mustamlakasi. Taxminan ed, uning sharofati bilan Amerika qudrati Tinch okeani mintaqasiga, Gavayidan uzoqroqda, Filippinga tarqaldi.
Asr oxirida Amerika strategik rejalashtiruvchilari ikki okeanda dengiz hukmronligi uchun doktrinalarni faol ravishda ishlab chiqishdi va Amerika dengiz floti Buyuk Britaniya dengizlarini boshqaradi degan hukmron fikrga qarshi chiqa boshladi. Amerikaning Monroe doktrinasida asr boshida e'lon qilingan va aniq taqdir da'volari bilan oqlangan G'arbiy yarim sharning xavfsizligining yagona qo'riqchisi ekanligi haqidagi da'volari Panama kanalining qurilishi bilan yanada kuchaytirildi. Bu esa dengiz kuchlarining hukmronligini osonlashtirdi. Ham Atlantika, ham Tinch okeani. Amerikaning o'sib borayotgan geosiyosiy ambitsiyalarining asosi mamlakatning jadal sanoatlashuvi bilan ta'minlandi. Birinchi jahon urushi boshlanishiga kelib, Amerikaning iqtisodiy salohiyati jahon yalpi ichki mahsulotining qariyb 33%ini tashkil etdi. Bu esa Buyuk Britaniyani yetakchi sanoat davlati rolidan mahrum qildi. Ushbu ajoyib iqtisodiy o'sishga tajriba va innovatsiyalarni rag'batlantiradigan madaniyat yordam berdi. Amerika siyosiy institutlari va erkin bozor iqtisodiyoti shaxsiy intilishlari arxaik imtiyozlar yoki qat'iy ijtimoiy iyerarxik talablar bilan cheklanmagan shuhratparast va ochiq fikrli ixtirochilar uchun misli ko'rilmagan imkoniyatlar yaratdi. Xulosa qilib aytganda, milliy madaniyat xorijdan eng iste'dodli kishilarni o'ziga jalb etib, tez o'zlashtirib, milliy qudratning kengayishiga yordam berib, iqtisodiy yuksalish uchun o'ziga xos qulaylik yaratdi. Birinchi jahon urushi Amerika harbiy kuchlarini Yevropaga ommaviy ravishda o'tkazish uchun birinchi imkoniyat edi. Nisbatan izolyatsiyada bo'lgan mamlakat tezda bir necha yuz ming qo'shinni Atlantika okeani bo'ylab jo'natdi. Hajmi va ko'lami bo'yicha misli ko'rilmagan okeanlararo harbiy ekspeditsiya bu xalqaro maydonda yangi yirik o'yinchi paydo bo'lganining birinchi dalilidir. Urush Yevropa muammolarini hal qilishda Amerika tamoyillarini qo'llashga qaratilgan birinchi yirik diplomatik harakatlarga olib kelgani ham bir xil darajada muhim ko'rinadi. Woodrow Wilsonning mashhur 14 nuqta asari Amerika kuchi tomonidan qo'llab-quvvatlangan Amerika idealizmining Yevropa geosiyosatiga kiritilishini ifodalaydi. 10.5 yil avval Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya va Yaponiya o'rtasidagi Uzoq Sharqdagi mojaroni hal qilishda yetakchi rol o'ynagan va shu orqali uning xalqaro maqomini mustahkamlagan edi. Amerika idealizmi va Amerika kuchining uyg'unlashuvi shu tariqa o'zini o'zi his qildi. Jahon sahnasi. Biroq, qat'iy aytganda, Birinchi jahon urushi birinchi navbatda global emas, balki Yevropa urushi edi. Biroq, uning buzg'unchi tabiati Yevropaning butun dunyodan siyosiy, iqtisodiy va madaniy ustunligining tugashini belgilab berdi. Urush paytida Yevropaning hech bir kuchi hal qiluvchi ustunlikni namoyish eta olmadi va uning natijalariga tobora muhim bo'lgan Yevropa bo'lmagan kuch, Amerikaning mojaroga kirishi sezilarli darajada ta'sir qildi. Keyinchalik Yevropa global kuch siyosatining subyekti emas, balki tobora ko'proq obyektga aylanadi. Biroq, Amerika global yetakchiligining bu qisqa surati Amerikaning dunyo ishlariga doimiy yaralashuviga olib kelmadi. Aksincha, Amerika tezda yolg'izlanish va idealizmning o'z-o'zidan xushomadgo'y kombinatsiyasiga chekindi. Garchi totalitarizm Yevropa qit'asida 20-chi yillarning o'rtalari va 30-chi yillarning boshlarida kuchayib borayotgan bo'lsa-da, o'sha paytga kelib ikki okeanda kuchli flotga ega bo'lgan Britaniya dengiz kuchlaridan yaqqol ustun bo'lgan Amerika qudrati hali ham xalqaro ishlarda ishtirok etmadi. Amerikaliklar jahon siyosatidan uzoqda qolishni afzal ko'rdilar. Bu pozitsiya Amerikaning kontinental orol sifatida qarashiga asoslangan Amerika xavfsizlik konsepsiyasiga mos edi. Amerika strategiyasi o'z qirg'oqlarini himoya qilishga qaratilgan edi va shuning uchun tor milliy xarakterga ega bo'lib, xalqaro yoki global mulohazalarga kam e'tibor qaratildi. Asosiy xalqaro o'yinchilar Yevropa kuchlari bo'lishda davom ettilar va Yaponiyaning roli tobora ortib bordi. Jahon siyosatidagi Yevropa davri ikkinchi jahon urushi, birinchi chinakam global urush davrida yakuniga yetdi. Janglar bir vaqtning o'zida uchta qit'ada bo'lib o'tdi. Atlantika va Tinch okeanlari ham shiddatli kurashlarga boy bo'ldi va ingliz va yapon askarlari mos ravishda uzoq g'arbiy Yevropa oroli va teng darajada uzoq sharqiy Osiyo orollari to'qnashganida urushning global tabiati ramziy ravishda namoyon bo'ldi. Hindiston Birma chegarasida o'zlarining tug'ilgan qirg'oqlaridan minglab kilometr uzoqlikdagi jangda Yevropa va Osiyo yagona jang maydoniga aylandi. Agar urush fashistlar Germaniyasining yaqqol g'alabasi bilan yakunlanganida, yagona Yevropa davlati jahon miqyosida hukmronlik qilishi mumkin edi. Yaponiyaning Tinch okeanidagi g'alabasi unga uzoq sharqda yetakchi rol o'ynashga imkon bergan bo'lardi. Ammo Yaponiya hali ham mintaqaviy gegemon bo'lib qolishi mumkin edi. Buning o'rniga, Germaniyaning mag'lubiyati birinchi navbatda Yevropadan tashqari ikkita g'olib tomonidan amalga oshirildi. Yevropada dunyo hukmronligi uchun tugallanmagan bahsning davomchilari bo'lgan AQSh va Sovet Ittifoqi. K
Keyingi 50 yil dunyo hukmronligi uchun ikki qutbli Amerika Sovet kurashining ustunligi bilan ajralib turdi. AQSh va Sovet ittifoqi o'rtasidagi raqobat qaysidir ma'noda geosiyosatning sevimli nazariyalarining amalga oshishini ko'rsatdi. U Atlantika va Tinch okeanlari ustidan hukmronlik qilgan dunyodagi yetakchi dengiz kuchini dunyodagi eng yirik quruqlikdagi davlatga qarama-qarshi qo'ydi. Yevroosiyo yerlarining katta qismini egallagan bundan tashqari Xitoy Sovet bloki Mo'g'ullar imperiyasi miqyosiga yaqqol o'xshab ketadigan makonni egallagan. Geosiyosiy moslashuv aniqroq bo'lishi mumkin emas. Shimoliy Amerika va Yevrosiyo butun dunyo uchun bahsda. G'olib dunyoning haqiqiy hukmronligiga erishadi. Nihoyat g'alabaga erishilgandan so'ng uni hech kim to'xtata olmadi. Muxoliflarning har biri butun dunyoga tarixiy nekbinlik bilan sug'orilgan o'zining g'oyaviy jozibasini tarqatdi. Bu ularning har birining nazarida zarur qadamlarni oqladi va muqarrar g'alabaga ishonchini mustahkamladi. Raqiblarning har biri o'z maydonida aniq hukmronlik qildi. Jahon gegemonligi uchun imperator Yevropa da'vogarlaridan farqli o'laroq, ularning hech biri Yevropaning o'zida hal qiluvchi hukmronlikni o'rnata olmadi va har biri o'z mafkurasidan o'z vassallari va qaram davlatlari ustidan hokimiyatni mustahkamlash uchun foydalangan. Bu ma'lum darajada diniy urushlar vaqtini eslatardi. Global geosiyosiy miqyosning uyg'unligi va raqobatdosh dogmalarning e'lon qilingan universalligi raqobatga misli ko'rilmagan kuch berdi. Biroq global ohanglar bilan to'ldirilgan qo'shimcha omil raqobatni haqiqatan ham noyob qildi. Yadro qurolining paydo bo'lishi ikki asosiy raqib o'rtasidagi yaqinlashib kelayotgan klassik turdagi urush nafaqat ularning o'zaro yo'q qilinishiga olib kelishini, balki insoniyatning katta qismi uchun halokatli oqibatlarga olib kelishi mumkinligini anglatardi. Shunday qilib, mojaroning shiddati har ikki raqibning haddan tashqari vazminligi bilan cheklandi. Geosiyosiy nuqtai nazardan qaralsa, mojaro asosan Yevrosiyoning o'zida sodir bo'lgan. Xitoy Sovet bloki Yevrosiyoning katta qismida hukmronlik qildi, lekin u o'z chekkalarini nazorat qilmadi. Shimoliy Amerika buyuk Yevrosiyo qit'asining o'ta g'arbiy va o'ta sharqiy qirg'oqlarida mustahkam o'rnashib olishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu qit'a ko'prigini himoya qilish Berlin blokadasida g'arbiy frontda va Koreya urushida sharqiy frontda sovuq urush deb nomlanadigan birinchi strategik sinov edi. Sovuq urushning yakuniy bosqichida Yevrosiyo xaritasida 3-chi mudofaa jabhasi paydo bo'ldi. Janubiy xaritaga qarang. Sovet qo'shinlarining Afg'onistonga bostirib kirishi Amerikaning ikki tomonlama javobini keltirib chiqardi. AQShning Afg'onistondagi milliy qarshilik harakatiga Sovet armiyasining rejalarini barbod qilish uchun to'g'ridan-to'g'ri yordami va Fors ko'rfazida Amerika harbiy mavjudligini har qanday keyingi oldinga siljishning oldini olish uchun to'xtatuvchi vosita sifatida keng miqyosda ko'paytirish, janubga Sovet siyosiy yoki siyosiy hokimiyati harbiy kuch. Qo'shma Shtatlar g'arbiy va sharqiy Yevroosiyodagi xavfsizlik manfaatlarini ko'zlaganidek, Fors ko'rfazini ham himoya qilishga sodiqdir. Shimoliy Amerikaning Yevroosiyo blokining butun Yevroosiyoda doimiy hukmronlik o'rnatishga qaratilgan sa'y-harakatlarini muvaffaqiyatli ushlab turishi, har ikki tomon ham yadro urushidan qo'rqib, oxirigacha to'g'ridan-to'g'ri harbiy qarama-qarshilikdan o'zini tiyib turishi raqobatning natijasini noharbiy usullar bilan hal qilishga olib keldi. Siyosiy hayotiylik, mafkuraviy moslashuvchanlik, iqtisodiy dinamizm va madaniy qadriyatlarning jozibadorligi hal qiluvchi omillarga aylandi. Xitoy Sovet bloki va uchta markaziy strategik jabha xarita Amerika boshchiligidagi koalitsiya o'z birligini saqlab qoldi. Biroq Xitoy Sovet bloki 20 yildan kamroq vaqt ichida quladi. Qisman bu holat kommunistik lagerning iyerarxik va dogmatik va ayni paytda mo'rt tabiatiga nisbatan demokratik koalitsiyaning ko'proq moslashuvchanligi tufayli mumkin bo'ldi. Birinchi blok umumiy qadriyatlarga ega edi, ammo rasmiy doktrina yo'q edi. Ikkinchisi dogmatik pravoslav yondashuvni ta'kidladi. Uning pozitsiyasini talqin qilish uchun faqat bitta haqiqiy markaz mavjud. Amerikaning asosiy ittifoqchilari Amerikaning o'zidan sezilarli darajada zaifroq edi. Shu bilan birga Sovet ittifoqi Xitoyga bo'ysunuvchi davlat sifatida munosabatda bo'lishi mumkin emas edi. Voqealarning natijasi, shuningdek, Amerika tomoni iqtisodiy va texnologik jihatdan ancha dinamik bo'lib chiqdi. Sovet ittifoqi esa asta-sekin turg'unlik bosqichiga kirdi va iqtisodiy o'sish va harbiy texnologiyalar nuqtai nazaridan samarali raqobatlasha olmadi. Iqtisodiy tanazzul o'z navbatida mafkuraviy demoralizatsiyani kuchaytirdi. Darhaqiqat Sovet harbiy qudrati va uning g'arbliklarga singdirgan qo'rquvi uzoq vaqtdan beri raqiblar o'rtasidagi jiddiy nosimmetriklikni yashirib kelgan. Amerika ancha boy, texnologik jihatdan ancha rivojlangan,
moslashuvchan va harbiy jihatdan rivojlangan, ijodiy va ijtimoiy jihatdan jozibadorroq edi. Mafkuraviy cheklovlar Sovet Ittifoqining bunyodkorlik salohiyatiga ham putur yetkazdi. Uning tizimini tobora turg'unlashtirdi, iqtisodiyotini tobora isrofgarchilikka aylantirdi va ilmiy-texnikaviy raqobatbardoshlikni kamaytirdi. Tinch raqobat jarayonida tarozi Amerika foydasiga og'ishi kerak edi. Yakuniy natijaga madaniy hodisalar ham sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Amerika boshchiligidagi koalitsiya asosan Amerika siyosiy va ijtimoiy madaniyatining ko'plab atributlarini ijobiy deb qabul qildi. Amerikaning Yevroosiyo qit'asining g'arbiy va sharqiy chekkalaridagi eng muhim ikki ittifoqchisi, Germaniya va Yaponiya o'z iqtisodlarini Amerikaning hamma narsasiga deyarli cheksiz hayrat kontekstida tikladilar. Amerika kelajakni ifodalovchi, hayratlanarli va taqlid qilishga loyiq jamiyat sifatida keng qabul qilingan. Aksincha, Rossiya Markaziy Yevropadagi vassallarining aksariyati tomonidan madaniy jihatdan nafratlangan va uning asosiy va tobora chidab bo'lmaydigan sharqiy ittifoqchisi Xitoy tomonidan nafratlangan. Markaziy Yevropaliklar uchun Rossiya hukmronligi ular o'zlarining falsafiy va madaniy uyi deb hisoblagan narsadan, G'arbiy Yevropa va uning nasroniy diniy an'analaridan ajralib turishni anglatardi. Eng yomoni, bu markaziy yevropaliklar ko'pincha adolatsiz ravishda madaniy taraqqiyotda o'zidan past deb hisoblagan xalqning hukmronligini anglatardi. Rossiya so'zi och er degan ma'noni anglatuvchi xitoyliklar yanada ochiqroq nafrat ko'rsatdilar. Garchi xitoyliklar dastlab Moskvaning sovet modelining universalligi haqidagi da'volariga jimgina qarshi chiqishgan bo'lsa-da, Xitoy kommunistik inqilobidan keyingi 10 yil ichida ular Moskvaning mafkuraviy ustunligiga qat'iy qarshi chiqish darajasiga ko'tarildilar va hatto o'zlarining vahshiy qo'shnilariga nisbatan an'anaviy nafratlarini ochiq namoyish qila boshladilar. Shimol, nihoyat, Sovet Ittifoqining o'zida rus xalqiga tegishli bo'lmagan 50 aholisi ham Moskvaning hukmronligini rad etdi. Rus bo'lmagan aholining bosqichma-bosqich siyosiy uyg'onishi ukrainlar, gruzinlar, armanlar va ozarbayjonlar sovet hokimiyatini o'zlari madaniy jihatdan o'zidan ustun bo'lmagan xalqning yot imperiya hukmronligi shakli sifatida ko'ra boshlaganini anglatardi. Markaziy Osiyoda milliy intilishlar zaifroq bo'lishi mumkin edi. Lekin u yerda odamlarning his tuyg'ulari islom olamiga mansublik haqidagi ongning asta-sekin o'sib borishi bilan kuchaydi va bu hamma joyda dekolonizatsiya haqida ma'lumot bilan mustahkamlandi. O'zidan oldingi ko'plab imperiyalar singari, Sovet Ittifoqi ham oxir-oqibat parchalanib ketdi, harbiy mag'lubiyatning qurboni bo'ldi. Balki iqtisodiy va ijtimoiy muammolar tufayli tezlashtirilgan parchalanish jarayonining qurboni bo'ldi. Uning taqdiri olimning imperiyalar tubdan beqaror, chunki unga bo'ysunuvchi unsurlar deyarli har doim ko'proq avtonomiyani afzal ko'radilar va bunday elementlardagi kontrrealitalar imkoniyat tug'ilganda ko'proq avtonomiyaga erishish uchun deyarli har doim chora ko'radilar, degan to'g'ri fikrini uning taqdiri tasdiqladi. Shu ma'noda imperiyalar qulab tushmaydi. Ular odatda juda sekin, ba'zan esa g'ayrioddiy tez parchalanib ketishadi. 2. Donald Puchala. Xalqaro munosabatlar kelajagi tarixi etika va xalqaro munosabatlar. 1994, no 8, 183b, 1. Jahon kuchi raqibining qulashi Qo'shma Shtatlarni o'ziga xos holatda qoldirdi. Ular 1. va yagona haqiqiy jahon davlatiga aylandilar. Shunga qaramay, Amerikaning global hukmronligi, chegaralanganroq, mintaqaviy qamroviga qaramay, qaysidir ma'noda oldingi imperiyalarni eslatadi. Bu imperiyalar o'z kuchiga vassallar, qaramliklar, protektoratlar va koloniyalar iyerarxiyasiga tayangan va imperiya tarkibiga kirmaganlarning hammasi odatda vahshiylar sifatida qaralgan. Qaysidir ma'noda, bu anaxronistik terminologiya hozirda Amerika ta'siri ostida bo'lgan bir qator shtatlar uchun unchalik mos emas. Ilgarigidek, Amerikaning imperatorlik qudratini amalga oshirishi ko'p jihatdan yuqori tashkilotchilik, ulkan iqtisodiy va texnologik resurslarni harbiy maqsadlarda tezkorlik bilan safarbar etish qobiliyati, Amerika turmush tarzining nozik, ammo ahamiyatli madaniy jozibadorligi, dinamizm va kuch-quvvatning natijasidir. Amerika ijtimoiy va siyosiy elitasining tug'ma raqobat ruhi. Oldingi imperiyalarda ham bu fazilatlar mavjud edi. Rim birinchi navbatda xayolga keladi. Rim imperiyasi 2.5 asr davomida avval shimolda, keyin g'arbiy va janubi sharqda doimiy hududiy kengayish va butun O'rta Yer dengizi qirg'oqlarida samarali dengiz nazoratini o'rnatish orqali yaratilgan. Geografik jihatdan u eramizdan avvalgi 211 yilda maksimal rivojlanishga erishgan. Xaritaga qarang, Rim imperiyasi yagona mustaqil iqtisodiyotga ega markazlashgan davlat edi. Uning imperiya hokimiyati murakkab siyosiy va iqtisodiy tuzilma orqali ehtiyotkorlik bilan va maqsadli amalga oshirildi.
poytaxtda paydo bo'lgan strategik mo'ljallangan yo'llar va dengiz yo'llari tizimi turli vassal davlatlar va irmoqlar provinsiyalarida joylashgan Rim legionlarini tezda qayta to'plash va xavfsizlikka jiddiy tahdid bo'lgan taqdirda jamlash imkoniyatini berdi. Imperiyaning eng yuqori cho'qqilarida chet elda joylashtirilgan Rim legionlari kamida 300,000 kishidan iborat edi. Bu dahshatli kuch, Rimning taktika va qurol-yarog'dagi ustunligi va markazning kuchlarini nisbatan tez qayta to'planishini ta'minlash qobiliyati tufayli yanada halokatli edi. Ajablanarlisi shundaki, 1996 yilda aholisi ancha ko'p bo'lgan superdavlat Amerika chet elda 296,000 professional askarni joylashtirish orqali o'z mulklarining tashqi chegaralarini himoya qildi. Rim imperiyasi eng yuqori cho'qqisida xarita Rimning imperatorlik kuchi ham muhim psixologik haqiqatga tayangan. Civis Romanus sum, men Rim fuqarosiman, so'zlari o'z-o'zini hurmat qilish, g'urur manbai va ko'pchilik orzu qilgan narsa edi. Rim fuqarosining yuksak mavqei, oxir-oqibat, kelib chiqish Rim bo'lmaganlarga ham taalluqli bo'lib, imperiyaning maxsus missiya tuyg'usini oqlaydigan madaniy ustunlikning ifodasi edi. Bu voqelik nafaqat Rim hukmronligini qonuniylashtirdi, balki Rimga bo'ysunadiganlarni assimilyatsiya qilishga va imperator tuzumiga qo'shilishga undadi. Shunday qilib, hukmdorlar tomonidan o'z-o'zidan qabul qilingan va qullar tomonidan tan olingan madaniy ustunlik imperiya hokimiyatini mustahkamladi. Bu oliy va ko'p jihatdan bahslashmagan imperator hokimiyati taxminan 3 asr davom etdi. Bir bosqichda qo'shni Karfagen va sharqiy chegaralarda Parfiya imperiyasi tomonidan qo'yilgan qiyinchiliklar bundan mustasno, tashqi dunyo asosan vahshiy, yomon tashkil etilgan va madaniy jihatdan Rimdan pastroq bo'lgan aksariyat hollarda faqat tasodifiy hujumlarga qodir edi. Imperiya ichki hayotiylik va birlikni saqlay olar ekan, tashqi dunyo u bilan raqobatlasha olmasdi. Rim imperiyasining qulashiga 3 ta asosiy sabab bo'ldi. Birinchidan, imperiya bir markazdan nazorat qilish uchun juda katta bo'ldi, lekin uning g'arbiy va sharqqa bo'linishi uning hokimiyatining monopolistik xususiyatini avtomatik ravishda yo'q qildi. Ikkinchidan, uzoq davom etgan imperatorlik takabburligi siyosiy elitaning buyuklikka intilishlarini asta-sekin puchga chiqargan madaniy gedonizmni keltirib chiqardi. Uchinchidan, uzoq davom etgan inflyatsiya, shuningdek, fuqarolar endi tayyor bo'lmagan ijtimoiy qurbonlar qilmasdan tizimning o'zini tutish qobiliyatiga putur yetkazdi. Madaniy tanazzul, siyosiy bo'linish va moliyaviy inflyatsiya Rimni hatto imperiya chegaralariga tutash hududlardagi vahshiylar uchun ham himoyasiz qilib qo'ydi. Zamonaviy standartlarga ko'ra, Rim haqiqatan ham jahon davlati emas, balki mintaqaviy kuch edi. Ammo o'sha paytda mavjud bo'lgan qit'alarning izolyatsiyasini hisobga olgan holda, bevosita yoki hatto uzoq raqiblar yo'qligi sababli, uning mintaqaviy kuchi to'liq edi. Shunday qilib, Rim imperiyasi o'z-o'zidan bir dunyo bo'lib, uning yuqori siyosiy tashkiloti va madaniyati uni keyingi geografik miqyosdagi imperiya tizimlarining peshqadamiga aylantirdi. Biroq, yuqoridagilarni hisobga olgan holda ham, Rim imperiyasi yolg'iz emas edi. Rim va Xitoy imperiyalari deyarli bir vaqtning o'zida paydo bo'ldi, garchi ular bir-birlari haqida bilmasalar ham. Miloddan avvalgi 221 yilga kelib, Rim va Karfagen o'rtasidagi punik urushlari, Qinning mavjud 7 davlatni birinchi Xitoy imperiyasiga birlashtirishi ichki qirollikni tashqi vahshiy dunyodan himoya qilish maqsadida shimoliy Xitoyda buyuk Xitoy devori qurilishiga turtki bo'ldi. Miloddan avvalgi 140-yillarda shakllana boshlagan keyingi Han imperiyasi miqyosi va tashkiliy jihatdan yanada ta'sirchanroq bo'ldi. Xristianlik davrining kelishi bilan kamida 57 million kishi uning hukmronligi ostida edi. Bu juda katta raqam, o'z-o'zidan misli ko'rilmagan, markazlashtirilgan va repressiv byurokratiya orqali amalga oshirilgan o'ta samarali markaziy nazoratdan dalolat beradi. Imperiyaning kuchi hozirgi Koreya, Mo'g'ulistonning bir qismi va hozirgi Xitoyning qirg'oq bo'yi hududining ko'p qismiga tarqaldi. Biroq, Rim singari, Han imperiyasi ham ichki kasalliklarga duchor bo'lgan va uning qulashi milodiy 220 yilda 3 ta mustaqil davlatga bo'linishi tufayli tezlashdi. Xitoyning keyingi tarixi birlashish va kengayish davrlaridan, keyin esa tanazzul va bo'linishdan iborat edi. Xitoy bir necha bor avtonom, yakkalanib qolgan va hech qanday uyushgan raqiblar tomonidan tashqaridan tahdid qilinmagan imperiya tizimlarini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Han davlatining 3 qismga bo'linishi milodiy 589 yilda tugatildi. Natijada imperator tuzumiga o'xshash tuzilma paydo bo'ldi. Biroq, Xitoyning eng muvaffaqiyatli imperiya sifatida o'zini o'zi isbotlash lahzasi manjurlar hukmronligi davrida, ayniqsa Jin sulolasining dastlabki davrida sodir bo'ldi. 18 asr boshlariga kelib, Xitoy yana to'laqonli imperiyaga aylandi.
imperiya markazi vassal va irmoq davlatlari, jumladan, hozirgi Koreya, Indochina, Tailand, Burma va Nepal bilan o'ralgan edi. Shunday qilib, Xitoyning ta'siri hozirgi Rossiyaning uzoq sharqidan, janubiy Sibir orqali Baykal ko'ligacha va hozirgi Qozog'iston hududiga, so'ngra janubga Hind okeaniga va sharqqa Laos va shimoliy Vietnam orqali tarqaldi. Xaritaga qarang. Rimda bo'lgani kabi, imperiya ham moliya, iqtisod, ta'lim va xavfsizlikning murakkab tizimi edi. Katta hududni va uning ichida yashovchi 300 milliondan ortiq aholini nazorat qilish bu vositalar yordamida amalga oshirildi. Markazlashtirilgan siyosiy hokimiyatga katta e'tibor qaratildi va juda samarali kurerlik xizmati qo'llab-quvvatlandi. Butun imperiya Pekindan tarqaladigan va mos ravishda 1, 2, 3 yoki 4 hafta ichida kurer yetib borishi mumkin bo'lgan hududlarning chegaralarini belgilab beruvchi 4ta zonaga bo'lingan. Kasbiy tayyorgarlikdan o'tgan va tanlov asosida tanlab olingan markazlashtirilgan byurokratiya birlik ustunini ta'minladi. Manchu imperiyasi eng yuqori cho'qqisida xarita birlik Rimda bo'lgani kabi kuchli va chuqur ildiz otgan madaniy ustunlik tuyg'usi bilan mustahkamlandi, qonuniylashtirildi va qo'llab-quvvatlandi. Uni uyg'unlik, iyerarxiya va intizomga urg'u bergan imperatorlik uchun maqsadga muvofiq falsafiy ta'limot bo'lgan konfutsiylik tomonidan mustahkamlangan. Xitoy, samoviy imperiya, koinotning markazi hisoblangan, undan tashqarida faqat varvarlar yashagan. Xitoy bo'lish madaniyatli bo'lishni anglatardi va shu sababli butun dunyo Xitoyga hurmat bilan munosabatda bo'lishlari kerak edi. Bu o'ziga xos ustunlik tuyg'usi Xitoy imperatorining, hatto 18. asr oxirida Xitoyning tobora tanazzulga uchragan davrida ham, Buyuk Britaniya qiroli Jorj I'ga bergan javobida, elchilari ba'zi inglizlarga Xitoyni savdo munosabatlariga jalb qilishga harakat qilgan, sovg'a sifatida ishlab chiqarilgan mahsulotlar. Biz, imperator osmonning irodasi bilan, Angliya qirolini bizning amrimizni inobatga olishga taklif qilamiz. To'rt dengiz oralig'ida hukmronlik qilayotgan samoviy saltanat, nodir va qimmat narsalarni qadrlamaydi. Xuddi shunday, bizlarga yurtingizning ishlab chiqargan mahsulotlari zarracha kerak emas. Shunga ko'ra, biz, xizmatingizda bo'lgan elchilarga uylariga eson-omon qaytishlarini buyurdik. Sen, ey podshoh, faqat bizning xohishimizga muvofiq ish tut, ixlosingni mustahkamlab, abadiy itoatkorligingga qasamiyod qil. Bir qancha Xitoy imperiyalarining tanazzul va qulashi ham birinchi navbatda ichki omillar bilan bog'liq edi. Mo'g'ul va keyinchalik Sharq varvarlari g'alaba qozondi, chunki ichki charchoq, tanazzul, gedonizm va iqtisodiy va harbiy sohalarda yaratish qobiliyatini yo'qotish Xitoyning irodasini buzdi va keyinchalik uning qulashini tezlashtirdi. Tashqi kuchlar Xitoy kasalligidan foydalandi. Britaniya 1839-1842 yillardagi Opiy urushi davrida, 3 Angliya Xitoy Opiy urushi 1840-1842 yillarda bo'lib o'tdi. Taxminan ed. Yaponiya bir asr o'tib, bu o'z navbatida Xitoyning 20-asrdagi xatti-harakatlarini belgilab bergan chuqur madaniy tahqirlash tuyg'usini keltirib chiqardi. Imperatorlikdan keyingi Xitoyning siyosiy haqiqati. Rim singari, imperator Xitoy ham bugungi kunda mintaqaviy kuch sifatida tasniflanishi mumkin. Biroq, Xitoy o'zining eng yuqori cho'qqisida dunyoda tengsiz edi. Chunki Xitoyning bunday niyati bo'lsa, boshqa hech bir davlat o'zining imperatorlik maqomiga qarshi chiqa olmasdi yoki hatto uning yanada kengayishiga qarshilik ko'rsata olmasdi. Xitoy tizimi avtonom va o'z-o'zini ta'minlaydigan bo'lib, asosan umumiy etnik kelib chiqishiga asoslangan bo'lib, markaziy hokimiyatning etnik jihatdan begona va geografik jihatdan periferik bosib olingan davlatlarga nisbatan cheklangan prognozi. Katta va hukmron etnik yadro Xitoyga vaqti-vaqti bilan o'z imperiyasini qayta qurishga imkon berdi. Shu jihatdan Xitoy kichik, ammo gegemon xalqlar ancha yirik etnik begona xalqlar ustidan vaqtincha hukmronlik o'rnatish va saqlab qolish imkoniga ega bo'lgan boshqa imperiyalardan farq qiladi. Biroq, kichik etnik yadroga ega bo'lgan bunday imperiyalarning hukmronlik mavqeiga putur yetkazilsa, imperiyaning tiklanishi haqida gap bo'lishi mumkin emas edi. Mo'g'ullar imperiyasi nazorati ostidagi hududlarning taxminiy sxemasi 1280 yil xarita jahon davlatining bugungi ta'rifiga yaqinroq o'xshashlik topish uchun biz Mo'g'ullar imperiyasining ajoyib hodisasiga murojaat qilishimiz kerak. U kuchli va yaxshi tashkil etilgan raqiblarga qarshi shiddatli kurash natijasida vujudga keldi. Mag'lubiyatga uchraganlar orasida Polsha va Vengriya qirolliklari, Muqaddas Rim imperiyasi qo'shinlari, bir qancha rus knyazliklari, Bag'dod xalifaligi va keyinchalik hatto Xitoyning Sun sulolasi ham bor edi.
Chingizxon va uning vorislari mintaqaviy raqiblarini mag'lub etib, zamonaviy geosiyosat dunyoning yuragi yoki dunyo hukmronligining tayanch nuqtasi sifatida ta'riflagan hududda markazlashgan nazorat o'rnatdilar. Ularning Yevroosiyo kontinental imperiyasi Xitoy dengizi qirg'oqlaridan Kichik Osiyodagi Anadolugacha va Markaziy Yevropagacha cho'zilgan xaritaga qarang. Mo'g'ullar imperiyasining Stalincha Sovet bloki gullagan davridagina Yevroosiyo qit'asida atrofdagi hududlar ustidan markazlashgan nazorat ko'lami bo'yicha munosib raqib topildi. Rim, Xitoy va Mo'g'ul imperiyalari jahon hukmronligi uchun keyingi da'vogarlarning mintaqaviy peshqadamlari edi. Rim va Xitoy misolida, yuqorida aytib o'tilganidek, imperiya tuzilmasi ham siyosiy, ham iqtisodiy jihatdan yuqori rivojlanish darajasiga erishdi. Shu bilan birga markazning madaniy ustunligini keng tan olish muhim mustahkamlovchi rol o'ynadi. Bundan farqli ravishda, Mo'g'ul imperiyasi asosan harbiy bosqinchilikka tayanib, keyinchalik mahalliy sharoitga moslashish, hatto assimilyatsiya qilish orqali siyosiy nazoratni saqlab qoldi. Mo'g'ulistonning imperator kuchi birinchi navbatda harbiy ustunlikka tayangan. Kuchlarning tez harakatlanishi va ularni o'z vaqtida jamlashning ajoyib imkoniyatlari bilan uyg'unlashgan yorqin va shafqatsiz ustun harbiy taktikadan foydalanish natijasida erishilgan Mo'g'ullar hukmronligi o'zi bilan uyushgan iqtisodiy yoki moliyaviy tizimni olib kelmadi va Mo'g'ullarning kuchi asoslanmagan edi. Madaniy ustunlik hissi haqida. Mo'g'ul hukmdorlari o'z-o'zini qayta tiklaydigan hukmron tabaqa vakili bo'lish uchun juda oz sonli edi va har holda yaxshi shakllangan, ildiz otgan madaniy va hatto etnik ustunlik tuyg'usining yo'qligi imperator elitasini juda zarur bo'lgan shaxsiy ishonchdan mahrum qildi. Darhaqiqat, Mo'g'ul hukmdorlari o'zlari qullikka aylantirgan ko'pincha madaniy jihatdan rivojlangan xalqlarga asta-sekin singib ketishga juda tayyor ekanliklarini ko'rsatdilar. Shunday qilib, Buyuk xonlikning Xitoy qismining imperatori bo'lgan Chingizxonning nabiralaridan biri Konfutsiychilikning g'ayratli targ'ibotchisiga aylandi. Boshqasi esa taqvodor musulmonga aylandi. Fors sultoni. Uchinchisi, madaniy jihatdan aytganda, O'rta Osiyoning Fors hukmdori bo'ldi. Aynan shu omil, hukmron siyosiy madaniyatning yo'qligi sababli hukmdorlarning o'z hukmronligi ostidagilar bilan singib ketishi, shuningdek, imperiyaga asos solgan buyuk xonning vorisi muammosining hal etilmaganligi oxir-oqibat o'limga olib keldi. Imperiyaning Mo'g'ullar davlati bir markazdan boshqarib bo'lmaydigan darajada katta bo'lib qolgan edi. Lekin bu muammoni imperiyani bir necha avtonom qismlarga bo'lish yo'li bilan hal qilishga urinish yanada tezroq assimilyatsiya qilishga olib keldi va imperiyaning qulashini tezlashtirdi. Ikki asr davomida 1206 yildan 1405 yilgacha mavjud bo'lgan dunyodagi eng yirik quruqlik imperiyasi izsiz yo'qoldi. Shundan so'ng Yevropa jahon hokimiyatining markaziga va butun dunyo ustidan hokimiyat uchun yirik janglar maydoniga aylandi. Darhaqiqat, qariyb 3 asr davomida Evrosiyo materigining kichik shimoli g'arbiy chekkasi birinchi marta dengizlarda ustunlik, haqiqiy dunyo hukmronligiga erishdi va yerning barcha qit'alarida o'z mavqeini himoya qildi. Shuni ta'kidlash kerakki, g'arbiy Evropa imperator gegemonlari, ayniqsa, ular bo'ysundirganlarga nisbatan unchalik ko'p emas edi. 20 asr boshlariga kelib, g'arbiy yarim shardan tashqarida, 2 asr oldin ham g'arbiy Yevropa nazorati ostida bo'lgan va asosan yevropalik muhojirlar va ularning avlodlari istiqomat qilgan, faqat Xitoy, Rossiya, Usmonli imperiyasi va Efiopiya ozod edi. G'arbiy Yevropa hukmronligidan xaritaga qarang. Biroq, g'arbiy Yevropaning hukmronligi g'arbiy Yevropaning jahon hokimiyatiga erishishiga teng emas edi. Darhaqiqat, Yevropa sivilizatsiyasining jahon hukmronligi va Yevropaning parchalangan kontinental kuchi mavjud edi. Mo'g'ullar yoki keyinchalik Rossiya imperiyasi tomonidan Yevroosiyo yuragining quruqlikdan bosib olinishidan farqli o'laroq, Yevropaning chet el imperializmiga doimiy ravishda chet elda geografik kashfiyotlar va dengiz savdosini kengaytirish orqali erishildi. Biroq bu jarayon Yevropaning yetakchi davlatlari o'rtasida nafaqat dengiz tashqarisidagi hukmronlik uchun, balki Yevropaning o'zida ham hukmronlik uchun doimiy kurash olib bordi. Bu holatning geosiyosiy oqibati shundan iborat ediki, Yevropaning jahondagi hukmronligi Yevropadagi biron bir Yevropa davlatining hukmronligi natijasi emas edi. Yevropa jahon ustunligi 1900 yil vekarta umuman olganda 17 asrning o'rtalarigacha Ispaniya Yevropaning asosiy kuchi edi. 15 asrning oxiriga kelib, u xorijda mulkka ega bo'lgan va dunyo hukmronligiga da'vogarlik qiluvchi yirik imperator kuchga aylandi. Imperator misionerlik g'ayratining birlashtiruvchi ta'limoti va manbai din edi. Darhaqiqat, Tordesilla 1494 va Saragossa
1529, shartnomalarida dunyoning Ispaniya va Portugaliya mustamlakachilik sohalariga rasmiy bo'linishini tasdiqlash uchun Ispaniya va uning dengizdagi raqibi Portugaliya o'rtasida papa vositachiligi talab qilingan. Biroq Angliya, Fransiya va Gollandiya bilan to'qnash kelgan Ispaniya na g'arbiy Yevropaning o'zida, na xorijda o'z hukmronligini himoya qila olmadi. Ispaniya asta-sekin Fransiyaga ustunligini yo'qotdi. 1815 yilgacha Fransiya Yevropaning hukmron kuchi edi. Garchi u qit'ada ham, xorijda ham Yevropa raqiblari tomonidan doimiy ravishda cheklanib turdi. Napoleon hukmronligi davrida Fransiya Yevropa ustidan o'zining haqiqiy gegemonligini o'rnatishga yaqin keldi. Agar u muvaffaqiyatga erishsa, u hukmron jahon kuchi maqomini olishi mumkin edi. Biroq uning Yevropa koalitsiyasiga qarshi kurashdagi mag'lubiyati qit'ada kuchlarning nisbiy muvozanatini tikladi. Keyingi asr davomida Birinchi jahon urushigacha Buyuk Britaniya global dengiz hukmronligiga ega bo'ldi. London esa dunyodagi eng yirik moliyaviy va savdo markaziga aylandi va Britaniya dengiz floti to'lqinlarini boshqardi. Buyuk Britaniya xorijda aniq qudratli edi, ammo jahon hukmronligi uchun oldingi Yevropa da'vogarlari singari, Britaniya imperiyasi ham Yevropada hukmronlik qila olmadi. Buning o'rniga, Britaniya Rossiya yoki Germaniyaning qit'a hukmronligiga to'sqinlik qilish uchun ayyor kuchlar muvozanati diplomatiyasiga va pirovardida Angliya-Fransiya kelishuviga tayandi. Chet eldagi Britaniya imperiyasi dastlab qidiruv, savdo va bosqinchilikning murakkab kombinatsiyasi orqali yaratilgan. Biroq, xuddi o'zidan oldingi Rim va Xitoy yoki Fransuz va Ispan raqiblari singari, u o'z qat'iyatini madaniy ustunlik tushunchasidan oldi. Bu ustunlik nafaqat imperator hukmron tabaqasining takabburligi, balki ingliz bo'lmagan ko'plab fuqarolarning fikri edi. Janubiy Afrikaning birinchi qora tanli prezidenti Nelson Mandela aytganidek, "Men Britaniya maktabida tarbiyalanganman va o'sha paytda Britaniya dunyodagi eng yaxshilarning vatani edi. Men Britaniya va Britaniya tarixi va madaniyatining bizga ta'sirini inkor etmayman. Muvaffaqiyatli himoyalangan va osonlik bilan qabul qilingan madaniy ustunlik imperiya markazining kuchini saqlab qolish uchun yirik harbiy tuzilmalarga tayanish zaruratini kamaytirishda rol o'ynadi. 1914 yilga kelib bor yo'g'i bir necha ming britaniyalik harbiy va davlat xizmatchilari 11 million kvadrat milya va qariyb 400 million britaniyalik bo'lmagan aholini nazorat qildilar, xaritaga qarang. Xulosa qilib aytganda, Rim o'zining ustun harbiy tuzilishi va madaniy jozibasi tufayli o'z hukmronligini ta'minladi. Xitoy ko'p jihatdan samarali byurokratiyaga tayangan, umumiy etnik kelib chiqishi asosida qurilgan imperiyani boshqargan va kuchli madaniy ustunlik hissi orqali o'z nazoratini mustahkamlagan. Mo'g'ullar imperiyasi o'z hukmronligining asosi sifatida ilg'or harbiy taktika va assimilyatsiya qilish moyilligini birlashtirgan. Britaniyalar, shuningdek, ispanlar, gollandlar va fransuzlar o'zlarining ustunligini ta'minladilar, chunki ularning bayrog'i o'z savdolarining rivojlanishiga ergashdi. Ularning nazorati takomillashtirilgan harbiy tuzilma va madaniy o'zini o'zi tasdiqlash bilan ham qo'llab-quvvatlandi. Biroq, bu imperiyalarning hech biri haqiqatan ham global emas edi. Hatto Buyuk Britaniya ham haqiqiy jahon davlati emas edi. U Yevropani nazorat qilmadi. Faqat undagi kuchlar muvozanatini saqlab qoldi. Barqaror Yevropa Buyuk Britaniyaning xalqaro hukmronligi uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega edi va Yevropaning o'zini o'zi yo'q qilishi muqarrar ravishda Britaniyaning ustuvorligini tugatdi. Aksincha, bugungi kunda AQShning global kuch sifatidagi ta'siri va ta'siri noyobdir. Ular nafaqat butun dunyo okeanlari va dengizlarini nazorat qiladilar, balki ular amfibiya kuchlari tomonidan qirg'oq bo'ylab nazorat qilish uchun majburiy harbiy qobiliyatni rivojlantirdilar. Bu ularga katta siyosiy oqibatlarga olib keladigan quruqlikda o'z kuchlarini amalga oshirishga imkon berdi. Ularning harbiy legionlari Yevroosiyoning g'arbiy va sharqiy chekkalarida mustahkam o'rnashib olgan edi. Bundan tashqari, ular Fors ko'rfazini nazorat qiladilar. Amerikaning vassallari va qaram davlatlari, ularning ba'zilari Vashington bilan yanada mustahkamroq rasmiy aloqalar o'rnatishga intilmoqdalar, butun Yevroosiyo qit'asiga tarqaldi. Vi xaritasi shundan dalolat beradi. Britaniya Raj 1860-1914 vi xarita Amerikaning dunyo hukmronligi vi xarita Amerikaning iqtisodiy dinamizmi uning jahondagi yetakchiligi uchun zaruriy shartdir. Dastlab, ikkinchi jahon urushidan so'ng darhol Amerika iqtisodiyoti boshqa barcha mamlakatlar iqtisodiyotidan mustaqil bo'lib, jahon yalpi ichki mahsulotining 50%dan ortig'ini bir o'zi ta'minladi. G'arbiy Yevropa va Yaponiyaning iqtisodiy tiklanishi, undan keyin Osiyo iqtisodiy dinamizmining kengroq hodisasi, urushdan keyingi davrda Amerikaning jahon yalpi ichki mahsulotidagi ulushining nomutanosib yuqori darajasidan pasayishi kutilayotganligini anglatardi. Biroq,
Sovuq urush tugashi bilanoq, Amerikaning jahon yalpi ichki mahsulotidagi ulushi, aniqrog'i, jahon sanoat mahsulotidagi ulushi taxminan 30 darajasida barqarorlashdi. Bu asrning ko'p qismida odatiy hol bo'lgan, darhol istisno yillar bundan mustasno, 2-chi jahon urushidan keyin. Eng muhimi shundaki, Amerika harbiy maqsadlarda so'nggi ilmiy kashfiyotlar qo'llash bo'yicha o'z yetakchiligini saqlab qoldi va hatto kengaytirdi. Shu tariqa, dunyoda yagona bo'lgan haqiqatan ham global ta'sirga ega bo'lgan texnologik jihatdan beqiyos harbiy kuchni yaratdi. Shu vaqt ichida Amerika iqtisodiy rivojlanish uchun muhim bo'lgan axborot texnologiyalari sohasida o'zining muhim ustunligini saqlab qoldi. Amerikaning bugungi iqtisodiyotning ilg'or tarmoqlaridagi ustunligi shuni ko'rsatadiki, uning texnologik ustunligini yaqin kelajakda osonlikcha yengib bo'lmaydi. Ayniqsa amerikaliklar iqtisodiyotning muhim sohalarida o'z ustunliklarini saqlab qolishadi va hatto ko'paytiradilar. Yaponiyalik raqobatchilar, shubhasiz, Rossiya va Xitoy Amerika gegemonligiga sezgir kuchlar sirasiga kiradi. 1996 yil boshida Rossiya prezidenti Boris Yeltsinning Pekinga tashrifi chog'ida ular ushbu mavzu bo'yicha qo'shma bayonot berishdi. Ular, shuningdek, AQShning hayotiy manfaatlariga tahdid soladigan yadroviy arsenallarga ega. Biroq, qattiq haqiqat shundaki, hozir va yaqin kelajakda, garchi bu davlatlar o'z joniga qasd qilish yadroviy urushini boshlashi mumkin bo'lsa-da, ularning hech biri bu urushda g'alaba qozonishga qodir emas. O'z siyosiy irodasini ta'minlash uchun uzoq masofalarga qo'shinlarni olib o'tish imkoniyati yo'qligi va texnologik jihatdan Amerikadan ancha orqada qolganligi sababli, ular butun dunyo bo'ylab doimiy ravishda siyosiy ta'sir ko'rsatish yoki tez orada o'zlari uchun bunday vositalarni ta'minlash vositalariga ega emaslar. Muxtasar qilib aytganda, Amerika global qudratning to'rtta muhim sohasida hukmronlik qiladi. Harbiy, u misli ko'rilmagan global joylashtirish imkoniyatlariga ega. Iqtisodiyot sohasida, hatto Yaponiya va Germaniyaning ma'lum sohalardagi raqobatiga qaramay, jahon taraqqiyotining asosiy harakatlantiruvchi kuchi bo'lib qolmoqda. Bu mamlakatlarning hech biri jahon hokimiyatining boshqa o'ziga xos xususiyatlariga ega emas. Texnologik jihatdan ilm-fan va texnologiyaning ilg'or sohalarida mutlaq yetakchilikni saqlab qoladi. Madaniyat sohasida, o'zining ibtidoiyligiga qaramay, Amerika, ayniqsa, butun dunyo yoshlari orasida misli ko'rilmagan jozibadorlikka ega, bularning barchasi qo'shma shtatlarga dunyodagi boshqa hech bir davlatda bo'lmagan siyosiy ta'sirni ta'minlaydi. Aynan mana shu to'rt omilning birlashuvi Amerikani so'zning to'liq ma'nosida dunyodagi yagona super kuchga aylantiradi. Amerika global tizimi Amerikaning xalqaro miqyosdagi ustunligi muqarrar ravishda oldingi imperiya tizimlari bilan o'xshashliklarni keltirib chiqarsa-da, tafovutlar muhimroqdir. Ular hududiy chegaralar masalasidan tashqariga chiqadilar. Amerika qudrati mahalliy Amerika tajribasini aks ettiruvchi aniq Amerika dizaynining global tizimi orqali o'zini namoyon qiladi. Ushbu ichki tajribaning markazida Amerika jamiyatining ham, uning siyosiy tizimining ham pluralistik xususiyati yotadi. Oldingi imperiyalar aristokratik siyosiy elitalar tomonidan yaratilgan va ko'p hollarda mohiyatan avtoritar yoki absolyutistik rejimlar tomonidan boshqarilgan. Imperator davlatlar aholisining asosiy qismi siyosiy jihatdan befarq edi yoki yaqinda bo'lganidek, imperiya hissiyotlari va ramzlari bilan kasallangan. Milliy shon-shuhratga intilish, oq odamning yuki, sivilizatsiya missiyasi, shaxsiy boyitish imkoniyatlari haqida gapirmasa ham, bularning barchasi imperiya sarguzashtlarini qo'llab-quvvatlashni safarbar qilish va hokimiyatning iyerarxik imperiya piramidalarini saqlab qolish uchun xizmat qildi. Amerika jamoatchiligining Amerika kuchining tashqi ko'rinishlariga munosabati asosan ikki tomonlama edi. Jamoatchilik Amerikaning 2-chi jahon urushidagi ishtirokini asosan Yaponiyaning Pearl Harborga hujumi natijasida yuzaga kelgan zarba tufayli qo'llab-quvvatladi. Qo'shma Shtatlarning sovuq urushdagi ishtiroki dastlab Berlin blokadasi va undan keyingi Koreya urushigacha juda iliq edi. Sovuq urush tugaganidan beri Qo'shma Shtatlarning yagona global kuch sifatidagi maqomi keng ommaviy bayramga olib kelmadi. Aksincha, Amerikaning chet eldagi missiyalarini yanada cheklangan talqin qilish tendensiyasini ochib berdi. 1995 va 1996 yillarda o'tkazilgan ijtimoiy so'rovlar shuni ko'rsatdiki, jamoatchilik odatda global hokimiyatni monopoliya sifatida ishlatishdan ko'ra boshqalar bilan bo'lishishni afzal ko'radi. Ushbu ichki omillar tufayli Amerika global tizimi kooperatsiya amaliyotiga mag'lubiyatga uchragan Germaniya, Yaponiya va hatto Rossiya kabi oldingi imperiya tizimlariga qaraganda ko'proq e'tibor beradi.
U asosan o'zining demokratik tamoyillari va institutlarining jozibadorligidan katta foyda ko'rgan holda qaram xorijiy elitalar ustidan ta'sirdan bilvosita foydalanishga tayanishi mumkin. Yuqorida aytilganlarning barchasi Amerikaning global kommunikatsiyalar, mashhur o'yin kulgi va mashhur madaniyatdagi hukmronligining keng, ammo nomoddiy ta'siri, shuningdek, Amerika texnologik ustunligi va global harbiy mavjudligining potensial juda sezilarli ta'siri bilan mustahkamlanadi. Madaniy mukammallik Amerika global qudratining qadrlanmagan jihatidir. Ba'zilar o'zlarining estetik qadriyatlari haqida qanday fikrda bo'lishidan qat'i nazar, Amerika ommabop madaniyati, ayniqsa, butun dunyodagi yoshlarni o'ziga jalb qiladi. Uning jozibadorligi, ehtimol, u vaz qilayotgan hayotning jo'shqin sifati bilan bog'liq, ammo uning butun dunyo bo'ylab jozibasi shubhasizdir. Amerika teledasturlari va filmlari jahon bozorining deyarli 4dan 3 qismini tashkil qiladi. Amerikaning mashhur musiqasi ham yuksalmoqda va Amerikaning sevimli mashg'ulotlari, ovqatlanish odatlari va hatto kiyim-kechaklari butun dunyoda tobora ko'proq taqlid qilinmoqda. Internet tili ingliz tilidir va global kompyuter suhbatlarining katta qismi ham Amerikadan bo'lib, global suhbatlar mazmuniga ta'sir qiladi. Nihoyat, Amerika zamonaviy ta'lim olmoqchi bo'lganlar uchun Makkaga aylandi. Taxminan 500,000 chet ellik talabalar Qo'shma Shtatlarga oqib kelishadi. Ularning ko'plari esa vatanlariga qaytmaydilar. Amerika universiteti bitiruvchilarini har bir qit'ada deyarli barcha hukumatlarda uchratish mumkin. Ko'pgina xorijiy demokratik siyosatchilarning uslubi Amerikanikiga tobora o'xshash. Jon F. Kennedy nafaqat chet elda ishtiyoqli muxlislarini topdi, balki yaqinda va unchalik mashhur bo'lmagan Amerika siyosiy rahbarlari ham tekshiruv va siyosiy taqlid qilish obyektiga aylandi. Yapon va ingliz kabi turli madaniyatlarga mansub siyosatchilar, masalan, 1990-yillarning o'rtalarida Yaponiya bosh vaziri Ri Hashimoto va Buyuk Britaniya bosh vaziri Tony Blair va eslatma Tony, Jimmy Carter, Bill Clinton yoki Bob Dole'ga taqlid qilgan, Bill Clintonning uy sharoitidagi populistik tuyg'usi va jamoatchilik bilan aloqalar taktikasiga taqlid qilishni juda o'rinli deb topdi. Amerika siyosiy an'analari bilan bog'liq demokratik g'oyalar ba'zilar Amerika madaniy imperializmi deb hisoblagan narsalarni yanada kuchaytiradi. Demokratik boshqaruv shakllari eng keng tarqalgan davrda Amerika siyosiy tajribasi tobora ko'proq taqlid qilish uchun standart bo'lib xizmat qilmoqda. Butun dunyoda yozma konstitutsiyaning markaziyligi va qonunning siyosiy vijdonsizlikdan ustunligiga urg'u berish, amalda qanchalik kamaytirilmasin, Amerika konstitutsiyaviy boshqaruv usulining kuchidan foydalanadi. So'nggi paytlarda sobiq kommunistik mamlakatlarning harbiy ustunlikdan fuqarolik ustunligini tan olishiga, ayniqsa, NATOga a'zo bo'lishning dastlabki sharti sifatida, Amerika fuqarolik harbiy munosabatlar tizimi ham kuchli ta'sir ko'rsatdi. Demokratik Amerika siyosiy tizimining mashhurligi va ta'siri, shuningdek, global erkin savdo va cheklanmagan raqobatni ta'kidlaydigan Amerika tadbirkorlik iqtisodiy modelining jozibadorligi ortib borishi bilan birga keldi. G'arb farovonlik davlati, shu jumladan, Germaniyaning ish beruvchilar va kasaba uyushmalari o'rtasidagi ishtirok etish huquqlariga urg'u berishi o'zining iqtisodiy dinamizmini yo'qota boshlagach, ko'proq evropaliklar raqobatbardoshroq va hatto eng og'ir Amerika iqtisodiy madaniyatidan o'rnak olish zarurligini ta'kidlaydilar, agar ular Yevropaning yana orqaga qaytishini xohlamasalar. Hatto Yaponiyada ham iqtisodiy xulq-atvorda ko'proq individualizm iqtisodiy muvaffaqiyatning zaruriy hamrohligi sifatida tan olingan. Amerikaning siyosiy demokratiya va iqtisodiy rivojlanishga e'tibor qaratishi ko'plab kontekstlarda qo'llaniladigan oddiy mafkuraviy vahini birlashtiradi. Shaxsiy muvaffaqiyatga intilish boylik yaratish orqali erkinlikni oshiradi. Idealizm va xudbinlikning yakuniy yaralashmasi kuchli kombinatsiyadir. Individual o'zini namoyon qilish, bir vaqtning o'zida o'rnak ko'rsatish va boylik yaratish orqali boshqalarga foyda keltirishi mumkin bo'lgan Xudo tomonidan berilgan huquqdir. Bu energiya, shuhratparastlik va yuqori raqobatbardoshlik bilan o'ziga tortadigan ta'limotdir. Amerika taraqqiyot yo'liga taqlid qilish butun dunyoga asta-sekin kirib borar ekan, u bilvosita va ko'rinishidan konsensual Amerika gegemoniyasining o'rnatilishi uchun yanada qulay sharoitlarni yaratadi. Mahalliy Amerika tizimida bo'lgani kabi, bu gegemonlik kuch va ta'sirda konsensus va nozik nosimmetrikliklar yaratish uchun mo'ljallangan o'zaro bog'liq institutlar va tartiblarning murakkab tuzilishini o'z ichiga oladi. Shunday qilib, Amerikaning global hukmronligi butun dunyoni tom ma'noda qamrab oluvchi ittifoqlar va koalitsiyalarning murakkab tarmog'i bilan ta'minlanadi. Shimoliy Atlantika shartnomasi tashkiloti, NATO, Yevropaning eng rivojlangan va nufuzli davlatlarini Amerika bilan bog'laydi.
Bu esa qo'shma shtatlarni hatto Yevropa ichidagi munosabatlarda ham asosiy aktyorga aylantiradi. Yaponiya bilan ikki tomonlama siyosiy va harbiy aloqalar Osiyoning eng qudratli iqtisodiyotini qo'shma shtatlar bilan bog'laydi. Yaponiya, hech bo'lmaganda hozircha, asosan Amerika protektorati bo'lib qolmoqda. Amerika, shuningdek, Osiyo Tinch okeani iqtisodiy hamkorligi, APEC, forumi kabi rivojlanayotgan Trans-Tinch okeani ko'p tomonlama tashkilotlarida ishtirok etib, mintaqa ishlarida asosiy o'yinchiga aylanadi. G'arbiy yarim shar asosan tashqi ta'sirlardan himoyalangan bo'lib, Amerikaga yarim sharning mavjud ko'p tomonlama institutlarida katta rol o'ynashga imkon beradi. Fors ko'rfazidagi maxsus xavfsizlik choralari, ayniqsa 1991 yilda Iroqqa qarshi qisqa muddatli jazo operatsiyasidan so'ng, iqtisodiy jihatdan muhim bo'lgan ushbu mintaqani AQSh harbiy qo'riqxonasiga aylantirdi. Hatto sobiq Sovet Ittifoqida ham NATO bilan yaqinroq hamkorlik qilish uchun Amerika tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan turli sxemalar, masalan, Tinchlik yo'lida hamkorlik dasturi keng tarqaldi. Bundan tashqari, ixtisoslashgan tashkilotlarning global tarmog'i, ayniqsa, xalqaro moliya institutlari Amerika tizimining bir qismi sifatida qaralishi kerak. Xalqaro valyuta fondi, XVG va Jahon banki global manfaatlarni ifodalaydi. Ularning mijozlarini esa butun dunyo deb atash mumkin. Biroq, aslida, ular amerikaliklar tomonidan hukmronlik qiladi va ularning yaratilishini Amerika tashabbuslari, xususan, 1944 yilda Bretton Woods konferensiyasida kuzatish mumkin. Avvalgi imperiyalardan farqli o'laroq, bu ulkan va murakkab global tizim iyerarxik piramida emas. Buning o'rniga, Amerika o'zaro bog'liq koinotning markazida turadi. Unda kuch doimiy manevrlar, dialoglar, tarqalish va rasmiy konsensusga intilish orqali amalga oshiriladi. Garchi bu kuch oxir-oqibat yagona manbadan, ya'ni Washingtondan kelib chiqadi. Va bu yerda hokimiyat sohasidagi siyosiy o'yinlar Amerikaning ichki qoidalariga ko'ra o'tkazilishi kerak. Demokratik jarayonning Amerika global gegemonligida markaziy o'ringa ega bo'lishiga dunyoning eng yuqori iltifoti bu xorijiy davlatlarning Amerikaning ichki siyosiy operatsiyalarida ishtirok etish darajasidir. Chet el hukumatlari imkon qadar etnik yoki diniy kelib chiqishi umumiy bo'lgan amerikaliklarni jalb qilishga intiladi. Aksariyat xorijiy hukumatlar Amerika poytaxtida ro'yxatdan o'tgan va faol bo'lgan mingga yaqin xorijiy manfaat guruhlaridan tashqari, o'z muammolarini, xususan, Kongressda targ'ib qilish uchun amerikalik lobbichilarni ham yollashadi. Amerika etnik jamoalari ham Amerika tashqi siyosatiga ta'sir o'tkazishga intiladi. Yahudi, Yunon va Arman lobbilari eng samarali tashkil etilgan. Amerika ustunligi shu tariqa xorijda Amerika tizimining ko'pgina xususiyatlarini nafaqat nusxa ko'chiradigan, balki qayta ishlab chiqaradigan yangi xalqaro tartibni yaratdi. Uning diqqatga sazovor joylariga quyidagilar kiradi. Birlashgan qo'mondonlik va qurolli kuchlarni o'z ichiga olgan kollektiv xavfsizlik tizimi, masalan, NATO, AQSh, Yaponiya xavfsizlik shartnomasi va boshqalar. Mintaqaviy iqtisodiy hamkorlik, masalan, APEC, NAFTA, Shimoliy Amerika erkin savdo bitimi va ixtisoslashgan global hamkorlik tashkilotlari, masalan, Jahon banki, XVF, GCT, Jahon mehnat tashkiloti. Qo'shma Shtatlar hukmronlik qilgan taqdirda ham birgalikda qaror qabul qilishga urg'u beradigan tartiblar. Asosiy kasaba uyushmalariga demokratik a'zolikni afzal ko'rish, oddiy global konstitutsiyaviy huquqiy tuzilma, xalqaro suddan tortib Bosniyada urush jinoyatlari bo'yicha maxsus tribunalgacha. Ushbu tizimning ko'p qismi sovuq urush davrida Qo'shma Shtatlarning global raqibi Sovet Ittifoqini ushlab turish harakatlarining bir qismi sifatida paydo bo'lgan. Shunday qilib, bu raqib susayib, Amerika birinchi va yagona global kuchga aylanishi bilanoq u global qo'llashga tayyor edi. Uning mohiyatini siyosatshunos G. Jon Ikenberri yaxshi ta'kidlagan. Bu gegemon edi, chunki u Qo'shma Shtatlar atrofida markazlashgan va Amerika uslubidagi siyosiy mexanizmlar va tashkiliy tamoyillarni aks ettirgan. Bu liberal tartib edi, chunki u qonuniy edi va o'zaro munosabat bilan tavsiflanadi. Avropaliklar, yaponlar ham qo'shish mumkin, o'z jamiyatlari va iqtisodlarini Amerika gegemonligiga mos keladigan tarzda qayta qurish va birlashtirishga muvaffaq bo'lishdi, lekin o'zlarining avtonom va yarim mustaqil siyosiy tizimlari bilan tajriba o'tkazish uchun joy qoldirdilar. Bu murakkab tizimning evolyutsiyasi yetakchi g'arb davlatlari o'rtasidagi munosabatlarni o'zlashtirishga xizmat qildi. Bu davlatlar o'rtasida vaqti-vaqti bilan keskin nizolar bo'lgan, ammo gap shundaki, mojaro o'zgarmas, barqaror va tobora kuchayib borayotgan siyosiy tartib doirasida jilovlandi. Urush xavfi endi yo'q. 4. Jon Ikenberri, liberal tartibni yaratish, urushdan keyingi g'arb qarorgohining kelib chiqishi va davom etishi, Filadelfiya, Pensilvaniya Universiteti.
1995, hozirda Amerikaning bu misli ko'rilmagan global gegemonligining raqibi yo'q. Ammo kelgusi yillarda u o'zgarishsiz qoladimi? 2-bob Evrosiyo shaxmat taxtasi Amerika uchun asosiy geosiyosiy mukofot bu Evrosiyo. Yarim ming yil davomida Yevroosiyo davlatlari va xalqlari jahon ishlarida hukmronlik qildilar, mintaqaviy hukmronlik uchun bir-birlari bilan kurashdilar va global qudratga erishishga harakat qildilar. Bugungi kunda Yevroosiyoda Yevroosiyo bo'lmagan davlat yetakchi rol o'ynaydi va Amerikaning global ustunligi uning Yevroosiyo qit'asidagi ustunligi qanchalik uzoq va samarali saqlanib qolishiga bevosita bog'liq. Albatta, bu holat vaqtinchalik. Ammo uning davomiyligi va undan keyin nima bo'lishi nafaqat Amerikaning farovonligi, balki umumiy ma'noda dunyo tinchligi uchun ham alohida ahamiyatga ega. Birinchi va yagona global qudratning to'satdan paydo bo'lishi shunday vaziyatni yaratdiki, unda xuddi shunday tez hukmronlikka erishish, Amerikaning dunyodan chiqib ketishi yoki to'satdan muvaffaqiyatli raqibning paydo bo'lishi umumiy xalqaro beqarorlikni keltirib chiqaradi. Aslida, bu global anarxiyaga olib keladi. Garvard siyosatshunosi Samuel P. Huntington o'zining dadil bayonotida haqli. Qo'shma Shtatlar yetakchiligisiz dunyoda boshqa mamlakatlarga qaraganda Qo'shma Shtatlar global muammolarga ta'sir qilishda davom etayotgan dunyoga qaraganda ko'proq zo'ravonlik va tartibsizlik, kamroq demokratiya va iqtisodiy o'sish bo'ladi. Qo'shma Shtatlarning xalqaro ustuvorligi amerikaliklarning farovonligi va xavfsizligi hamda erkinlik, demokratiya, ochiq iqtisodlar va yer yuzidagi xalqaro tartib kelajagi uchun muhim ahamiyatga ega 5. Samuel P. Huntington. Xalqaro ustuvorlik kimga tegishli? Xalqaro xavfsizlik. 1993 yil bahori. B83. Shu nuqtai nazardan Amerika Yevroosiyoni qanday boshqarayotgani juda muhim. Yevroosiyo dunyodagi eng katta qit'a bo'lib, geosiyosiy jihatdan hal qiluvchi o'rinni egallaydi. Yevroosiyoda hukmronlik qiladigan davlat dunyodagi eng rivojlangan va iqtisodiy jihatdan samarali 3 mintaqadan 2-tasini nazorat qiladi. Xaritaga bir qarash shuni ko'rsatadiki, Yevroosiyo ustidan nazorat deyarli avtomatik ravishda Afrikani bo'ysundirib, g'arbiy yarim shar va Okeaniyani dunyoning markaziy qit'asining geosiyosiy chekkasiga aylantiradi. Xaritaga qarang. Dunyo aholisining 75%ga yaqini Yevroosiyoda yashaydi va dunyodagi jismoniy boylikning katta qismi ham uning korxonalarida va yer ostida joylashgan. Yevroosiyo dunyo yalpi ichki mahsulotining qariyb 60%ini va dunyoga ma'lum energiya zaxiralarining taxminan 3/4 qismini tashkil qiladi. 46 va 47 betlardagi jadvallarga qarang. Yevroosiyoda dunyodagi eng siyosiy faol va dinamik davlatlar ham joylashgan. Qo'shma Shtatlardan keyingi 6 eng yirik iqtisodiyot va eng ko'p qurol sarflaydigan 6 davlat Yevroosiyoda. Huquqiy yadroviy kuchlarning birdan tashqari hammasi va noqonuniy yadroviy kuchlarning birdan boshqasi Yevroosiyoda joylashgan. Mintaqaviy gegemonlik va eng katta aholiga ega global ta'sir uchun 2 da'vogar Yevroosiyoda. Amerika hukmronligi uchun barcha mumkin bo'lgan siyosiy va yoki iqtisodiy muammolar Yevroosiyodan kelib chiqadi. Birgalikda Yevroosiyo kuchi Amerika kuchidan sezilarli darajada ustun turadi. Amerikaning baxtiga Yevroosiyo siyosiy jihatdan birlashish uchun juda katta, xaritaga qarang. Dunyoning geosiyosiy markaziy qit'asi va uning hayotiy periferiyalari xarita shunday qilib, Yevroosiyo shaxmat taxtasi bo'lib, unda global hukmronlik uchun kurash davom etmoqda. Garchi geostrategiya, geosiyosiy manfaatlarni strategik boshqarish, shaxmatga qiyoslash mumkin bo'lsa-da, bir oz oval shakldagi Yevroosiyo shaxmat taxtasini 2 emas, balki bir nechta o'yinchi o'ynaydi. Ularning har biri turli darajadagi kuchga ega. Yetakchi o'yinchilar shaxmat taxtasining g'arbiy, sharqiy, markaziy va janubiy qismlarida joylashgan. Shaxmat taxtasining g'arbiy va sharqiy qismlarida ham aholi zich joylashgan hududlar mavjud bo'lib, ular nisbatan ko'p bo'lgan hududda bir nechta kuchli davlatlarni tashkil qiladi. Yevroosiyoning kichik g'arbiy chekkasiga kelsak, Amerika kuchi to'g'ridan-to'g'ri u yerda joylashgan. Uzoq sharq materiki tobora kuchayib borayotgan va mustaqil o'yinchi bo'lib, ulkan aholini nazorat qiladi. Garchi uning baquvvat raqibi hududi bir nechta yaqin orollar bilan chegaralangan va kichik uzoq sharq yarim orolining yarmi Amerika hukmronligiga yo'l ochadi. Yevropa shaxmat taxtasi xarita g'arbiy va sharqiy ekstremitalar o'rtasidagi bo'shliq kam aholi yashaydi. Hozirda siyosiy jihatdan beqaror va institutsional jihatdan Amerikaning ustunligiga kuchli raqib,
Bir vaqtlar Amerikani Evrosiyodan siqib chiqarishga harakat qilgan raqib egallagan keng o'rta makon bilan bo'lingan. Ushbu yirik markaziy Yevrosiyo platosining janubida siyosiy jihatdan anarxik, ammo energiyaga boy mintaqa joylashgan bo'lib, g'arbiy va sharqiy davlatlar uchun potensial katta ahamiyatga ega bo'lib, uning janubiy qismida aholi zich joylashgan mamlakat mintaqaviy gegemonlik uchun kurashmoqda. Lissabondan Vladivostokgacha cho'zilgan bu ulkan murakkab shakldagi Evrosiyo shaxmat taxtasida o'yin uchun qismlar mavjud. Agar o'rtani g'arbning kengayib borayotgan orbitasiga olib chiqish mumkin bo'lsa, Amerika hukmronlik qiladi. Janubiy mintaqada bitta o'yinchi hukmronlik qilmasa va Sharq Amerikani xorijdagi bazalarini tark etishga majbur qiladigan tarzda birlashmasa, keyin Amerika g'alaba qozonadi deyish mumkin. Ammo o'rta qismi g'arbga qarshilik ko'rsatsa, faol bo'linmaga aylanib yo janubni o'z nazoratiga olsa yoki yirik sharq davlati bilan ittifoq tuzsa, Amerikaning Yevrosiyodagi hukmronligi keskin pasayadi. Ikki yirik sharq futbolchisi qandaydir tarzda birlashsa, xuddi shunday bo'ladi. Nihoyat, agar g'arbiy sheriklar Amerikani g'arbiy chekkadagi o'z o'rnidan haydab chiqarsa, bu avtomatik ravishda Amerikaning Yevrosiyo shaxmat taxtasi o'yinidagi ishtirokining tugashini anglatadi. Hatto bu g'arbning uchini qayta tiklangan o'yinchiga topshirishni anglatishi mumkin bo'lsa ham, o'rtasini egallaydi. Amerikaning global gegemonligining ko'lami tan olish kerakki, katta, ammo sayoz, ham ichki, ham tashqi cheklovlar bilan cheklangan. Amerika gegemoniyasi hal qiluvchi ta'sir ko'rsatishni nazarda tutadi, lekin o'tmishdagi imperiyalardan farqli o'laroq, to'g'ridan-to'g'ri nazoratni amalga oshirish emas. Aynan Evrosiyoning kattaligi va xilma-xilligi, shuningdek, uning ba'zi shtatlarining kuchi Amerika ta'sirining chuqurligini va voqealar rivojini nazorat qilish doirasini cheklaydi. Bu mega kontinent juda katta, aholisi juda zich, madaniy jihatdan xilma-xil va juda ko'p tarixiy ambitsiyali va siyosiy jihatdan jonli davlatlarni o'z ichiga oladi. Hatto iqtisodiy jihatdan eng muvaffaqiyatli va siyosiy jihatdan eng nufuzli jahon kuchiga bo'ysunish uchun bu geostrategik jasorat Amerika resurslarini Yevrosiyo shaxmat taxtasida sinchkovlik bilan tanlangan va o'lchangan holda joylashtirish muhimligini ta'kidlaydi. Amerika o'z mamlakatida juda demokratik ekanligi, chet elda diktator bo'lishi ham haqiqatdir. Bu Amerika kuchidan foydalanishni cheklaydi, ayniqsa uning harbiy jilovini. Hech qachon populistik demokratiya xalqaro hukmronlikka erishmagan. Ammo hokimiyatga bo'lgan intilish ommaviy ishtiyoqni boshqaradigan maqsad emas, kutilmagan tahdid yoki ichki farovonlik hissi paydo bo'ladigan holatlar bundan mustasno. Kurashda talab qilinadigan iqtisodiy o'zini o'zi inkor etish, ya'ni harbiy xarajatlar va inson qurbonligi, hatto professional askarlar orasida ham qurbonlik, demokratik instinktlarga mos kelmaydi. Demokratiya imperiya safarbarligiga dushman. Qolaversa, ko'pchilik amerikaliklar o'z mamlakatining dunyodagi yagona super kuch sifatidagi yangi maqomini umuman qoniqtirmaydilar. Amerikaning sovuq urushdagi g'alabasi bilan bog'liq siyosiy g'alaba umuman sovuq qabul qilindi va ba'zi liberal fikrlovchi sharhlovchilar tomonidan ma'lum darajada masxara obyektiga aylandi. Ehtimol, Amerikaning sobiq Sovet Ittifoqi bilan raqobatdagi tarixiy g'alabasining oqibatlari haqida ikki xil qarash siyosiy jihatdan eng jozibali. Bir tomondan, sovuq urushning tugashi Amerika faolligining sezilarli darajada qisqarishini oqlaydi, degan qarash mavjud. Amerikaning butun dunyo bo'ylab obro'si uchun oqibatlaridan qat'iy nazar, dunyoda. Boshqa tomondan, haqiqatan ham xalqaro ko'p qirralilik vaqti keldi. Buning uchun Amerika hatto suverenitetining bir qismini berishi kerak degan nuqtai nazar mavjud. Ikkala mafkuraviy maktabning ham ishonchli tarafdorlari bor. Amerika rahbariyati oldida turgan dilemmalar global vaziyatning o'zi tabiatidagi o'zgarishlar bilan murakkablashdi. Kuchdan to'g'ridan to'g'ri foydalanish o'tmishdagidek oson emas. Yadro qurollari siyosat quroli yoki hatto tahdid sifatida urushning foydaliligini sezilarli darajada zaiflashtirdi. Davlatlarning iqtisodiy o'zaro bog'liqligi kuchayishi iqtisodiy shantajdan siyosiy foydalanishni unchalik muvaffaqiyatli qilmaydi. Shunday qilib, manevr qilish, diplomatiya, koalitsiya qurish, kooptatsiya va siyosiy kartalardan juda qasddan foydalanish Yevrosiyo shaxmat taxtasidagi geostrategik hokimiyatni muvaffaqiyatli amalga oshirishning asosiy tarkibiy qismlariga aylandi. Geosiyosat va geostrategiya Amerikaning global ustuvorligini amalga oshirish xalqaro munosabatlarda siyosiy geografiya muhim ahamiyatga ega bo'lib qolayotganiga sezgir munosabatda bo'lishi kerak. Ularning aytishicha, Napoleon bir paytlar o'z geografiyasini bilish tashqi siyosatini bilishdir, deb ta'kidlagan. Biroq,
siyosiy geografiyaning ma'nosini tushunishimiz hokimiyatning yangi voqeliklariga moslashishi kerak. Xalqaro munosabatlar tarixining ko'p qismida siyosiy mojarolarning diqqat markazida hududiy nazorat bo'lgan. Millatchilik paydo bo'lganidan beri sodir bo'lgan qonli urushlarning aksariyati sabab yoki katta hududlarni qo'lga kiritishga qaratilgan milliy intilishlarini qondirish yoki muqaddas tuproqdan mahrum bo'lgan milliy yo'qotish hissi edi. Hududiy imperativ milliy davlat xatti harakatlarini boshqaradigan asosiy turtki bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Imperiyalar, shuningdek, Gibraltar, Suvaysh kanali yoki Singapur kabi muhim geografik boyliklarni ehtiyotkorlik bilan qo'lga kiritish va saqlash orqali qurilgan bo'lib, ular imperator nazorati tizimining asosiy darvozalari yoki qulflari bo'lib xizmat qilgan. Millatchilik va hududiy egalik o'rtasidagi bog'liqlikning eng ekstremal ko'rinishini fashistlar Germaniyasi va Yaponiya imperatorligi ko'rsatdi. Ming yillik reyxni qurishga urinish barcha nemis tilida so'zlashuvchi xalqlarni bitta siyosiy tom ostida birlashtirish maqsadidan ancha oshib ketdi. Shuningdek, Ukrainaning non savatlarini, shuningdek, aholisi boshqa slavyan erlarini nazorat qilish istagiga qaratildi. Imperator mulklarini arzon qul mehnati bilan ta'minlash. Yaponlar, shuningdek, Manchuriyani va keyinchalik muhim neft ishlab chiqaruvchi Gollandiya Sharqiy Hindistonni to'g'ridan-to'g'ri hududiy nazorat qilish Yaponiyaning milliy kuch va global maqomga bo'lgan intilishlarini qondirish uchun muhim bo'lgan obsessiyondan aziyat chekdilar. Xuddi shu tarzda asrlar davomida rus milliy buyukligining talqini hududni egallash bilan aniqlangan va hatto 20-asr oxirida Rossiya muhim neft quvuri atrofida yashovchi chechenlar kabi rus bo'lmagan xalqlar ustidan nazoratni saqlab turishni talab qilgan. Bunday nazorat Rossiyaning buyuk davlat sifatidagi maqomining asosi ekanligi haqidagi da'volar bilan oqlandi. Milliy davlatlar jahon tizimining asosiy bo'g'ini bo'lib qolmoqda. Garchi buyuk davlat millatchiligining tanazzulga uchrashi va mafkuraviy tarkibiy qismning susayishi global siyosatning hissiy mazmunini pasaytirgan bo'lsa-da, yadroviy qurol kuch ishlatishga jiddiy cheklovlar kiritgan bo'lsa-da, hududga egalik qilish asosidagi raqobat xalqaro munosabatlarda hukmronlik qilmoqda, shakllar endi va yanada madaniyatli ko'rinish olish moyil. Ushbu raqobatda geografik joylashuv milliy davlatning tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlarini aniqlashning boshlang'ich nuqtasi bo'lib qolmoqda va milliy hududning kattaligi maqom va kuchning eng muhim mezoni bo'lib qolmoqda. Biroq aksariyat milliy davlatlar uchun hududiy egalik masalasi keyinchalik o'z ahamiyatini yo'qota boshladi. Hududiy nizolar ba'zi davlatlarning tashqi siyosatini shakllantirishda muhim omil bo'lib qolsa ham, ular o'zlari da'vo qilgan etnik birodarlar o'z taqdirini o'zi belgilash huquqini inkor etishdan shikoyat qilishdan ko'ra, hududni ko'paytirish orqali milliy mavqeyni oshirish istagi emas. Vatanga qo'shilish huquqidan yoki qo'shni tomonidan etnik ozchiliklarga nisbatan noto'g'ri munosabatda bo'lganligi sababli shikoyatlar muammosidan mahrum. Hukmron milliy elita davlatning milliy maqomini yoki bu davlatning xalqaro ta'sir darajasini belgilashda hududiy emas, boshqa omillar muhimroq ko'rinishini tan olishga yaqinlashmoqda. Iqtisodiy jasorat va uni texnologik innovatsiyalarga aylantirish ham kuchning asosiy mezoni bo'lishi mumkin. Buning yorqin misoli Yaponiyadir. Biroq, geografik joylashuvning davlatning bevosita ustuvorliklarini belgilash tendensiyasi hali ham mavjud. Uning harbiy, iqtisodiy va siyosiy qudrati qanchalik katta bo'lsa, uning yaqin qo'shnilaridan tashqarida, bu davlatning hayotiy geosiyosiy manfaatlari, ta'siri va ishtiroki radiusi shunchalik katta bo'ladi. Yaqin-yaqingacha yetakchi geosiyosiy tahlilchilar quruqlikdagi kuch dengizdagi kuchdan muhimroqmi va butun qit'ani nazorat qilish uchun Yevroosiyoning qaysi mintaqasi hayotiy ahamiyatga ega ekanligi haqida bahslashardi. Eng ko'zga ko'ringan geosiyosatchilardan biri Gerald Mackinder shu asrning boshlarida bahs-munozarani boshlab berdi. Bu uning Evrosiyo asosiy hududi. Ta'kidlanishicha, butun Sibir va Markaziy Osiyoning katta qismini o'z ichiga oladi. Konsepsiyasiga olib keldi. Markaziy va Sharqiy Evropaning yuragi tushunchasi qit'ada hukmronlik qilish uchun muhim tramplin sifatida. U o'zining er yadrosi tushunchasini mashhur aforizm bilan ommalashtirdi. Sharqiy Evropada hukmronlik qilgan kishi yerning yuragiga egalik qiladi. Yer yuragini boshqaradigan kishi jahon oroliga, Yevrosiyo, egalik qiladi. Dunyo orolida kim hukmronlik qilsa, u dunyoning egasidir. Ba'zi yetakchi nemis siyosiy geograflari o'z mamlakatlaridagi Drang Nachosten, Sharqqa yo'l, xususan Karl Haushofer'ning Mackinder konsepsiyasini nemis strategik ehtiyojlariga moslashtirishni oqlash uchun geosiyosatga murojaat qilishdi. Bu konsepsiyaning yanada vulgarlashtirilgan aks sadosini Adolf Gitlerning nemis xalqining Lebensraum,
yashash maydoniga bo'lgan ehtiyojiga urg'u berishida ko'rish mumkin. Bu asrning birinchi yarmida ba'zi evropalik mutafakkirlar geosiyosiy muvozanatning sharqqa siljishini, Tinch okeani mintaqasi, xususan Amerika va Yaponiyaning tanazzulga yuz tutayotgan Yevropaning davomchisi sifatida paydo bo'lishini bashorat qilishgan. Bunday siljishning oldini olish uchun fransuz siyosiy geografi Paul de Manjean boshqa fransuz geosiyosatchilari kabi ikkinchi jahon urushidan oldin ham Yevropa davlatlarining yaqinroq birligini yoqlab chiqdi. Bugungi kunda geosiyosiy savol endi Evrosiyoning qaysi geografik qismi qit'aning hukmronligi uchun boshlang'ich nuqta ekanligi yoki qaysi biri muhimroq. Quruqlik yoki dengiz orqali hokimiyat masalasi emas. Geosiyosat mintaqaviy tafakkurdan global tafakkurga o'tdi. Butun Yevrosiyo qit'asidagi hukmronlik global ustuvorlikning markaziy asosi bo'lib xizmat qilmoqda. Hozirgi vaqtda Yevropaga tegishli bo'lmagan davlat bo'lgan Qo'shma Shtatlar xalqaro miqyosda hukmronlik qilmoqda. Uning qudrati to'g'ridan-to'g'ri Yevrosiyo qit'asining uchta chekka mintaqasiga taalluqli bo'lib, bu pozitsiyadan o'zining ichki hududlarini egallab turgan davlatlarga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Ammo dunyodagi eng muhim urush teatri Yevrosiyoda Amerika bilan potensial raqobat qachonlardir paydo bo'lishi mumkin. Shunday qilib, asosiy ishtirokchilarga e'tibor qaratish va operatsiyalar teatrini to'g'ri baholash shaxsning Yevrosiyodagi geosiyosiy manfaatlarining oldinga yo'nalishi nuqtai nazaridan Qo'shma Shtatlar geostrategiyasini shakllantirishning boshlang'ich nuqtasi bo'lishi kerak. Shuning uchun ikkita asosiy qadam kerak. Birinchidan, hokimiyatni xalqaro taqsimlashda potensial muhim o'zgarishlarni keltirib chiqarish va o'z siyosiy elitalarining markaziy tashqi siyosat maqsadlarini, shuningdek, ularning maqsadlariga erishish istagining mumkin bo'lgan oqibatlarini aniqlashga qodir bo'lgan geostrategik dinamik Yevrosiyo davlatlarini aniqlash. Joylashuvi va yoki mavjudligi faolroq geostrategik ishtirokchilarga yoki mintaqada tegishli shart-sharoitlarni shakllantirishga katalitik ta'sir ko'rsatadigan fundamental muhim geografik ahamiyatga ega bo'lgan Yevrosiyo davlatlarini aniqlash. Ikkinchisi, AQShning hayotiy manfaatlarini saqlab qolish va ilgari surish maqsadida yuqoridagilarni bartaraf etish, birlashtirish va yoki nazorat qilish uchun AQShning muayyan siyosatini shakllantirish va global miqyosda AQShning muayyan siyosatlari o'rtasidagi munosabatlarni o'rnatadigan yanada keng qamrovli geostrategiyani konsepsiyalash. Xulosa qilib aytganda, Qo'shma Shtatlar uchun Yevrosiyo geostrategiyasi geostrategik jihatdan dinamik davlatlarga qasddan rahbarlik qilishni va geosiyosiy katalizator davlatlarga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishni, Amerikaning egizak manfaatlarini hurmat qilishni o'z ichiga oladi. Qisqa muddatda uning eksklyuziv global qudratini saqlab qolish va uzoq muddatda uni o'zgartirish, tobora institutsionallashgan global hamkorlikka. Qadimgi imperiyalarning eng shafqatsiz davrlari terminologiyasini ishlatadigan bo'lsak, imperator geostrategiyasining uchta asosiy vazifasi vassallar o'rtasidagi til biriktirishni oldini olish va ularning umumiy xavfsizlikka bog'liqligini saqlab qolish, bo'ysunuvchilarning itoatkorligini ta'minlash va ularni himoya qilishni ta'minlash va ularning oldini olishdir. Varvarlar ittifoqi. Geostrategik subyektlar va geosiyosiy markazlar faol geostrategik subyektlar. Bu Amerika manfaatlariga, mavjud geosiyosiy vaziyatga ta'sir qiladigan darajada o'zgartirish uchun o'z chegaralaridan tashqarida kuch yoki ta'sir ko'rsatish qobiliyati va milliy irodasiga ega davlatlar. Ular geosiyosiy nuqtai nazardan o'zgaruvchan bo'lish potensialiga va yoki moyilligiga ega. Har qanday sababga ko'ra, milliy buyuklikka intilish, mafkuraviy amalga oshirish, diniy messianizm yoki iqtisodiy yuksalish, ba'zi davlatlar mintaqaviy ustunlik yoki global mavqega intilishadi. Ularni Robert Browningning insonning biror narsaga erishish qobiliyati uni idrok etish qobiliyatidan ustunroq bo'lishi kerak. Aks holda jannat nima uchun? Degan iborasi bilan eng yaxshi tushuntirilgan chuqur ildizli, murakkab motivlar bilan boshqariladi. Shunday qilib, ular Amerika qudratini sinchkovlik bilan tanqid qiladilar, ularning manfaatlari Amerikaniki bilan mos keladigan yoki qarama-qarshi bo'lgan chegaralarni aniqlaydilar va keyin o'zlarining yanada cheklangan Yevrosiyo maqsadlarini shakllantiradilar. Ba'zida Amerika siyosatiga mos keladi va ba'zan mos kelmaydi. Amerika Qo'shma Shtatlari Yevrosiyo davlatlariga alohida e'tibor qaratishi kerak. Geosiyosiy markazlar bu davlatlarning ahamiyati ularning kuchi va motivatsiyasidan emas, balki ularning muhim joylashuvi va geostrategik subyektlarning harakatlariga potensial zaiflik oqibatlaridan kelib chiqadi. Ko'pincha geosiyosiy markazlar o'zlarining geografik joylashuvi bilan belgilanadi. Bu ba'zi hollarda ularga muhim hududlarga kirishni nazorat qilish yoki muhim geosiyosiy ishtirokchilarning resurslarga kirishini rad etish imkoniyati nuqtai nazaridan alohida rol beradi.
Boshqa hollarda geosiyosiy markaz davlat yoki hatto geosiyosiy maydonda hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan mintaqa uchun qalqon bo'lishi mumkin. Ba'zan geosiyosiy markazning mavjudligi faolroq qo'shni geostrategik ishtirokchilar uchun juda jiddiy siyosiy va madaniy oqibatlarga olib keladi deyish mumkin. Sovuq urushdan keyingi Yevroosiyo geosiyosiy markazlarini aniqlash va himoya qilish Amerika global geostrategiyasining asosiy jihati hisoblanadi. Bundan tashqari, boshida shuni ta'kidlash kerakki, barcha geostrategik subyektlar muhim va qudratli davlatlar bo'lish ehtimoli yuqori bo'lsa-da, hamma muhim va qudratli davlatlar ham avtomatik ravishda geostrategik aktyorga aylanmaydi. Shunday qilib, geostrategik ishtirokchilarni aniqlash nisbatan oson bo'lib tuyulsa-da, bunday ro'yxatda ba'zi aniq muhim mamlakatlarning yo'qligi asoslashni talab qilishi mumkin. Hozirgi global kontekstda yangi Yevroosiyo siyosiy xaritasida kamida 5 ta asosiy geostrategik aktyor va 5 ta geosiyosiy markazni, oxirgi 2-tasi ehtimol qisman aktyor sifatida ham tanlanishi mumkin, aniqlanishi mumkin. Fransiya, Germaniya, Rossiya, Xitoy va Hindiston asosiy va faol o'yinchilar hisoblanadi. Buyuk Britaniya, Yaponiya va Indoneziya tan olish kerakki, juda muhim davlatlar esa saralashdan o'ta olmaydi. Ukraina, Ozarbayjon, Janubiy Koreya, Turkiya va Iron prinsipial jihatdan muhim geosiyosiy markazlar rolini o'ynaydi. Garchi Turkiya ham, Iron ham ma'lum darajada o'zlarining cheklangan imkoniyatlari chegarasida geostrategik jihatdan faol davlatlardir. Ularning har biri keyingi boblarda batafsilroq muhokama qilinadi. Bu bosqichda Yevrosiyoning g'arbiy uchida asosiy va dinamik geostrategik aktyorlar Fransiya va Germaniya ekanligini aytish kifoya. Ularning ikkalasi ham birlashgan Yevropa qiyofasidan turtki beradi. Garchi ular bunday Yevropaning Amerika bilan qanchalik va qanday bog'liq bo'lib qolishi kerakligi borasida kelishmasalardi, ammo ikkalasi ham Yevropada yangi narsa yaratmoqchi va shu bilan status-quoni o'zgartirmoqchi. Fransiya, xususan, Yevropaning o'ziga xos geostrategik konsepsiyasiga ega bo'lib, u ba'zi muhim jihatlari bilan Qo'shma Shtatlarnikidan farq qiladi va u Rossiyani Amerika va Buyuk Britaniyaga noqulay ahvolda ko'rsatishga majburlash uchun mo'ljallangan taktik manevrlarga moyil. Germaniyaga, hatto o'zining nisbiy zaifligini qoplash uchun Franko-Germaniya ittifoqiga tayangan holda ham. Bundan tashqari, Fransiya ham, Germaniya ham kengroq doirada ta'sir o'tkazish uchun yetarlicha kuchli va qat'iydir. Fransiya nafaqat birlashgan Yevropada markaziy siyosiy rolga intiladi, balki o'zini umumiy manfaatlarga ega bo'lgan O'rta Yer dengizi Shimoliy Afrika mamlakatlari guruhining o'zagi deb biladi. Germaniya Yevropaning eng muhim davlati, mintaqaning iqtisodiy kuchi va Yevropa ittifoqining yangi yetakchisi sifatidagi alohida maqomini tobora ko'proq anglab yetmoqda. Germaniya yangi ozod qilingan Markaziy Yevropa uchun alohida mas'uliyatga ega ekanligini his qiladi. Bu Germaniya boshchiligidagi Markaziy Yevropa haqidagi oldingi g'oyalarni biroz noaniq eslatadi. Bundan tashqari, Fransiya ham, Germaniya ham Rossiya bilan munosabatlarda Yevropa manfaatlarini himoya qilish majburiyatiga ega deb hisoblaydilar va Germaniya geografik joylashuvi tufayli, hech bo'lmaganda nazariy jihatdan, hatto Rossiya bilan maxsus ikki tomonlama kelishuvlarning katta konsepsiyasiga amal qiladi. Britaniya, aksincha, geostrategik shaxs emas. U kamroq muhim qarashlarga ega, Yevropaning kelajagiga nisbatan ambitsiyasiz qarashga ega va uning nisbatan pasayishi Yevropada kuchlar muvozanati sifatida an'anaviy rolini o'ynash qobiliyatini ham pasaytirdi. Yevropa Birligi va Amerika bilan susaygan maxsus munosabatlarga sodiqlik Britaniyani Yevropa kelajagi borasida jiddiy tanlovlar nuqtai nazaridan qiziq bo'lmagan davlatga aylantirdi. London asosan Yevropa o'yinidan chetda qoldi. Buyuk Britaniyaning Yevropa komissiyasidagi sobiq yuqori martabali amaldori Sir Roy Denman o'z xotiralarida 1955 yilda Messina konferensiyasida Yevropa ittifoqining tashkil etilishi taxminiy ko'rib chiqilganini eslaydi. Britaniya rasmiysi Yevropaning yig'ilgan arxitektorlariga qat'iyan aytdi: "Siz muhokama qilayotgan bo'lajak shartnoma umumiy ma'qullash imkoniyatiga ega emas. Bu borada kelishuvga erishilsa, uni amalga oshirish imkoniyati bo'lmaydi. Amalga oshirilsa, Buyuk Britaniya uchun bu mutlaqo nomaqbul bo'lib chiqadi. Xayr, janoblar." Muvaffaqiyat 6. Roy Denman. O'tkazib yuborilgan imkoniyatlar. London, Kassel, 1996. Oradan 40 yildan ko'proq vaqt o'tsa ham, yuqoridagi ibora ko'p darajada Buyuk Britaniyaning chinakam birlashgan Yevropani yaratishga bo'lgan prinsipial munosabatining ta'rifi bo'lib qolmoqda.
Britaniyaning 1999-yil yanvar oyida boshlanishi rejalashtirilgan iqtisodiy va valyuta ittifoqida ishtirok etishni istamasligi mamlakatning Yevropa bilan taqdirini belgilashni istamasligini aks ettiradi. Ushbu munosabatlarning mohiyati 90-yillarning boshlarida ajoyib tarzda jamlangan. Britaniya siyosiy birlashish maqsadini rad etadi. Buyuk Britaniya iqtisodiy integratsiyaning erkin savdo modelini yoqlaydi. Buyuk Britaniya tashqi siyosat, xavfsizlik va mudofaa masalalarini Yevropa Ittifoqi, Yevropa hamjamiyati tuzilmaviy doirasidan tashqari muvofiqlashtirishni afzal ko'radi. Buyuk Britaniya Yevropa Ittifoqidagi o'z vakolatlaridan kamdan-kam hollarda to'liq foydalanadi. 7. Robert Skidelskiyga qarang. Buyuk Britaniya va yangi Yevropa Atlantikadan Uralgacha edi. David G. Callio va Philip H. Gordon. Arlington, 1992. B. 145. Buyuk Britaniya, ishonchingiz komilki, Amerika uchun hamon muhimligicha qolmoqda. U hamjamiyat orqali ba'zi global ta'sir ko'rsatishda davom etmoqda, lekin endi notinch yirik kuch emas va uning harakatlari ambitsiyali orzular bilan turtki emas. Bu Amerikaning asosiy yordamchisi, juda sodiq ittifoqchisi, muhim harbiy bazasi va muhim razvedka faoliyatida yaqin hamkoridir. Uning do'stligini rivojlantirish kerak. Lekin uning siyosati doimiy e'tiborni talab qilmaydi. U nafaqadagi geostrategik shaxs bo'lib, u hashamatli yutuqlarga erishadi. Asosan Fransiya va Germaniya asosiy o'yinchilar bo'lgan buyuk Yevropaning sarguzashtlaridan uzoqlashadi. Aksariyati NATO va yoki Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lgan boshqa o'rta o'lchamli Yevropa davlatlari yo Amerikaga ergashadilar yoki asta-sekin Germaniya yoki Fransiya ortidan saf tortadilar. Ularning siyosati ayniqsa keng mintaqaviy ta'sirga ega emas va ular o'zlarining asosiy yo'nalishini o'zgartira olmaydilar. Bu bosqichda ular na geostrategik aktyorlar, na geosiyosiy markazlar. Xuddi shu narsa Markaziy Yevropaning NATO va Yevropa Ittifoqining eng muhim potensial a'zosi Polshaga nisbatan ham amal qiladi. Polsha geostrategik aktyor bo'lish uchun juda zaif va faqat bitta variant bor: G'arb bilan integratsiya. Bundan tashqari, eski Rossiya imperiyasining yo'qolishi va Polshaning Atlantika ittifoqi va rivojlanayotgan Yevropa bilan mustahkamlangan aloqalari Polshani tarixan misli ko'rilmagan xavfsizlik bilan ta'minlab, strategik tanlovlarini cheklaydi. Eslatib o'tishga hojat yo'q, Rossiya davlatchiligi zaiflashganiga va sog'lig'i yomonlashganiga qaramay, asosiy geostrategik aktyor bo'lib qolmoqda. Uning mavjudligi sobiq Sovet Ittifoqining keng Yevroosiyo makonidagi yangi mustaqil davlatlarga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. U ulkan geosiyosiy maqsadlarni qadrlaydi va bu maqsadlarni tobora oshkora e'lon qiladi. U o'z kuchini tiklagandan so'ng, g'arbiy va sharqiy qo'shnilariga ham sezilarli ta'sir o'tkaza boshlaydi. Qolaversa, Rossiya hali Amerika bilan munosabatlari nuqtai nazaridan o'zining fundamental geostrategik tanlovini amalga oshirgani yo'q. U do'stmi yoki dushmanmi? U bu borada Yevroosiyo qit'asida jiddiy imkoniyatlari borligini yaxshi his qilishi mumkin. Ko'p narsa ichki siyosiy vaziyatning rivojlanishiga va ayniqsa Rossiyaning Yevropa demokratiyasiga yoki yana Yevroosiyo imperiyasiga aylanishiga bog'liq. Qanday bo'lmasin, u o'zining bir nechta donalarini yo'qotgan bo'lsa ham, Yevrosiyo shaxmat taxtasidagi ba'zi muhim o'rinlarini yo'qotgan bo'lsa ham, shubhasiz faol o'yinchi bo'lib qoladi. Xuddi shunday, Xitoy siyosiy maydonda asosiy o'yinchi ekanligi haqida bahslashishga hojat yo'q. Xitoy allaqachon muhim mintaqaviy kuch bo'lib, buyuk kuch tarixi va Xitoy davlatini dunyoning markazi sifatida ko'rishni davom ettiradigan kengroq intilishlarni o'zida mujassam etgan ko'rinadi. Xitoy amalga oshirayotgan tanlovlar Osiyodagi kuchlar geosiyosiy muvozanatiga allaqachon ta'sir qila boshladi. Shu bilan birga uning iqtisodiy sur'ati, shubhasiz, unga katta jismoniy kuch va o'sib borayotgan ambitsiyalarni beradi. Buyuk Xitoyning tirilishi bilan Tayvan muammosi e'tibordan chetda qolmaydi va bu muqarrar ravishda Amerikaning uzoq sharqdagi pozitsiyalariga ta'sir qiladi. Sovet Ittifoqining qulashi Xitoyning g'arbiy chekkalarida bir qator davlatlar paydo bo'lishiga olib keldi. Ularga Xitoy rahbarlari befarq qololmaydilar. Shunday qilib, Xitoyning jahon sahnasida faolroq rol o'ynashi Rossiyaga ham sezilarli darajada ta'sir qiladi. Yevrosiyoning sharqiy chekkasida paradoks mavjud. Yaponiya, shubhasiz, jahon ishlarida asosiy kuchdir va AQSh-Yaponiya ittifoqi ko'pincha va to'g'ri, eng muhim ikki tomonlama munosabatlar sifatida belgilanadi. Dunyoning eng muhim iqtisodiy kuchlaridan biri sifatida Yaponiya birinchi darajali siyosiy kuch bo'lish potensialiga ega. Biroq, u mintaqaviy hukmronlik istagidan ehtiyot bo'lib, undan foydalanmaydi va Amerika homiyligida harakat qilishni afzal ko'radi. Yaponiya, Yevropa misolida Buyuk Britaniya singari, materik Osiyodagi siyosiy inqirozlarga aralashmaslikni afzal ko'radi.
Garchi buning sababi hech bo'lmaganda qisman ko'plab osiyoliklarning yaponlarning har qanday da'vosiga nisbatan uzoq vaqtdan beri davom etgan dushmanligidir. Mintaqadagi yetakchi siyosiy rol. O'z navbatida, Yaponiyaning vazmin siyosiy pozitsiyasi AQShga uzoq sharqda xavfsizlikni ta'minlashda markaziy rol o'ynash imkonini beradi. Shunday qilib, Yaponiya geostrategik aktyor emas, garchi uni tezda bittaga aylantirishning aniq salohiyati, ayniqsa Xitoy yoki Amerika joriy siyosatini kutilmaganda o'zgartirsa, AQSh Yaponiya munosabatlarini diqqat bilan rivojlantirish uchun qo'shma shtatlarga alohida majburiyat yuklaydi. Amerika diqqat bilan kuzatishi kerak bo'lgan Yaponiya tashqi siyosati emas, balki Amerika diqqat bilan o'stirishi kerak bo'lgan Yapon o'zini tutadi. AQSh Yaponiya siyosiy aloqalarining har qanday sezilarli darajada zaiflashishi mintaqadagi barqarorlikka bevosita ta'sir qiladi. Indoneziyaning dinamik geostrategik ishtirokchilar ro'yxatida yo'qligini oqlash osonroq. Janubi Sharqiy Osiyoda Indoneziya eng muhim davlatdir, ammo uning mintaqada ham ta'sir o'tkazish qobiliyati iqtisodiyotning nisbiy rivojlanmaganligi, davom etayotgan ichki siyosiy beqarorlik, arxipelag orollarining tarqalishi va etnik nizolarga duchor bo'lishi bilan cheklangan Xitoylik ozchilikning mamlakat ichki moliyasidagi markaziy roli bilan yanada kuchaymoqda. Qaysidir ma'noda Indoneziya Xitoyning janubiy intilishlariga jiddiy to'siq bo'lishi mumkin. Avstraliya oxir-oqibat buni tan oldi. U bir muncha vaqt Indoneziya ekspansionizmidan ehtiyot bo'ldi, ammo keyinchalik Avstraliya Indoneziya xavfsizlik sohasidagi yaqin hamkorlikni olqishladi. Ammo Indoneziyani mintaqada dominant aktyor sifatida ko'rish uchun konsolidatsiya va barqaror iqtisodiy muvaffaqiyat davri kerak bo'ladi. Hindiston, aksincha, mintaqaviy kuch sifatida paydo bo'lish jarayonida va o'zini global miqyosdagi potensial asosiy o'yinchi sifatida ko'radi. U ham o'zini Xitoyga raqib deb biladi. Bu uning qadimiy imkoniyatlarini ortiqcha baholagan bo'lishi mumkin, ammo Hindiston, shubhasiz, Janubiy Osiyodagi eng qudratli davlat bo'lib, Pokistonni qo'rqitish yoki shantaj qilish uchun emas, balki Xitoyning yadroviy arsenalini muvozanatlash uchun shunchalik ko'p bo'ldi. Hindiston o'zining qo'shnilariga nisbatan ham, Hind okeanida ham mintaqaviy roli uchun geostrategik qarashlarga ega. Biroq, hozirgi bosqichda uning ambitsiyalari Amerikaning Yevroosiyo manfaatlariga chekka darajada aralashadi va shu sababli, geostrategik aktyor sifatida Hindiston, hech bo'lmaganda, Rossiya yoki Xitoy kabi geosiyosiy tashvish manbai emas. Yevroosiyo shaxmat taxtasidagi yangi va muhim makon bo'lgan Ukraina geosiyosiy markazdir, chunki uning mustaqil davlat sifatida mavjudligi Rossiyani o'zgartirishga yordam beradi. Ukrainasiz Rossiya Yevroosiyo imperiyasi bo'lishni to'xtatadi. Ukrainasiz Rossiya hali ham imperatorlik maqomi uchun raqobat qilishi mumkin edi. Lekin keyinchalik u asosan Osiyoning imperator davlatiga aylanadi va ehtimol o'sib borayotgan Markaziy Osiyo bilan zaiflashuvchi mojarolarga aralashadi va agar shunday bo'lsa, yaqinda o'zining mustaqilligini yo'qotganidan norozi bo'ladi va janubdagi do'st Islom davlatlaridan yordam oladi. Xitoy, shuningdek, mintaqaning yangi mustaqil davlatlarga qiziqishi ortib borayotganini hisobga olib, Rossiyaning Markaziy Osiyodagi hukmronligini tiklashning har qanday turiga qarshi chiqadi. Biroq agar Moskva 52 million aholisi va katta resurslari va Qora dengizga chiqish imkoniyatiga ega Ukraina ustidan nazoratni qaytarib olsa, Rossiya avtomatik ravishda o'zini Yevropa va Osiyo bo'ylab tarqalgan kuchli imperator davlatiga aylantirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ukrainaning mustaqilligini yo'qotishi Markaziy Yevropa uchun darhol oqibatlarga olib keladi va Polshani birlashgan Yevropaning sharqiy chegaralaridagi geosiyosiy markazga aylantiradi. Ozarbayjon o'zining chegaralangan hududiga va kichik aholisiga qaramay, ulkan energiya resurslariga ega bo'lgan holda, geosiyosiy jihatdan ham muhim ahamiyatga ega. Bu Kaspiy dengizi havzasi va Markaziy Osiyoning boyliklarini o'z ichiga olgan idishdagi tiqin. Agar Ozarbayjon butunlay Moskva nazoratiga bo'ysunsa, Markaziy Osiyo davlatlarining mustaqilligi deyarli ma'nosiz tushuncha sifatida qaralishi mumkin. Ozarbayjonning mustaqilligi bekor qilinsa, Ozarbayjonning o'ziga xos va juda muhim neft resurslari ham Rossiya nazorati ostida bo'lishi mumkin. G'arb bozorlari bilan Rossiya nazorati ostidagi hududdan o'tmaydigan neft quvurlari orqali bog'langan mustaqil Ozarbayjon ham rivojlangan va energiya iste'mol qiluvchi iqtisodiyotlarning Markaziy Osiyoning energiyaga boy respublikalariga chiqish yo'liga aylanib bormoqda. Ozarbayjon va Markaziy Osiyoning kelajagi, xuddi Ukrainadagi kabi, asosan Rossiya qanday bo'lishi yoki bo'lmasligiga bog'liq. Turkiya va Iron Rossiyaning qudratini yo'qotishidan foydalanib, Kaspiy Markaziy Osiyo mintaqasida ma'lum darajada ta'sir o'rnatish bilan band. Shu sababli ularni geostrategik aktyorlar deb hisoblash mumkin edi. Biroq,
Bu iki davlat ciddi içki muammolarga duch kelmoqda va ularning kuchlar muvozanatida sezilarli mintaqaviy o'zgarishlarni amalga oshirish imkoniyati cheklangan. Bundan tashqari, ular raqibdir va shuning uchun bir-birining ta'sirini yo'q qiladi. Masalan, Turkiya nufuzli rolga erishgan Ozarbayjonda Eronning pozitsiyasi o'z hududida Ozarbayjonlar o'rtasida bo'lishi mumkin bo'lgan milliy tartibsizliklar haqidagi xavotirlardan kelib chiqqan holda Rossiya uchun foydaliroq bo'lib chiqdi. Biroq Turkiya ham, Eron ham birinchi navbatda muhim geosiyosiy markazdir. Turkiya Qora dengiz mintaqasini barqarorlashtiradi, undan O'rta Yer dengiziga chiqishni nazorat qiladi, Kavkazda Rossiyani muvozanatlashtiradi, musulmon fundamentalizmiga qarshi kurashuvchi vosita bo'lib qolmoqda va NATOning janubiy langari bo'lib xizmat qilmoqda. Beqarorlashgan Turkiya Janubiy Bolqonda zo'ravonliklarga ko'proq erkinlik beradi va Rossiyaning Kavkazning yangi mustaqil davlatlari ustidan nazoratni qaytarib olishini ta'minlaydi. Eron, Ozarbayjonga nisbatan ikkiyuzlamachilikka qaramay, xuddi shunday Markaziy Osiyoning yangi siyosiy xilma-xilligini barqarorlashtiruvchi yordam beradi. U Fors ko'rfazining sharqiy qirg'og'ida hukmronlik qiladi va uning mustaqilligi Qo'shma Shtatlarga nisbatan hozirgi dushmanligiga qaramay, mintaqadagi Amerika manfaatlariga har qanday istiqbolli Rossiya tahdidiga to'siq bo'lib xizmat qiladi. Va nihoyat, Janubiy Koreya Uzoq Sharqning geosiyosiy markazidir. Uning Qo'shma Shtatlar bilan yaqin aloqalari Amerikaga Yaponiya uchun qalqon bo'lib harakat qilish imkonini beradi va shu tariqa Yaponiyaning o'zida Amerikaning katta ishtirokisiz mustaqil va qudratli harbiy kuchga aylanishiga yo'l qo'ymaydi. Janubiy Koreya maqomidagi har qanday jiddiy o'zgarish, yo birlashish yoki Xitoyning kengayib borayotgan ta'sir doirasiga kirish orqali Amerikaning Uzoq Sharqdagi rolini tubdan o'zgartiradi va shu bilan Yaponiyaning rolini ham o'zgartiradi. Bundan tashqari, Janubiy Koreyaning o'sib borayotgan iqtisodiy qudrati ham uni o'ziga xos muhimroq makonga aylantirmoqda va u ustidan nazorat qilish tobora qimmatli bo'lib bormoqda. Yuqoridagi geostrategik ishtirokchilar va geosiyosiy markazlarning ro'yxati doimiy ham, o'zgarmas ham emas. Ba'zida ba'zi davlatlar unga qo'shilishi yoki chiqarib tashlanishi mumkin. Albatta, qaysidir nuqtai nazardan Tayvan yoki Tailand, Pokiston yoki Qozog'iston yoki O'zbekistonni ham oxirgi toifaga kiritish kerak bo'lishi mumkin. Biroq, hozirgi bosqichda yuqorida tilga olingan har bir davlat atrofidagi vaziyat bizni bunga majburlamaydi. Ulardan birortasining maqomidagi o'zgarishlar muhim voqealarni ifodalaydi va kuchlar muvozanatida bir oz o'zgarishlarga olib keladi. Ammo ularning oqibatlari keng qamrovli bo'lishi shubhali. Tayvan bundan mustasno bo'ladi, agar kimdir uni Xitoydan alohida ko'rib chiqishni tanlasa. Shunda ham, Xitoy orolni zabt etish uchun muhim kuch ishlatib, Qo'shma Shtatlarga qarshi chiqishni va shu tariqa Amerikaning Uzoq Sharqdagi siyosiy mavqeiga yanada kengroq tahdid soladigan bo'lsa, muammo paydo bo'ladi. Voqealarning bunday rivoji ehtimoli unchalik katta emas, ammo AQShning Xitoyga nisbatan siyosatini shakllantirishda bu mulohazalar hali ham yodda tutilishi kerak. Muhim tanlovlar va mumkin bo'lgan muammolar markaziy aktyorlar va asosiy markazlarni aniqlash umumiy Amerika siyosatining dilemmalarini aniqlashga yordam beradi va Yevroosiyo superkontinentida katta muammolar paydo bo'lishini taxmin qiladi. Keyingi boblarda to'liq muhokama qilinmaguncha, ushbu fikrlarning barchasini 5 ta asosiy savolga aylantirish mumkin. 1. Amerika uchun qaysi Yevropa afzalroq va shuning uchun qaysi Yevropa yaratilishiga hissa qo'shishi kerak? 2. Amerika manfaatlarini qondirish uchun Rossiya qanday bo'lishi kerak va buning uchun Amerika nima va qanday qilishi kerak? 3. Markaziy Yevropada yangi Bolqonlarning paydo bo'lishining istiqbollari qanday va buning natijasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfni minimallashtirish uchun Amerika nima qilishi kerak? 4. Xitoyni Uzoq Sharqda qanday rol o'ynashga undash kerak va yuqoridagilarning nafaqat AQSh, balki Yaponiya uchun ham oqibatlari qanday bo'lishi mumkin? 5. Qo'shma Shtatlar manfaatlari uchun eng xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan Yevroosiyo koalitsiyalari qanday va ularning paydo bo'lishining oldini olish uchun nima qilish kerak? Qo'shma Shtatlar har doim birlashgan Yevropani yaratishga sodiqligini e'lon qilgan. Kennedy ma'muriyatidan beri teng sheriklik uchun umumiy hayqiriq bo'lib kelgan. Rasmiy Washington Yevropani Amerika bilan jahon yetakchiligining mas'uliyati va yukini bo'lishish uchun yetarli darajada qudratli yagona tuzilma sifatida ko'rish istagini doimo e'lon qiladi. Bu oddiy retorika. Amalda esa Qo'shma Shtatlar unchalik aniq emas va unchalik qat'iy emas. Washington haqiqatan ham Yevropaning jahon ishlarida teng huquqli sherik bo'lishini xohlaydimi yoki tengsiz ittifoqni afzal ko'radimi? Masalan,
Qo'shma Shtatlar nafaqat geografik jihatdan Amerikadan ko'ra Yevropaga yaqinroq bo'lgan va bir qancha Yevropa davlatlarining uzoq yillik manfaatlariga ega bo'lgan Yaqin Sharqdagi Yevropa bilan yetakchilikni baham ko'rishga tayyormi? Isroil bilan bog'liq savollar darhol xayolga keladi. Qo'shma Shtatlar va Yevropa davlatlari o'rtasidagi Iron va Iroq bo'yicha kelishmovchiliklarga Qo'shma Shtatlar teng huquqli sheriklar o'rtasidagi masala sifatida emas, balki bo'ysunmaslik masalasi sifatida qaraydi. Amerikaning Yevropa birlashuvini qo'llab-quvvatlash darajasi haqidagi noaniqlik, shuningdek, Yevropa birligini qanday aniqlash kerakligi haqidagi savolga va ayniqsa, qaysi mamlakat agar mavjud bo'lsa, Birlashgan Yevropaga rahbarlik qilishi kerakligi haqidagi savolga ham taalluqlidir. Washington Londonning Yevropa integratsiyasi bo'yicha bo'luvchi pozitsiyasiga qarshi hech narsaga ega emas, garchi Washington Yevropada Fransiya yetakchiligidan ko'ra Germaniyaga aniq ustunlik beradi. Bu Fransuz siyosatining an'anaviy yo'nalishini hisobga olgan holda tushunarli, ammo bu tanlov ham ma'lum oqibatlarga olib keladi. Ular Germaniyaga qarshi turish bo'yicha vaqti-vaqti bilan taktik Franco-Britaniya kelishuvini ilgari surishda, shuningdek, Fransiyaning Moskva bilan vaqti-vaqti bilan noz-karashmasida namoyon bo'ladi. Amerika-Germaniya koalitsiyasiga qarshi turish uchun haqiqiy birlashgan Yevropaning paydo bo'lishi, ayniqsa, agar bu Amerikaning konstruktiv yordami bilan amalga oshirilsa, Amerika va Yevropa o'rtasidagi asosiy bo'g'in bo'lgan NATO tuzilmasi va jarayonlarida sezilarli o'zgarishlarni talab qiladi. NATO nafaqat Amerikaning Yevropa ishlariga ta'siri uchun asosiy vosita bo'libgina qolmay, balki G'arbiy Yevropada siyosiy jihatdan tanqidiy Amerika harbiy mavjudligi uchun asosdir. Biroq, Yevropa Birligi bu tuzilmani an'anaviy terminologiya bilan aytganda, gegemon va uning vassallarini taxmin qilgan ittifoq o'rniga, ikki yoki kamroq teng huquqli sheriklarga asoslangan ittifoqning yangi voqeligiga moslashtirishni talab qiladi. 1996-yilda G'arbiy Yevropa davlatlarining harbiy koalitsiyasi bo'lgan G'arbiy Yevropa ittifoqining VU NATO doirasidagi rolini oshirish bo'yicha juda kamtarona choralar ko'rilganiga qaramay, bu masala ko'p jihatdan hal qilinmagan. Shunday qilib, Birlashgan Yevropa foydasiga haqiqiy tanlov NATOni keng qamrovli qayta tashkil etishni talab qiladi. Bu muqarrar ravishda Amerikaning alyansdagi hukmron rolining pasayishiga olib keladi. Xulosa qilib aytganda, Amerika tomoni Yevropaga nisbatan uzoq muddatli strategiyasida Yevropa Birligi va Yevropa bilan haqiqiy sheriklik masalalarini aniq belgilashi kerak. Haqiqatan ham birlashgan va shuning uchun yanada mustaqil bo'lgan Yevropani xohlaydigan Amerika butun og'irligini Yevropaning siyosiy va iqtisodiy integratsiyasini chinakam targ'ib qiluvchi Yevropa kuchlari orqasiga tashlashi kerak. Bunday strategiya AQSh va Buyuk Britaniya o'rtasidagi bir vaqtlar muqaddas qilingan maxsus munosabatlarning so'nggi qoldiqlaridan voz kechishni ham anglatishi kerak. Birlashgan Yevropa siyosati Yevropaning geografik chegaralari haqidagi eng muhim savolni yevropaliklar bilan birgalikda hal qilishi kerak. Yevropa ittifoqi qanchalik sharqda kengayishi kerak va Yevropa ittifoqining sharqiy chegaralari NATOning sharqiy chegarasiga to'g'ri kelishi kerakmi? Bu ikki masaladan birinchisi ko'proq Yevropa qaroridir, lekin Yevropa davlatlarining bu boradagi qarashlari NATO qaroriga bevosita ta'sir qiladi. Biroq, ikkinchi masala bo'yicha qaror AQShning ishtirokini o'z ichiga oladi va AQShning NATOdagi ovozi hal qiluvchi ahamiyatga ega. Markaziy Yevropa davlatlarini ham Yevropa ittifoqiga, ham NATOga qabul qilish maqsadga muvofiqligi to'g'risidagi konsensus kuchayib borayotganini hisobga olsak, ushbu masalaning amaliy oqibatlari Boltiq bo'yi respublikalarining kelajakdagi maqomiga va ehtimol Ukrainaning maqomiga e'tibor qaratishga majbur qiladi. Shunday qilib, yuqorida muhokama qilingan Yevropa dilemmasi va Rossiyaga tegishli ikkinchisi o'rtasida muhim o'xshashlik mavjud. Rossiyaning kelajagi haqidagi savolga Yevropa bilan chambarchas bog'langan demokratik Rossiyaga ustunlik berilishini aytish bilan javob berish oson. Ehtimol, demokratik Rossiya Amerika va Yevropa tomonidan baham ko'rilgan qadriyatlarga ko'proq xayrixoh bo'lar va shuning uchun ham barqaror va hamkorlik qiluvchi Evrosiyoni yaratishda kichik sherik bo'lishi mumkin. Biroq, Rossiyaning ambitsiyalari demokratik davlat sifatida tan olinishi va hurmatiga erishishdan ham oshib ketishi mumkin. Rossiya tashqi siyosatida, asosan sobiq Sovet amaldorlaridan iborat, hali ham o'ziga xos Yevroosiyo rolini o'ynashga chuqur intilish mavjud bo'lib, bu yangi mustaqil postsovet davlatlarini Moskvaga bo'ysunishiga olib kelishi mumkin. Shu nuqtai nazardan, hatto do'stona g'arb siyosati ham Rossiya siyosatini ishlab chiquvchi hamjamiyatining ba'zi nufuzli a'zolari tomonidan Rossiyani jahon davlati bo'lish qonuniy huquqidan mahrum qilishga qaratilgan deb qaraladi. Ikki rossiyalik geosiyosatchi buni quyidagicha ifodalagan. AQSh va NATO davlatlari
Garchi ular Rossiyaning o'zini hurmat qilish tuyg'usini oqilona chegaralar ichida hurmat qilsalar ham, baribir hech bo'lmaganda nazariy jihatdan Rossiyaga umid qilish imkonini beradigan geosiyosiy asoslarni barqaror va izchil ravishda yo'q qilmoqdalar. Sovet ittifoqiga tegishli bo'lgan jahon siyosatida ikkinchi raqamli davlat maqomini olgani uchun. Bundan tashqari, Amerika hozirda G'arb tomonidan yaratilayotgan Yevropa makonining yangi tashkiloti asosan dunyoning ushbu qismida yordam berish g'oyasiga asoslangan siyosat olib bormoqda, deb ishoniladi. Yangi, nisbatan kichik va kuchsiz milliy davlatlar NATO, EU va boshqalar bilan ozmi ko'pmi yaqinlashishi orqali 8, Bogatirova va Kremenyukvi, Rossiya va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi zamonaviy munosabatlar va o'zaro hamkorlik istiqbollari Nezavisimaya gazeta. 1996 yil, 28 iyun. Ikkala muallif ham AQSh Kanada institutiga aloqador katta olimlardir. Yuqoridagi iqtiboslar Qo'shma Shtatlar oldida turgan dilemmani, garchi ma'lum bir tarafkashlik bilan bo'lsa ham, yaxshi belgilaydi. Biz Rossiyaga qay darajada iqtisodiy yordam ko'rsatishimiz kerakki, bu muqarrar ravishda Rossiyaning ham siyosiy, ham harbiy jihatdan mustahkamlanishiga olib keladi va bir vaqtning o'zida yangi mustaqil davlatlarning o'z mustaqilligini himoya qilish va mustahkamlash borasidagi sa'y-harakatlarida qay darajada yordam berishimiz kerak. Rossiya qudratli va ayni paytda demokratik davlat bo'la oladimi? Agar u hokimiyatni qayta qo'lga kiritsa, u yo'qotilgan imperatorlik mulkini qaytarib olishni xohlaydimi va u holda imperiya ham, demokratiya ham bo'lishi mumkinmi? AQShning Ukraina va Ozarbayjon kabi muhim geosiyosiy markazlarga nisbatan siyosati bu masalani chetlab o'tmaydi va shu sababli Amerika kuchlarini taktik jihatdan uyg'unlashtirish va strategik maqsadlar bo'yicha qiyin dilemmaga duch kelmoqda. Rossiyaning ichki tiklanishi Rossiyani demokratlashtirish va oxir-oqibat Yevropalashtirish uchun zarurdir. Biroq, uning imperator kuchini har qanday tiklash bu ikkala maqsadga ham zarar yetkazishi mumkin. Qolaversa, aynan shu masalada Amerika va ba'zi Yevropa davlatlari o'rtasida kelishmovchiliklar paydo bo'lishi mumkin, ayniqsa Yevropa ittifoqi va NATO kengaygan taqdirda. Rossiyani ushbu ikkala tuzilmaga a'zolikka nomzod deb hisoblash kerakmi? Keyin Ukrainaga nisbatan nima qilish kerak? Rossiyani ushbu tuzilmalardan chetlab o'tish bilan bog'liq xarajatlar juda katta bo'lishi mumkin. Rossiyaning o'ziga xos taqdiri haqidagi g'oya rus ongida amalga oshadi. Ammo zaiflashgan Yevropa ittifoqi va NATOning oqibatlari ham beqaror bo'lishi mumkin. Yana bir katta noaniqlik markaziy Yevroosiyoning katta va geosiyosiy jihatdan beqaror makonida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Bu noaniqlik Turkiya va Iron markazlarining mumkin bo'lgan zaifligi bilan chegaralangan. Chegarasi xaritada ko'rsatilgan hududda u Qora dengizdagi Qrim orqali Rossiyaning yangi janubiy chegaralari bo'ylab sharqqa qarab, Xitoyning Shinjon viloyati bilan chegara bo'ylab, so'ngra Hind okeanigacha u yerdan g'arbga qarab o'tadi. Qizil dengiz, keyin shimoldan O'rta Yer dengizining sharqiy qismiga ko'tariladi va yana Qrimga qaytadi. U yerda taxminan 25 ta mamlakatda 400 millionga yaqin odam yashaydi. Ularning deyarli barchasi etnik va diniy jihatdan xilma-xildir va bu mamlakatlarning deyarli hech biri mavjud emas, siyosiy jihatdan barqaror. Bu mamlakatlarning ba'zilari yadro quroliga ega bo'lish jarayonida bo'lishi mumkin. Osonlik bilan alangalanadigan, nafrat bilan yirtilgan va raqobatdosh kuchli qo'shnilar bilan o'ralgan bu keng hudud, ehtimol, milliy davlatlar o'rtasidagi urushlarning keng maydoni va, ehtimol, uzoq davom etgan etnik va diniy zo'ravonliklar zonasi. Hindiston to'xtatuvchi rol o'ynaydimi yoki Pokistonga o'z irodasini yuklash uchun ma'lum imkoniyatlardan foydalanadimi? Mumkin bo'lgan mojarolarning mintaqaviy doirasiga katta ta'sir qiladi. Turkiya va Irondagi ichki taranglik nafaqat kuchayishi, balki bu davlatlarning beqaror mintaqada o'ynashi mumkin bo'lgan barqarorlashtiruvchi rolini sezilarli darajada kamaytirishi mumkin. Bunday o'zgarishlar, o'z navbatida, xalqaro hamjamiyat tomonidan Markaziy Osiyoning yangi davlatlarini assimilyatsiya qilish jarayonini murakkablashtirishi, Amerika yetakchi rol o'ynaydigan Fors ko'rfazidagi xavfsizlikka ham salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Har holda, Amerika ham, xalqaro hamjamiyat ham bu yerda sobiq Yugoslaviyadagi so'nggi inqirozni nisbatan kichik ko'rinishga olib keladigan muammoga duch kelishi mumkin. 70-betdagi xaritaga qarang. Bu beqaror mintaqadagi muammoning bir qismi Amerikaning islom fundamentalizmidan ustunligiga da'vo bo'lishi mumkin. Amerika turmush tarziga nisbatan diniy dushmanlikdan foydalanish va Arab-Isroil mojarosidan foyda olish orqali islom fundamentalizmi bir qancha g'arbparast yaqin sharq hukumatlariga putur yetkazishi va oxir-oqibat Amerikaning mintaqaviy manfaatlariga,
ayniqsa Fors ko'rfazi mintaqasiga tahdid solishi mumkin. Biroq, siyosiy birdamliksiz va haqiqiy qudratli yagona islom davlati yo'q bo'lganda, islom fundamentalizmining chaqiruvi geosiyosiy yadroga ega bo'lmaydi va shuning uchun zo'ravonlik orqali namoyon bo'lishi mumkin. Global zo'ravonlik zonasi xikarta Xitoyning yirik davlat sifatida paydo bo'lishi eng muhim geostrategik savolni tug'diradi. Eng jozibador natija demokratik, erkin bozorga ega Xitoyni Osiyoning kengroq mintaqaviy hamkorlik doirasiga qo'shish bo'ladi. Agar Xitoy demokratik islohotlarni amalga oshirmay, iqtisodiy va harbiy qudratini oshirishda davom etsa-chi? Qo'shnilarining xohishi va hisob-kitoblaridan qat'iy nazar, buyuk Xitoy paydo bo'lishi mumkin va buning oldini olishga qaratilgan har qanday urinishlar Xitoy bilan ziddiyatning kuchayishiga olib kelishi mumkin. Bunday mojaro AQSh-Yaponiya munosabatlariga keskinlikni qo'shishi mumkin, chunki Yaponiya Xitoyni ushlab turishda AQSh misoliga ergashishga tayyor bo'lmaydi va shuning uchun Yaponiyaning mintaqaviy rolini belgilashda inqilobiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Hatto AQShning mavjudligini tugatishga olib kelishi mumkin. Uzoq Sharqda. Biroq, Xitoy bilan kelishuvlarga erishish o'z xarajatiga to'g'ri keladi. Xitoyni mintaqaviy kuch sifatida tan olish shunchaki shiorni ma'qullash degani emas. Mintaqaviy darajadagi bunday ustunlik ham muhim mazmunga ega bo'lishi kerak. Ochig'ini aytganda, Amerika Xitoyning ta'sir doirasini qay darajada va qayerda tan olishga tayyor? Xitoyni jahon ishlariga muvaffaqiyatli jalb etishga qaratilgan siyosat doirasida nima qilish kerak? Hozirgi vaqtda Xitoyning siyosiy radiusidan tashqarida joylashgan qaysi hududlar yangi paydo bo'lgan Osmon imperiyasining ta'sir doirasiga berilishi mumkin? Shu nuqtai nazardan, Amerikaning Janubiy Koreyadagi mavjudligini saqlab qolish ayniqsa muhimdir. Busiz AQSh-Yaponiya mudofaa shartnomasi hozirgi ko'rinishda mavjudligini tasavvur qilish qiyin, chunki Yaponiya harbiy jihatdan yanada mustaqil bo'lishga majbur bo'ladi. Biroq, Koreyani qayta birlashtirishga qaratilgan har qanday harakat, ehtimol, Janubiy Koreyada Amerika harbiy mavjudligi uchun asosni yo'q qilishi mumkin. Qayta birlashgan Koreya Amerika harbiy himoyasidan voz kechishni zarur deb topishi mumkin. Bu aslida Xitoy yarim orolning birlashishini butun hokimiyati bilan qo'llab-quvvatlagani uchun talab qiladigan narxga aylanishi mumkin. Muxtasar qilib aytganda, AQShning Xitoy bilan munosabatlarini to'g'irlashi muqarrar ravishda AQSh-Yaponiya-Koreya uchburchagi doirasidagi xavfsizlik munosabatlarining barqarorligiga bevosita ta'sir qiladi. Nihoyat, kelajakdagi siyosiy ittifoqlarni yaratishga olib kelishi mumkin bo'lgan ba'zi mumkin bo'lgan holatlarni qisqacha eslatib o'tish kerak. Ushbu masala tegishli boblarda to'liqroq muhokama qilinadi. Ilgari xalqaro munosabatlarga mintaqaviy miqyosda alohida davlatlar o'rtasidagi hukmronlik uchun kurash ta'sir qilgan. Kelgusida Qo'shma Shtatlar Amerikani Yevroosiyodan siqib chiqarishga intilayotgan mintaqaviy koalitsiyalarga qanday munosabatda bo'lishni hal qilishi va shu bilan Amerikaning global kuch sifatidagi maqomiga tahdid solishi mumkin. Biroq, bunday koalitsiyalar Amerika hukmronligiga shubha qiladimi yoki yo'qmi, aslida Qo'shma Shtatlar bu yerda keltirilgan asosiy dilemmalarni qanchalik samarali hal qila olishiga juda bog'liq. Ehtimol, eng xavfli ssenariy Xitoy, Rossiya va ehtimol Eron ishtirokida mafkura bilan emas, balki bir-birini to'ldiruvchi shikoyatlar bilan birlashgan gegemonizmga qarshi koalitsiyani yaratish bo'lishi mumkin. Bu o'zgarish hajmi va ko'lami jihatidan bir paytlar Xitoy Sovet bloki tomonidan qo'yilgan muammoni eslatishi mumkin, ammo bu safar Xitoy yetakchi, Rossiya esa unga ergashuvchi bo'lishi mumkin. Ushbu blokning yaratilishiga yo'l qo'ymaslik uchun qanchalik qiyin bo'lsa ham, Qo'shma Shtatlar Yevroosiyoning g'arbiy, sharqiy va janubiy chegaralarida bir vaqtning o'zida geostrategik jasoratni namoyish qilishi kerak. Uzoq Sharqdagi Amerika pozitsiyasining qulashi va Yaponiyaning dunyo muammolariga qarashlaridagi inqilobiy o'zgarishlardan keyin paydo bo'lishi mumkin bo'lgan Xitoy-Yapon o'qi geografik jihatdan cheklanganroq, ammo potensial yanada muhimroq muammo bo'lishi mumkin. Bunday blok ikkita o'ta samarali xalqning kuchini birlashtirib, birlashtiruvchi anti-amerikalik doktrinasi sifatida osiyolikning qandaydir shakllaridan foydalanishi mumkin. Biroq, Xitoy va Yaponiyaning o'tmishdagi tarixiy tajribalarini hisobga olsak, yaqin kelajakda bunday ittifoq tuzishlari dargumon ko'rinadi. Amerikaning uzoq sharqdagi uzoqni ko'zlagan siyosati, albatta, bunday o'zgarishlarni amalga oshirishning oldini olishga qodir bo'lishi kerak. Yevropada Nemis-Rossiya yashirin fitnasidan yoki Fransiya-Rossiya ittifoqini tuzishdan iborat bo'lgan kuchlarni jiddiy qayta to'plash ehtimoli ham bor, garchi ehtimoldan uzoq bo'lsa-da, lekin buni butunlay inkor etib bo'lmaydi. Tarixda shunga o'xshash pretsedentlar mavjud va bu ikki imkoniyatning har bir Yevropaning birlashuv jarayoni to'xtab, Yevropa va Amerika o'rtasidagi munosabatlarda jiddiy yomonlashuv kuzatilsa,
amalga oshishi mumkin. Dar haqiqat, aytilgan imkoniyatlarning oxirgisi amalga oshsa, Amerikani qit'adan siqib chiqarish maqsadida Yevropa va Rossiya o'rtasida o'zaro tushunish o'rnatilishini tasavvur qilish mumkin. Ushbu bosqichda bu variantlarning barchasi aql bovar qilmaydigan ko'rinadi. Ularni amalga oshirish uchun nafaqat Amerikaning o'ta noto'g'ri Yevropa siyosatini amalga oshirishi, balki Yevropaning asosiy davlatlarini keskin o'zgartirishi ham talab qilinadi. Kelajakda nima bo'lishidan qat'iy nazar, Amerikaning Yevroosiyo qit'asidagi hukmronligi turli darajadagi tartibsizliklar va, ehtimol, alohida zo'ravonlik hodisalariga duch keladi, degan xulosaga kelish o'rinli. Amerikaning yetakchilik roli ham mintaqaviy raqiblar, ham yangi kuch dinamikasi tomonidan yuzaga keladigan yangi muammolarga nisbatan zaifdir. Amerika ustunlik qiladigan va urush tahdidi stoldan chetda bo'lgan hozirgi dunyo tizimi, ehtimol, uzoq muddatli geostrategiya bilan belgilanadigan Amerika ustunligi mos keladigan va bog'liq ijtimoiy-siyosiy munosabatlarga asoslangan dunyoning o'sha qismlarida barqaror bo'lishi mumkin, ko'p tomonlama tuzilma bilan bog'langan tizimlar. 3-bob demokratik ko'priklar Yevropa Amerikaning tabiiy ittifoqchisi. U bir xil qadriyatlarga ega, mohiyatan bir xil diniy qarashlarga ega, bir xil demokratik siyosatga amal qiladi va aksariyat amerikaliklarning tarixiy vatani hisoblanadi. Milliy davlatlarning umummilliy iqtisodiy va pirovardida siyosiy ittifoqqa integratsiyalashuviga yo'l ochib, Yevropa, shuningdek, tor qarashlar va buzg'unchi tuyg'ulardan ustun bo'lgan postmilliy tashkilotning yirik shakllarini shakllantirishga yo'l ko'rsatadi. Millatchilik. Bu allaqachon dunyodagi eng ko'p tomonlama tashkil etilgan mintaqadir. 75-betdagi diagrammaga qarang. Bu mintaqaning siyosiy birlashuvidagi muvaffaqiyat AQShnikiga teng turmush darajasiga ega demokratik davlatda yashovchi 400 million kishidan iborat yagona tuzilmani yaratishga olib kelishi mumkin. Bunday Yevropa muqarrar ravishda jahon davlatiga aylanadi. Yevropa, shuningdek, Yevroosiyoda demokratiyani yanada chuqurlashtirish uchun Tramplin vazifasini bajaradi. Yevropaning sharq tomon kengayishi 1990-yillardagi demokratik g'alabani mustahkamlashi mumkin. Siyosiy va iqtisodiy darajada kengayish Yevropaning Piotr Yevropasi deb ataladigan mohiyatan sivilizatsiya maqsadlariga mos keladi. Ular xristianlikning g'arbiy tarmog'i tomonidan Yevropaga qoldirilgan qadimiy va umumiy diniy meros bilan belgilanadi. Bunday Yevropa millatchilik davridan ancha oldin va hatto Yevropaning ikkiga bo'linishidan ancha oldin mavjud bo'lgan, ulardan birida Amerika ta'siri, ikkinchisida Sovet ta'siri ostida edi. Bunday yirik Yevropa hatto sharqda joylashgan davlatlar uchun magnit jozibador bo'lishi mumkin. Ukraina, Belorussiya va Rossiya bilan aloqalar tizimini o'rnatadi. Ularni hamkorlikning tobora kuchayish jarayoniga jalb qiladi va shu bilan birga umumiy demokratik tamoyillarni onga kiritadi. Natijada, bunday Yevropa xavfsizlik va hamkorlikni ta'minlash uchun Amerika tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan yirik Yevroosiyo tuzilmasining eng muhim ustunlaridan biriga aylanishi mumkin. Chizma: Yevropa tashkilotlari biroq, birinchi navbatda, Yevropa Amerikaning Yevropa qit'asidagi eng muhim geosiyosiy ko'prigi hisoblanadi. Amerikaning Yevropaga geostrategik qiziqishi juda katta. Amerikaning Yaponiya bilan aloqalaridan farqli o'laroq, Atlantika alyansi Amerikaning Yevroosiyo qit'asidagi siyosiy ta'siri va harbiy qudratini mustahkamlaydi. Amerika-Yevropa munosabatlarining hozirgi bosqichida, ittifoqdosh Yevropa davlatlari hali ham ko'p jihatdan Amerika xavfsizligiga bog'liq bo'lsa, Yevropa chegaralarining har qanday kengayishi avtomatik ravishda Amerikaning bevosita ta'siri chegaralarining kengayishiga aylanadi. Aksincha, yaqin transatlantik aloqalarsiz Amerikaning Yevroosiyodagi ustuvorligi darhol yo'qoladi. AQShning Atlantika okeani ustidan nazorati va Yevroosiyoga chuqur ta'sir ko'rsatish va kuchini loyihalash qobiliyati sezilarli darajada cheklangan bo'lishi mumkin. Ammo muammo shundaki, haqiqiy Yevropa Yevropa yo'q. Bu tasvir, tushuncha va maqsad, lekin hali haqiqat emas. G'arbiy Yevropa allaqachon umumiy bozor, ammo u hali ham yagona siyosiy birlik bo'lishdan yiroq. Siyosiy Yevropa hali paydo bo'lmagan. Bosniyadagi inqiroz, agar isbot hali ham zarur bo'lsa, Yevropaning yagona birlik sifatida yo'qligining og'riqli dalili bo'ldi. Achinarlisi shundaki, G'arbiy Yevropa va tobora ortib borayotgan Markaziy Yevropa asosan Amerika protektorati bo'lib qolmoqda. Ittifoqchi davlatlar qadimgi vassal va irmoqlarga o'xshaydi. Bu holat Amerika uchun ham, Yevropa davlatlari uchun ham normal emas. Yevropaning ichki hayotiyligi pasaygani sababli vaziyat yomonlashmoqda. Mavjud ijtimoiy-iqtisodiy tizimning qonuniyligi ham, hatto tashqi ko'rinishdagi Yevropa o'ziga xosligi hissi ham zaifdir. Bir qator Yevropa mamlakatlarida ishonch inqirozi va ijodiy impulsning yo'qolishi, shuningdek,
dünyaning asosiy muammolarini hal qilishdan uzoqlashuvchi yakkalanish va qochishga qaratilgan ichki istiqbollarning mavjudligini aniqlash mumkin. Hatto ko'pchilik evropaliklar ham Yevropani yirik kuch sifatida ko'rishni xohlashlari va buning uchun zarur bo'lgan hamma narsani qilishga tayyormi yoki yo'qligi aniq emas. Hatto hozirgi paytda juda zaif bo'lgan Yevropa anti-amerikanizmining qoldiqlari ham hayratlanarli darajada bema'ni. Yevropaliklar Amerika gegemonligi haqida shikoyat qiladilar, lekin ayni paytda uning himoyasi ostida o'zlarini qulay his qilishadi. Uchta asosiy nuqta bir vaqtlar Yevropani birlashtirish uchun siyosiy turtki bo'lgan, xususan, ikkita halokatli jahon urushi xotirasi, iqtisodiy tiklanish istagi va Sovet tahdidi tufayli xavfsizlik hissi yo'qligi. 90-chi yillarning o'rtalariga kelib, bu daqiqalar g'oyib bo'ldi. Umuman olganda, iqtisodiy tiklanishga erishildi. Aksincha, Yevropa tobora ko'proq duch kelayotgan muammo uning iqtisodiy hayotiyligini susaytiradigan o'ta og'ir farovonlik tizimining mavjudligi bo'lib, har qanday islohotga alohida manfaatlardan keskin qarshilik ko'rsatish Yevropa siyosiy e'tiborini ichki muammolarga chalg'itadi. Sovet tahdidi g'oyib bo'ldi, ammo ba'zi yevropaliklarning Amerika vasiyligidan xalos bo'lish istagi qit'ani birlashtirishga qarshi turg'un turtki bo'lmadi. Yevropa birlashuvining sababi Yevropa hamjamiyati va uning vorisi Yevropa ittifoqi tomonidan yaratilgan yirik tashkiliy apparat tomonidan yaratilgan byurokratik energiya tomonidan tobora ko'proq qo'llab-quvvatlanmoqda. Birlashish g'oyasi hali ham xalq tomonidan katta qo'llab-quvvatlanmoqda, ammo uning mashhurligi pasayib bormoqda. Bu g'oyada ishtiyoq va maqsadning ahamiyatini tushunish yo'q. Umuman olganda, zamonaviy g'arbiy Yevropada hech qanday kattaroq g'oyalarni amalga oshirishda ishtirok etmaydigan, adashgan, maqsadsiz, garchi gullab yashnagan bo'lsa-da, lekin ijtimoiy jihatdan notinch bo'lgan jamiyatlar guruhi taassurot qoldiradi. Yevropaning birlashishi maqsad emas, balki jarayon bo'lib bormoqda. Shunga qaramay, Yevropaning ikki yetakchi davlati, Fransiya va Germaniyaning siyosiy elitalari haqiqatan ham Yevropaga aylanishi mumkin bo'lgan Yevropani yaratish va belgilashga sodiqdir. Shunday qilib, ular Yevropaning asosiy me'morlari. Birgalikda ishlash orqali ular o'z o'tmishi va salohiyatiga munosib Yevropani yaratishi mumkin. Biroq, har bir tomonning o'ziga xos, biroz boshqacha g'oyalari va rejalari bor va hech bir tomon o'z yo'lini olish uchun yetarlicha kuchli emas. Ushbu qoida Qo'shma Shtatlarga qat'iy aralashish uchun alohida imkoniyat beradi. Bu Amerikaning Yevropani birlashtirishdagi ishtirokini zarur qilib qo'yadi, chunki aks holda birlashish jarayoni to'xtatilishi va hatto asta-sekin orqaga qaytishi mumkin. Biroq, Amerikaning Yevropani qurishdagi har qanday samarali ishtiroki Amerika tomonidan qaysi Yevropani afzal ko'rishi va qaysi birini qo'llab-quvvatlashga tayyorligi, Yevropani teng huquqli sherik yoki kichik ittifoqchi sifatida qo'llab-quvvatlashi, shuningdek, mumkin bo'lgan hajmi haqidagi aniq g'oyalar bilan belgilanishi kerak, ham Yevropa ittifoqi, ham NATO. Bu, shuningdek, Yevropaning ushbu ikki asosiy me'morining faoliyatini sinchkovlik bilan tartibga solishni talab qiladi. Buyuklik va qutqarish Fransiya Yevropani qayta gavdalantirishga intiladi. Germaniya Yevropa orqali qutqarilishga umid qilmoqda. Bu turli motivlar Fransiya va Germaniyaning Yevropa uchun muqobil loyihalari mohiyatini tushuntirish va belgilashda muhim rol o'ynaydi. Fransiya uchun Yevropa o'zining avvalgi buyukligini qaytarish yo'lidir. Ikkinchi jahon urushi boshlanishidan oldin ham xalqaro munosabatlar bo'yicha jiddiy fransuz talabalari Yevropaning jahon ishlaridagi markaziy rolining asta-sekin pasayishidan xavotirda edilar. Sovuq urushning o'nlab yillari davomida bu tashvish G'arbning anglo-sakson hukmronligidan norozilikka aylandi. G'arb madaniyatining amerikalashuvi bilan bog'liq bo'lgan nafratni eslatib o'tmaydi. Charles de Gaulle ta'biri bilan aytganda, Atlantikadan Uralgacha haqiqiy Yevropaning yaratilishi bu ayanchli vaziyatni tuzatishi kerak edi. Va bunday Yevropa Parij tomonidan boshqarilar ekan, u bir vaqtning o'zida Fransiyaga, fransuz nuqtai nazaridan, hali ham o'z xalqining alohida taqdiri bo'lgan buyuklikni qaytaradi. Germaniya uchun Yevropaga sodiqlik milliy qutqaruvning asosi bo'lsa, Amerika bilan yaqin aloqalar uning xavfsizligi uchun muhim ahamiyatga ega. Binobarin, Amerikadan mustaqilroq Yevropa variantini amalga oshirib bo'lmaydi. Germaniya quyidagi formulaga amal qiladi. Qutilish xavfsizlik Yevropa Amerika. Bu formula Germaniyaning pozitsiyasi va siyosatini belgilaydi. Shunday qilib,
Germaniya bir vaqtning o'zida Yevropaning haqiqiy fuqarosi va Amerikaning asosiy yevropalik tarafdoriga aylanadi. Birlashgan Yevropaga bo'lgan qizg'in sadoqatida Germaniya tarixiy tozalanishni, o'ziga ma'naviy va siyosiy ishonchining tiklanishini ko'radi. Yevropaning yordami bilan o'z gunohlarini kechirib, Germaniya o'zining buyukligini tiklamoqda. Yevropada o'z-o'zidan g'azab va qo'rquvni keltirib chiqarmaydigan vazifani o'z zimmasiga oladi. Agar nemislar Germaniyaning milliy manfaatlarini ilgari surish uchun harakat qilsalar, ular o'zlarini boshqa yevropaliklardan begonalashtirish xavfini tug'diradilar. Agar nemislar umumiy Yevropa manfaatlariga erishishga intilishsa, ular Yevropaning qo'llab-quvvatlashi va hurmatiga sazovor bo'ladilar. Fransiya sovuq urushning asosiy masalalari bo'yicha sodiq va qat'iyatli ittifoqchi edi. Hal qiluvchi daqiqalarda u Amerika bilan yelkama-yelka turdi. Berlinning ikki blokadasi paytida va Kuba raketa inqirozi paytida 9 Sovet adabiyotida bu voqea Karib dengizi inqirozi deb nomlanadi. Taxminan ed Fransiyaning mustahkamligiga shubha yo'q edi. Ammo Fransiyaning NATOni qo'llab-quvvatlashi ma'lum darajada Fransiyaning o'z siyosiy o'ziga xosligini ta'minlash va o'zi uchun, ayniqsa Fransiyaning dunyodagi mavqei yoki Yevropaning kelajagi bilan bog'liq masalalarda muhim harakat erkinligini saqlab qolish istagi bilan to'sqinlik qildi. Fransiya siyosiy elitasining Fransiyani hali ham jahon qudrati deb bilishida obsessiv aldanish elementi bor. 1995 yil may oyida bosh vazir Alen Juppe o'zidan oldingilarga o'xshab Milliy Assambleyada Fransiya jahon davlati sifatida o'z da'vatini isbotlay oladi va isbotlashi kerak deb e'lon qilganida olomon o'z-o'zidan qarsak chalib ketdi. Fransiyaning o'zining yadroviy to'xtatuvchisini ishlab chiqishdagi talabi ko'p jihatdan Fransiya bu orqali ko'proq harakat erkinligiga ega bo'lishi va shu bilan birga butun G'arb ittifoqi xavfsizligi bo'yicha Amerikaning hayotiy qarorlariga ta'sir o'tkazishi mumkin degan fikrga asoslandi. Fransiya Sovet Ittifoqiga nisbatan o'zining yadroviy maqomini oshirishga intilmadi, chunki fransuz yadroviy to'xtatuvchilari Sovet harbiy salohiyatiga juda kam ta'sir ko'rsatdi. Buning o'rniga Parij o'zining yadro quroli Fransiyaga sovuq urush davridagi o'ta xavfli yuqori darajadagi qarorlarni qabul qilish jarayonlarida rol o'ynashga imkon beradi, deb hisobladi. Fransuzlarning fikricha, yadroviy qurolga ega bo'lish Fransiyaning jahon davlati bo'lish va o'z ovozini butun dunyoga eshitishga da'vosini kuchaytirdi. Bu Fransiyaning BMT Xavfsizlik Kengashining yadroviy kuchlar bo'lgan 5ta veto huquqiga ega a'zolaridan biri sifatidagi mavqeini sezilarli darajada mustahkamladi. Fransiya nazarida, Buyuk Britaniyaning yadroviy to'xtatuvchi omili Amerikanikining kengayishi edi. Ayniqsa Britaniyaning alohida munosabatlarga sodiqligi va mustaqil Yevropani yaratish harakatlaridan uzoqligi hisobga olinsa, Fransiyaning yadroviy dasturi AQShdan sezilarli darajada yashirin yordam olgani, fransuzlar fikricha, Fransiyaning strategik hisob kitoblariga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Bunday vositalarga ega bo'lgan Yevropa davlati, Fransiyaning jahon miqyosidagi ambitsiyalari ko'pchilik fransuz tilida so'zlashuvchi Afrika mamlakatlarida xavfsizlikni ta'minlashda alohida rol o'ynashda davom etishdagi qat'iy harakatlarida ham yaqqol namoyon bo'ladi. Vietnam va Jazoirning uzoq vaqt davomida yo'qotilishi va ulkan hududning taslim bo'lishiga qaramay, ushbu xavfsizlik missiyasi, shuningdek, Fransiyaning Tinch okeanidagi tarqoq orollarni, Fransiyaning bahsli atom qurollari sinovlari joyi bo'lgan nazoratini davom ettirishi fransuz elitasining ishonchini mustahkamladi. Fransiya jahon ishlarida o'z rolini o'ynashda davom etmoqda, garchi aslida mustamlaka imperiyasi parchalanganidan keyin u mohiyatan o'rta darajadagi Yevropa davlatidir. Yuqoridagilarning barchasi Fransiyaning Yevropadagi yetakchilikka da'volarini kuchaytiradi va undaydi. Buyuk Britaniya chiqib ketganini va aslida Qo'shma Shtatlarning qo'shimchasi ekanligini va Germaniya sovuq urushning ko'p qismida bo'linganligini va 20-asrda sodir bo'lgan voqealardan hali to'liq qutulmaganligini hisobga olsak, Fransiya o'z qo'llariga olishi mumkin. Birlashgan Yevropa g'oyasi, o'zini o'zi bilan tanishtiring va uni Fransiyaning o'ziga xos imijiga mos keladigan tarzda yakka o'zi ishlating. Birinchi marta suveren milliy davlat g'oyasini ixtiro qilgan va millatchilikni fuqarolik dini maqomiga ko'targan mamlakat o'zini tabiiy ravishda ko'rdi. Bir vaqtlar La Patrie konsepsiyasiga kiritilgan xuddi shunday hissiy patos bilan. Vatan, mustaqil, ammo birlashgan Yevropaning timsolidir. Fransiya boshchiligidagi Yevropaning buyukligi Fransiyaning o'zining buyukligi bo'ladi. Tarixiy taqdirning chuqur ildiz otgan tuyg'usidan tug'ilgan va o'z madaniyatidan g'urur bilan mustahkamlangan bu maxsus chaqiruv katta siyosiy ma'noga ega. Fransiya o'z ta'sirini saqlab qolishi yoki hech bo'lmaganda kuchliroq davlatning hukmronligini oldini olishi kerak bo'lgan asosiy geosiyosiy makonni xaritada yarim doira shaklida tasvirlash mumkin. U Pireney yarim oroli,
G'arbiy O'rta Yer dengizining shimoliy qirg'og'i va Germaniyadan markaziy sharqiy Yevropani o'z ichiga oladi. Xaritaga qarang. Bu nafaqat Fransiyaning minimal xavfsizlik radiusi, balki uning siyosiy manfaatlarining asosiy zonasi hamdir. Faqat Janubiy shtatlar va Germaniyaning kafolatli yordami bilan Fransiya boshchiligidagi birlashgan va mustaqil Yevropa qurish vazifasini samarali bajarish mumkin. Va bu geosiyosiy makonda boshqarish eng qiyin narsa kuchayib borayotgan Germaniya bo'lishi aniq. Fransiya va Germaniyaning geosiyosiy manfaatlari zonalari xarita Fransiya nuqtai nazaridan birlashgan va mustaqil Yevropani yaratishning asosiy vazifasini Yevropani Fransiya boshchiligida birlashtirish, bir vaqtning o'zida Yevropa qit'asida Amerika ustuvorligini bosqichma-bosqich kamaytirish orqali hal qilish mumkin. Ammo Fransiya Yevropaning kelajagini shakllantirmoqchi bo'lsa, Vashingtonning Yevropa ishlaridagi siyosiy yetakchiligini bosqichma-bosqich cheklashga urinib, Germaniyani ham o'ziga jalb qilishi, ham o'z ichiga olishi kerak. Natijada Fransiya ikki turdagi ikkita asosiy siyosiy dilemmaga duch keladi. Amerikaning ishtirokini Fransiya hali ham zarur deb hisoblaydi. Yevropada xavfsizlikni ta'minlashda Amerika ishtirokini doimiy ravishda kamaytirish va Fransiya-Germaniya hamkorligini qanday qilib siyosiy jihatdan saqlab qolish. Germaniyaning Yevropada yetakchi o'rinni egallashiga to'sqinlik qilgan holda Yevropani birlashtirishning iqtisodiy mexanizmi. Agar Fransiya haqiqatdan ham jahon davlati bo'lganida, uning asosiy vazifasini bajarish yo'lida bu ikkilanishlarni hal qilish qiyin bo'lmasdi. Germaniyadan tashqari boshqa Yevropa davlatlarining hech birida bunday ambitsiya va o'z taqdirini anglash yo'q. Ehtimol, hatto Germaniya ham Fransiyaning birlashgan, ammo mustaqil Amerikadan Yevropadagi yetakchi rolini qabul qilgan bo'lardi. Lekin agar u Fransiya haqiqatda jahon qudrati ekanligini va shu orqali Yevropani Germaniya bera olmaydigan xavfsizlik bilan ta'minlay olishini his qilsagina, lekin Amerika qiladi. Biroq, Germaniya fransuz kuchining haqiqiy chegaralarini biladi. Fransiya iqtisodiy jihatdan Germaniyadan ancha zaif, ammo uning harbiy mashinasi, 1991 yilda Fors ko'rfazi urushida ko'rsatilgandek, unchalik malakali emas. Bu Afrikaning sun'iy yo'ldosh davlatlarida ichki to'ntarishlarni bostirish uchun juda mos keladi. Lekin Yevropani himoya qilishga yoki o'z ta'sirini Yevropadan uzoqqa yoyishga qodir emas. Fransiya o'rta darajadagi Yevropa davlatidir, undan ko'p va kam emas. Shuning uchun birlashgan Yevropani qurish uchun Germaniya Fransiyaning g'ururini qo'llab-quvvatlashga tayyor, ammo Yevropada haqiqiy xavfsizlikni ta'minlash uchun Germaniya Fransiyaga ko'r-ko'rona ergashishni istamaydi. Germaniya Amerika Yevropa xavfsizligida markaziy rol o'ynashi kerakligini ta'kidlab keladi. Fransiyaning o'zini o'zi qadrlashi uchun juda yoqimsiz bo'lgan bu haqiqat Germaniya birlashgandan keyin yanada aniqroq namoyon bo'ldi. O'sha vaqtga qadar Fransiya-Germaniya yarashuvi Germaniyaning dinamik iqtisodiyoti tomonidan qulay tarzda qo'llab-quvvatlangan Fransiyaning siyosiy rahbariyati kabi ko'rinardi. Bu tushuncha har ikki tomon uchun ham mos edi. Bu Yevropaning Germaniya haqidagi an'anaviy tashvishlarini susaytirdi va Fransiyaning illyuziyalarini kuchaytirdi va qoniqtirdi. Bu Fransiyaning iqtisodiy jihatdan dinamik G'arbiy Germaniya tomonidan qo'llab-quvvatlangan Yevropa qurilishining boshida turgani haqidagi taassurot qoldirdi. Franko-Germaniya yarashuvi, hatto noto'g'ri talqin qilingan bo'lsa ham, Yevropa hayotida ijobiy voqea bo'ldi va uning ahamiyatini ortiqcha baholab bo'lmaydi. Bu Yevropani birlashtirishning murakkab jarayonida erishilgan muvaffaqiyatlar uchun mustahkam asos yaratdi. Shunday qilib, u Amerika manfaatlariga to'liq mos keldi va Amerikaning Yevropada ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirishga bo'lgan uzoq yillik majburiyatiga mos keldi. Fransiya-Germaniya hamkorligiga chek qo'yish Yevropa uchun halokatli muvaffaqiyatsizlik va Amerikaning Yevropadagi pozitsiyasi uchun falokat bo'ladi. Amerikaning so'zsiz qo'llab-quvvatlashi Fransiya va Germaniyaga Yevropani birlashtirish jarayonini olg'a siljitish imkonini berdi. Bundan tashqari, Germaniyaning qayta birlashishi Fransiyaning Germaniyani qattiq Yevropa doirasiga o'rab olish istagini kuchaytirdi. Shunday qilib, 1990 yil 6 dekabrda Fransiya prezidenti va Germaniya kansleri federal Yevropani yaratishga sodiqliklarini e'lon qilishdi va 10 kundan keyin siyosiy ittifoq bo'yicha Rim hukumatlararo konferensiyasi Buyuk Britaniyaning ogohlantirishlariga qaramay 12 ta xorijiy davlatga aniq ko'rsatma berdi. Yevropa hamjamiyatining vazirlari siyosiy ittifoq to'g'risidagi shartnoma loyihasini tayyorlasin. Biroq Germaniyaning birlashishi Yevropa siyosatining mohiyatini ham keskin o'zgartirdi. Bu Rossiya uchun ham, Fransiya uchun ham geosiyosiy mag'lubiyatga aylandi. Birlashgan Germaniya nafaqat Fransiyaning kichik siyosiy hamkori bo'lishdan to'xtadi, balki avtomatik ravishda G'arbiy Yevropadagi eng muhim va ba'zi jihatlarda jahon davlatiga aylandi.
Jami byudjetning foiz nisbatida Germaniyaga Yevropa ittifoqi byudjetining 28.5, NATO byudjetining 22.8, BMT byudjetining 8.93. Bundan tashqari, Germaniya Jahon Banki va YETB, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ning eng yirik aksiyadoridir. Yangi voqelik Fransiya va Germaniya o'rtasidagi munosabatlarda o'zaro umidsizlikka sabab bo'ldi, chunki Germaniya o'z xohishini ko'rsata oldi va ko'rsatdi. Fransiyaning hamkori sifatida, lekin endi uning himoyachisi sifatida emas, balki Yevropaning kelajagi haqidagi tasavvurlarini shakllantirish va ochiqchasiga amalga oshirish. Fransiya uchun siyosiy ta'sirning pasayishi bir qancha siyosiy oqibatlarga olib keldi. Fransiya qandaydir yo'l bilan NATO'da katta ta'sirga ega bo'lishi kerak edi. U AQSh hukmronligiga norozilik sifatida qatnashishdan bosh tortgan, shu bilan birga o'zining nisbatan zaifligini katta diplomatik manevrlar bilan qoplagan. NATO'ga qaytish Fransiyaga Amerika ustidan ko'proq ta'sir o'tkazish imkonini berishi mumkin. Moskva yoki London bilan vaqti-vaqti bilan noz-karashma qilish Amerika va Germaniyaga tashqi bosimga olib kelishi mumkin. Natijada, Fransiya o'zining qiyinchilikdan ko'ra manevr siyosatiga rioya qilib, NATO qo'mondonlik tuzilmasiga qaytdi. 1994 yilga kelib Fransiya yana siyosiy va harbiy sohada qarorlar qabul qilish jarayonlarining amalda faol ishtirokchisiga aylandi. 1995 yil oxiriga kelib Fransiya tashqi ishlar va mudofaa vazirlari yana muntazam ravishda NATO yig'ilishlarida qatnasha boshladilar. Ammo xudbinlik bilan emas, alyansning to'liq qazosiga aylanib, ular Amerika rahbariyati va yevropalik ishtirokchilar o'rtasida katta muvozanatga erishish uchun uning tuzilmasini isloh qilish qat'iyatini yana bir bor ta'kidladilar. Ular jamoaviy Yevropa elementining faolroq pozitsiyani egallashini va katta rol o'ynashini xohlashdi. Fransiya tashqi ishlar vaziri Hervé de Charette 1996 yil 8 apreldagi nutqida ta'kidlaganidek, Fransiya uchun asosiy maqsad hamkorlikni tiklash, Yevropa davlati sifatida ittifoqda ishonchli va siyosiy jihatdan ravshan o'zini namoyon qilishdir. Shu bilan birga, Parij Amerikaning Yevropa siyosatini ushlab turish va Germaniyaning Yevropadagi ortib borayotgan rolini qoplash uchun Fransiya va Britaniya o'rtasidagi uzoq yillik kelishuvni qayta tiklash uchun Rossiya bilan an'anaviy aloqalarini taktik jihatdan ishlatishga tayyor edi. Fransiya tashqi ishlar vaziri buni 1996 yil avgust oyida deyarli ochiq aytdi va agar Fransiya xalqaro miqyosda rol o'ynashni istasa, u kuchli Rossiyadan foyda ko'radi va o'zini kuchli davlat sifatida qayta tiklashga yordam beradi deb e'lon qildi va Rossiya tashqi ishlar vazirini javob berishga undadi. Barcha dunyo yetakchilari orasida Fransiya yetakchilari Rossiya bilan munosabatlarga eng konstruktiv yondashadilar. 11 iqtibos. Le Nouvel Observateur tomonidan 1996 avgust 12. Fransiyaning dastlab NATOning sharqqa kengayishini iliq qo'llab-quvvatlagani, aslida uning maqsadga muvofiqligi haqidagi shubhalarni deyarli bostirgani, ma'lum ma'noda Fransiyaning Qo'shma Shtatlarga ta'sirini kuchaytirishga qaratilgan taktika edi. Aynan Amerika va Germaniya NATO kengayishining asosiy tarafdorlari bo'lganligi sababli Fransiya ehtiyotkorlik bilan, vazminlik bilan harakat qilish, bu tashabbusning Rossiyaga ta'siri haqida xavotir bildirish va Moskva bilan munosabatlarda eng nozik Yevropa suhbatdoshi sifatida harakat qilish bilan kifoyalandi. Ba'zi markaziy yevropaliklar hatto Fransiya Sharqiy Yevropada Rossiyaning ta'sir doirasiga qarshi emasligini ko'rsatayotganini his qilishdi. Shunday qilib, rus kartasini o'ynash nafaqat Amerikaga qarshi muvozanat bo'lib xizmat qildi va Fransiyaning Germaniya uchun niyatlarini aniq ko'rsatdi. Balki AQShning Fransiyaning NATO islohoti bo'yicha takliflarini ijobiy ko'rib chiqish zarurligini ham kuchaytirdi. Oxir oqibat, NATOning kengayishi alyansning 16 a'zosi o'rtasida yakdillikni talab qiladi. Parij ushbu yakdillikka erishish uchun uning roziligi nafaqat muhimligini, balki ittifoqning boshqa a'zolari tomonidan to'sqinlik qilmaslik uchun Fransiyadan haqiqiy yordam talab qilinishini bilar edi. Shu sababli Fransiya NATOning kengayishini qo'llab-quvvatlashini Fransiyaning ittifoq doirasidagi kuchlar muvozanatini ham, tashkilot asoslarini ham o'zgartirish istagini oxir-oqibat qondirilishining kafolati bo'lish niyatini yashirmadi. Fransiya dastlab Yevropa ittifoqining sharqqa kengayishini qo'llab-quvvatlashni istamadi. Bu masalada Germaniya, asosan Amerika ko'magida, NATOning kengayishiga qaraganda kamroq ishtirok bilan yetakchilik qildi. NATO doirasida Fransiya kengaygan Yevropa ittifoqi sobiq kommunistik mamlakatlar uchun ko'proq mos boshpana bo'lishini ta'kidlashga moyil edi. Ammo shunga qaramay, Germaniya Yevropa ittifoqining markaziy Yevropa mamlakatlarini o'z ichiga olishi uchun tezroq kengayishi uchun harakat qila boshlaganida Fransiya bildirdi.
texnik rasmiyatchiliklardan xavotirda va Yevropa ittifoqidan o'zining ochiq janubiy qanotiga, Yevropa O'rta Yer dengiziga teng e'tibor berishni talab qildi. Bu kelishmovchiliklar 1994-yil noyabrida bo'lib o'tgan Fransiya-Germaniya sammitiga to'g'ri keladi. Fransiyaning bu masalaga e'tibor qaratgani uni Janubiy Yevropa NATO a'zolari tomonidan qo'llab-quvvatladi va shu bilan Fransiyaning muzokaralar olib borish qobiliyatini maksimal darajada oshirdi. Biroq, natija Fransiya va Germaniyaning Yevropaga nisbatan geosiyosiy qarashlari o'rtasidagi tafovutning kengayishi bo'ldi. Bu bo'shliq 1996-yilning ikkinchi yarmida Polshaning NATO va Yevropa ittifoqiga kirishini Fransiya tomonidan kechiktirilgan ma'qullashi bilan qisman yopildi. O'zgaruvchan tarixiy kontekstni hisobga olgan holda, bu tanaffus muqarrar edi. Ikkinchi jahon urushi tugaganidan beri demokratik Germaniya bo'lingan Yevropaning g'arbiy qismida Yevropa hamjamiyatini yaratish uchun Fransiya va Germaniya o'rtasida murosaga kelish zarurligini tan oldi. Bu yarashuv Germaniyaning tarixiy tiklanishi uchun juda muhim edi. Fransiya rahbariyatini qabul qilish shuning uchun to'lash uchun adolatli narx edi. Shu bilan birga, zaif g'arbiy Germaniyaga Sovet tahdidining davom etishi Amerikaga sodiqlikni omon qolish uchun zarur qilib qo'ydi. Buni hatto fransuzlar ham tan olishdi. Ammo Sovet ittifoqi parchalanganidan so'ng, kengaygan va birlashgan Yevropa hamjamiyatini yaratish uchun Fransiyani bo'ysundirish na zarur va na maqsadga muvofiq edi. Fransiya-Germaniya teng huquqli hamkorligi, Germaniya bilan endi mohiyatan kuchliroq sherik, Parij uchun adolatli kelishuvdan ko'ra ko'proq edi. Shu sababli, fransuzlar xavfsizlik sohasida Germaniya o'zining chet eldagi ittifoqchisi va himoyachisiga ustunlik berishini shunchaki qabul qilishlari kerak edi. Sovuq urush tugagandan so'ng, Amerika bilan bu aloqa Germaniya uchun yanada muhimroq bo'ldi. O'tmishda u Germaniyani tashqi, ammo to'g'ridan to'g'ri tahdiddan himoya qilgan va mamlakatni yakuniy birlashtirish uchun zaruriy shart edi. Sovet ittifoqi parchalanib, Germaniya birlashgandan so'ng, Amerika bilan aloqa soyabon bo'lib qoldi. Uning ostida Germaniya qo'shnilariga xavf tug'dirmasdan o'zini Markaziy Yevropaning yetakchisi sifatida ochiqroq ta'kidlashi mumkin edi. Amerika aloqasi nafaqat yaxshi xulq-atvor belgisi edi, balki Germaniyaning qo'shnilariga Germaniya bilan yaqin munosabatlar ham Amerika bilan yaqinroq munosabatlarni anglatishini ko'rsatdi. Bularning barchasi Germaniyaga geosiyosiy ustuvorliklarini yanada ochiqroq belgilash imkonini berdi. Yevropada mustahkam o'rnashib olgan va hech qanday tahdid solmaydigan, ammo Amerikaning ko'zga ko'rinadigan harbiy mavjudligidan xavfsiz bo'lgan Germaniya endi Markaziy Yevropaning ozod qilingan mamlakatlariga birlashgan Yevropa tuzilishiga qo'shilishga yordam berishi mumkin. Bu eski Mittel Yevropa 12, Mittel Yevropa, Markaziy Yevropa, Nemis, bo'lmaydi. Taxminan, Germaniya imperializmi davridan va Germaniya investitsiyasi va savdosi bilan rag'batlantirilgan mamlakatlar o'rtasidagi do'stona munosabatlarga ega bo'lgan iqtisodiy tiklanish hamjamiyati, Germaniya, shuningdek, yangi Mittel Yevropaning Yevropa ittifoqiga rasmiy ravishda qo'shilishining tashkilotchisi sifatida ham harakat qildi. NATO ham shunday. Fransiya va Germaniya o'rtasidagi ittifoq Germaniyaga mintaqalarda kattaroq rol o'ynashga imkon berganligi sababli, endi u o'zining maxsus manfaatlari sohasida o'zini himoya qilishda ehtiyotkor bo'lishga hojat qolmadi. Yevropa xaritasida Germaniyaning alohida qiziqish zonasi oval shaklida tasvirlanishi mumkin, g'arbda, shu jumladan, albatta, Fransiya, sharqda esa Markaziy va Sharqiy Yevropaning ozod qilingan postkommunistik davlatlari, Boltiq bo'yi respublikalari, Ukrainani qamrab oladi va Belarus, shuningdek, qisman Rossiya, qarang, kartaxi. Ko'p jihatdan, tarixan bu zona Germaniyaning millatchilikdan oldingi davrda Markaziy va Sharqiy Yevropa va Boltiq bo'yi respublikalariga shahar va qishloq nemis mustamlakachilari tomonidan ko'rsatgan ijodiy madaniy ta'siri hududiga to'g'ri keladi. Ularning barchasi ikkinchi jahon davrida vayron qilingan. Urush. Bundan ham muhimi shundaki, fransuzlar, yuqorida aytib o'tilgan, va nemislarning alohida qiziqish zonalari xaritada birgalikda ko'rib chiqilganda, mohiyatan Yevropaning g'arbiy va sharqiy chegaralarini belgilaydi. Shu bilan birga bu zonalarning qisman bir-biriga mos kelishi shubhasizdir. Yevropaning qon tomiri sifatida Fransiya va Germaniya o'rtasidagi aloqaning geosiyosiy ahamiyati. 90-yillarning o'rtalarida Germaniya-Polsha munosabatlarining tartibga solinishi Markaziy Yevropada Germaniyaning o'zini o'zi yanada ochiqroq ta'kidlashi masalasida burilish nuqtasi bo'ldi. Dastlabki istaksizlikka qaramay, qayta birlashtirilgan Germaniya, AQShning taklifi bilan, Polsha bilan Oder-Nessiy chegarasini rasman tan oldi.
Bu Polshaning Germaniya bilan yaqinroq munosabatlariga to'sqinlik qiladigan eng muhim to'siqni olib tashladi. Yaxshi niyat va kechirimlilikning keyingi o'zaro imo ishoralari tufayli bu munosabatlar sezilarli o'zgarishlarga duch keldi. Germaniya va Polsha o'rtasidagi savdo keskin oshdi. 1995-yilda Polsha Germaniyaning sharqdagi eng yirik savdo sherigi sifatida Rossiyani almashtirdi. Bundan tashqari, Germaniya Polshaning Yevropa ittifoqiga va AQSh ko'magida NATOga kirishini tashkil etishga katta kuch sarfladi. Mubolag'asiz aytish mumkinki, 90-yillarning o'rtalariga kelib Polsha Germaniya hamkorligi G'arbiy Yevropa uchun oldingi Franko-Germaniya kelishuvining ahamiyati bilan taqqoslanadigan Markaziy Yevropa uchun ahamiyat kasb eta boshladi. Polsha orqali Germaniya ta'siri shimoldan Boltiq bo'yi respublikalariga, sharqda esa Ukraina va Belorussiyaga tarqalishi mumkin edi. Bundan tashqari, Germaniya-Polsha hamkorligi ko'lami ma'lum darajada Polshaning Yevropaning kelajagi bo'yicha Fransiya-Germaniya o'rtasidagi muhim munozaralarda bir necha marta ishtirok etishi tufayli kengaytirildi. Weimar uchburchagi deb ataluvchi uch tomonlama yuqori darajadagi Fransiya-Germaniya-Polsha maslahatlashuvlari birinchi bo'lib o'tkazilgan nemis shahri nomi bilan atalgan va keyinchalik muntazam bo'lib qolgan Yevropa qit'asida potensial ahamiyatga ega bo'lgan geosiyosiy o'qni yaratib, taxminan 180 mamlakatni qamrab olgan, million 3ta millatga mansub, milliy o'zlikni anglaydigan kuchli shaxs. Bu, bir tomondan, Germaniyaning markaziy Yevropadagi yetakchi rolini yanada kuchaytirdi. Biroq, ikkinchi tomondan, bu rol Fransiya va Polshaning uch tomonlama muloqotdagi ishtiroki bilan birmuncha muvozanatlashtirildi. Germaniyaning Yevropaning asosiy institutlarini sharqqa siljishga sodiqligi Markaziy Yevropa mamlakatlariga, ayniqsa kichikroq mamlakatlarga Germaniya rahbariyati bilan kelishib olishga yordam berdi. Bunday majburiyatlarni o'z zimmasiga olgan holda, Germaniya G'arbiy Yevropaning ba'zi bir mustahkam o'rnashgan qarashlaridan tubdan farq qiladigan tarixiy missiyani o'z zimmasiga oldi. Bunday qarashlarga ko'ra, Germaniya va Avstriyaning sharqida sodir bo'lgan voqealar haqiqiy Yevropaga hech qanday aloqasi yo'q deb qabul qilingan. Sharqdagi siyosiy zo'ravonlik G'arbiy Yevropa uchun hech qanday ahamiyatga ega emasligini ta'kidlagan Lord Bolingbroke tomonidan 18. asr boshlarida shakllantirilgan bu yondashuv 1938-yilgi Myunxen inqirozi davrida paydo bo'ldi. Shuningdek, 90-yillarning o'rtalarida Buyuk Britaniya va Fransiyaning Bosniyadagi mojaroga munosabatida fojiali aks etdi. Bu Yevropaning kelajagi haqidagi hozirgi muhokamalarda ham o'zini namoyon qilishi mumkin. Germaniyada, aksincha, yagona muhim munozara birinchi navbatda NATO yoki Yevropa ittifoqini kengaytirish kerak edi. Mudofaa vaziri birinchisiga, tashqi ishlar vaziri ikkinchisiga egildi va natijada Germaniya kengaygan va birlashgan Yevropa tarafdori sifatida ko'rila boshladi. Germaniya kansleri 2000-yil Yevropa ittifoqining sharqqa tomon kengayishini boshlagan yil bo'lishi kerakligini ta'kidladi va Germaniya mudofaa vaziri birinchilardan bo'lib NATO tashkil etilganining 50 yilligi ittifoqning kengayishi uchun mos ramziy sana ekanligini ta'kidladi. Bu yo'nalishdagi ittifoq, shunday qilib, Germaniyaning Yevropa kelajagi haqidagi konsepsiyasi Germaniyaning asosiy ittifoqchilarining g'oyalari bilan mos kelmadi. Inglizlar Yevropaning kengayishini qo'llab-quvvatladilar, chunki ular buni Yevropa birligini zaiflashtirish yo'li deb bilishdi. Fransuzlar Yevropa ekspansiyasi Germaniyaning rolini kuchaytirishidan qo'rqishdi va shuning uchun torroq asosda integratsiyani afzal ko'rdilar. Germaniya ikkalasini ham qo'llab-quvvatladi va shu bilan Markaziy Yevropada o'zining alohida mavqeini egalladi. AQShning asosiy maqsadi Amerika uchun asosiy savol, Franko-Germaniya birlashuviga asoslangan Yevropani qanday qurish kerak? Bu barqaror hali ham Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bog'langan va Amerika global miqyosda birinchi o'rinda turadigan xalqaro demokratik hamkorlik tizimi doirasini kengaytiradi. Bog'liq. Shuning uchun gap Fransiya va Germaniya o'rtasida tanlov qilishda emas. Yevropa ham Fransiyasiz, ham Germaniyasiz mumkin emas. Yuqoridagi qarordan 3ta asosiy xulosa kelib chiqadi. Amerikaning Yevropani birlashtirish ishidagi ishtiroki Yevropaning hayotiyligiga putur yetkazadigan ichki axloq yoki maqsad inqirozini qoplash, Amerika Qo'shma Shtatlari oxir-oqibatda haqiqiy Yevropa birligini qo'llab-quvvatlamaydi degan keng tarqalgan Yevropa shubhalarini bartaraf etish uchun zarurdir. Yevropa korxonasi demokratik g'ayratning zaruriy zaryadiga ega. Bu Qo'shma Shtatlardan Yevropani Amerikaning global hamkori sifatida qabul qilish bo'yicha aniq majburiyatni talab qiladi.
qisqa muddatda Fransuz siyosatiga taktik qarshilik ko'rsatish va Germaniya rahbariyatini qo'llab-quvvatlash xohlanadi. Agar chinakam Yevropa haqiqatga aylansa, Yevropa Birligi yanada o'ziga xos siyosiy va harbiy o'ziga xoslikni qabul qilishi kerak. Bu Atlantikalararo organlarda vakolatlarni taqsimlash haqidagi Fransuz qarashlariga bosqichma-bosqich moslashishni talab qiladi. Fransiya ham Germaniya ham Yevropani yolg'iz qurishga yoki Yevropaning geografik makonini belgilashdagi noaniqliklarni Rossiya bilan hal qilishga yetarlicha kuchga ega emas. Bu AQShning, ayniqsa nemislar bilan birgalikda Yevropa makonini belgilashda va shuning uchun, ayniqsa Rossiya uchun Boltiq bo'yi respublikalarining Yevropa tizimidagi mumkin bo'lgan maqomi kabi nozik masalalarni yengishda baquvvat, diqqatli va qat'iy ishtirokini talab qiladi. Ukraina, Yevroosiyoning bepoyon kengliklari xaritasiga bir nazar tashlasangiz, AQSh uchun Yevropa tayanchining geosiyosiy ahamiyati, shuningdek, uning geografik kamtarligi ta'kidlanadi. Ushbu sohilni saqlab qolish va uni demokratiyani rivojlantirish uchun tramplin sifatida kengaytirish Qo'shma Shtatlar xavfsizligiga bevosita ta'sir qiladi. Bir tomondan, Amerikaning global miqyosdagi xavfsizlik nuqtai nazari va u bilan bog'liq bo'lgan demokratiyaning tarqalishi o'rtasidagi mavjud tafovut, ikkinchi tomondan, Yevropaning bu masalalarga befarqligi, Fransiya o'zini global kuch sifatida e'lon qilganiga qaramay, hal qilinib pozitsiyalarning yaqinlashishi Yevropa konfederal xarakterga ega bo'lgan taqdirdagina mumkin bo'ladi. Yevropa o'zining xilma-xil milliy an'analari saqlanib qolganligi sababli yagona milliy davlatga aylana olmaydi. Biroq u umumiy siyosiy organlar orqali o'zi baham ko'rgan demokratik qadriyatlarni birgalikda ifoda etuvchi, o'zining yagona manfaatlarini belgilaydigan va birlashgan davlatga aylanishi mumkin. Yevroosiyo makonidagi qo'shnilari uchun magnit tortishish manbai, yolg'iz qolganda Yevropaliklar o'zlarining ijtimoiy muammolari bilan iste'mol qilish xavfi ostida. Yevropaning iqtisodiy tiklanishi uning aniq muvaffaqiyatining uzoq muddatli xarajatlarini yashirmoqda. Bu narx iqtisodiy va siyosiy zarar keltiradi. G'arbiy Yevropa tobora ko'proq duch kelayotgan, ammo yengib chiqa olmaydigan siyosiy qonuniylik va iqtisodiy hayotiylik inqirozi paternalizm, proteksionizm va mahalliychilikni rag'batlantiradigan davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan ijtimoiy tartiblarning keng tarqalishi bilan chuqur ildiz otgan. Natijada qochishchi gedonizmni birlashtirgan madaniyat holati 14, xudbin zavq va zavq olish orqali haqiqatdan qochish. Taxminan, trans, ma'naviy bo'shliq bilan, millatchi ekstremistlar yoki dogmatik mafkurachilar tomonidan o'z manfaati uchun foydalanishi mumkin bo'lgan davlat. Bunday holat, agar u epidemiya xarakteriga ega bo'lsa, demokratiya va Yevropa g'oyasi uchun halokatli bo'ladi. Oxirgi ikkitasi aslida Yevropadagi yangi muammolar bilan bog'liq, xoh immigratsiya, xoh Amerika yoki Osiyo bilan iqtisodiy texnologik raqobat, mavjud ijtimoiy iqtisodiy tuzilmalarni siyosiy jihatdan barqaror isloh qilish zarurati haqida gapirmasa ham bo'ladi. Va ularni faqat samarali hal qilish mumkin, kontinental kontekstning kengayishi, o'zining qismlari yig'indisidan kattaroq Yevropa, ya'ni demokratiyani targ'ib qilish va insonparvarlik qadriyatlarini kengroq targ'ib qilishda o'zining global rolini ko'radigan Yevropa siyosiy ekstremizm, tor millatchilik yoki ijtimoiy gedonizmga to'sqinlik qiladigan Yevropa bo'lishi mumkin. Germaniya-Rossiya yaqinlashuvi haqidagi eski qo'rquvni qayta uyg'otish yoki Yevropadagi geosiyosiy barqarorlik va Amerikaning undagi o'rni haqida tashvishlanib, Fransiyaning Moskva bilan taktik noz qarashma oqibatlarini bo'rttirishning hojati yo'q. Har qanday bunday muvaffaqiyatsizlik, aslida, Yevropaning ba'zi an'anaviy manevrlarini qayta boshlashga olib kelishi mumkin. Bu, albatta, Rossiya uchun ham, Germaniya uchun ham geosiyosiy o'zini o'zi tasdiqlash uchun imkoniyat yaratadi. Garchi Yevropa tarixi biron bir qo'llanma bo'lsa ham, bu borada hech qanday muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Biroq, hech bo'lmaganda, Germaniya o'z milliy manfaatlarini belgilashda yanada qat'iy va aniqroq bo'lishi mumkin. Hozirda Germaniyaning manfaatlari Yevropa ittifoqi va NATO manfaatlari bilan mos keladi va ularni kuchaytiradi. Hatto chap qanot alyansi 90 Greens vakillari ham NATO va Yevropa ittifoqining kengayishini himoya qilishdi. Ammo Yevropaning birlashishi va kengayishi to'xtab qolsa, nemislarning Yevropa tartibi konsepsiyasining ko'proq millatchi talqini paydo bo'ladi va Yevropa barqarorligiga potensial zarar yetkazuvchi manbaga aylanadi, deb ishonishga asos bor. Bundestagdagi xristian demokratlar yetakchisi va kansler Kolning vorisi Wolfgang Schäuble Germaniya endi sharqga qarshi g'arb qalqasi emasligini e'lon qilganida shunday yondashuvni bildirdi. Biz Yevropaning markaziga aylandik, deb sezilarli darajada o'rta asrlarda uzoq vaqt davomida. Germaniya Yevropada tartib o'rnatishda ishtirok etgan, mening kursivim, ZB15,
Politik insondag 1996 avgust 2 ushbu g'oyalarga ko'ra Mittel Evropa Germaniya iqtisodiy ustunlikka ega bo'lgan Evropa mintaqasi bo'lish o'rniga Germaniyaning yaniq ustunligi zonasiga aylanadi. Shuningdek, Germaniyaning sharqqa nisbatan bir tomonlama siyosati uchun asos bo'ladi va g'arb shunday Yevropa Amerika qudrati uchun Yevroosiyo tramplini va global demokratik tizimning Yevroosiyoga kengayishi uchun potensial tramplin bo'lishni to'xtatadi. Shuning uchun Yevropaning birlashishini so'zsiz va aniq qo'llab-quvvatlashni yana bir bor tasdiqlash zarur. Garchi Yevropa iqtisodiyoti tiklanish davrida ham, Atlantika mudofaa ittifoqida ham Amerika Qo'shma Shtatlari ko'pincha Yevropa birlashuvini qo'llab-quvvatlashini va Yevropada xalqaro hamkorlikni qo'llab-quvvatlashini e'lon qilar ekan, go'yo qiyin iqtisodiy va siyosiy masalalarda alohida Yevropa davlatlari bilan shug'ullanishni afzal ko'rgandek harakat qildi va Yevropa ittifoqi bilan emas. Qo'shma Shtatlarning qarorlar qabul qilishda o'z so'zini aytishga vaqti-vaqti bilan da'vo qilishlari Yevropa siyosatini belgilaganda emas, Amerika ko'rsatmalariga amal qilgandagina ular o'rtasidagi hamkorlikni rag'batlantiradi, degan Yevropa gumonlarini kuchaytirdi. Bunday taassurot yaratish noto'g'ri va zararli. 1995 yil dekabrdagi AQSh Yevropa Qo'shma Madrid deklaratsiyasida qat'iy takrorlangan Yevropa birligiga bo'lgan Amerika sadoqati Qo'shma Shtatlar nafaqat Yevropaning haqiqiy Yevropaga aylanishi natijalarini aniq tan olishga tayyorligini, balki tegishli ravishda harakat qilish. Ikkinchisi uchun imtiyozli, ammo baribir kichik ittifoqchi maqomi o'rniga Qo'shma Shtatlar bilan haqiqiy hamkorlikka ega bo'lish juda muhim bo'lar edi. Haqiqiy hamkorlik esa qaror qabul qilish va mas'uliyatni bo'lishish demakdir. Amerikaning ushbu sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlashi Atlantikalararo muloqotga turtki bo'lishiga yordam beradi va yevropaliklarni haqiqatan ham muhim Yevropa dunyoda o'ynashi mumkin bo'lgan rolga jiddiyroq e'tibor berishga undaydi. Ehtimol, qaysidir nuqtada chinakam birlashgan va qudratli Yevropa ittifoqi AQShga global siyosiy raqibga aylanishi mumkin. Bu shubhasiz, Yaqin Sharq va boshqa mamlakatlardagi manfaatlari Qo'shma Shtatlar manfaatlaridan farq qiladigan iqtisodiy va texnologik raqobatchi bo'lib chiqishi mumkin. Biroq, haqiqatda, yaqin kelajakda bunday kuchli va siyosiy bir ovozga ega bo'lgan Yevropani yaratish mumkin emas. Amerika Qo'shma Shtatlari tashkil topgan paytdagi sharoitlardan farqli o'laroq, Yevropa milliy davlatlarining hayotiyligida chuqur tarixiy ildizlar mavjud va ko'p millatli Yevropaga bo'lgan ishtiyoq, shubhasiz, susaymoqda. Kelgusi bir yoki ikki o'n yillik uchun haqiqiy alternativalar, bu qit'a birligi maqsadiga ikkilanmasdan bo'lsa-da intilayotgan va birlashuvchi Yevropa yoki hozirgi integratsiya va barqarorlik darajasidan nariga o'tmaydigan boshi berk Yevropadir. Jug'rofiy makonning chegaralari va boshi berklikning davomi sifatida kuchlar o'rtasidagi eski raqobat qayta tiklanadigan asta-sekin parchalanib borayotgan Yevropa. Turg'un vaziyatda Germaniyaning Yevropa bilan o'zini o'zi identifikatsiyalashi deyarli muqarrar ravishda zaiflashib, nemis davlati manfaatlarini ko'proq milliy talqin qilishga sabab bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlari uchun birinchi variant, shubhasiz, eng yaxshisi, ammo uni amalga oshirish uchun rag'batlantiruvchi yordam kerak. Yevropaning ikkilanib turgan qurilishining hozirgi bosqichida Qo'shma Shtatlar Yevropa tashqi siyosat qarorlarini ko'pchilik ovoz bilan qabul qilishi kerakmi, ayniqsa Germaniya tomonidan qo'llab-quvvatlanadi kabi masalalar bo'yicha chigal bahslarga bevosita aralashishi shart emas. Yevropa parlamenti oliy qonun chiqaruvchi hokimiyat funksiyalarini o'z zimmasiga olsa va Bryusseldagi Yevropa komissiyasi mohiyatan Yevropaning ijro etuvchi hokimiyatiga aylansa, Yevropa iqtisodiy va valyuta ittifoqi kelishuvini amalga oshirish jadvalini yumshatish kerakmi? Nihoyat, Yevropa keng konfederatsiya yoki federal ichki yadro va biroz bo'shroq tashqi chetiga ega bo'lgan ko'p qatlamli birlik bo'lishi kerakmi? Bular yevropaliklar ichkarida hal qilishlari kerak bo'lgan muammolar va bu muammolarning barchasi bo'yicha taraqqiyot notekis bo'lib, pauza bilan to'xtab qolishi va oxir-oqibat faqat qiyin murosalar orqali oldinga siljishi ehtimoli katta. Biroq, 2000 yilga borib, ehtimol, dastlab hozirgi 15 Yevropa ittifoqi a'zosining 7-10tasidan iborat bo'lgan iqtisodiy va valyuta ittifoqi paydo bo'ladi, deb ishonish uchun asoslar mavjud. Bu Yevropaning iqtisodiy integratsiyasini pul o'lchovidan tashqari tezlashtiradi. Uning siyosiy integratsiyasini yanada rag'batlantiradi. Shunday qilib, asta-sekin ichki, ko'proq integratsiyalashgan yadroga ega, shuningdek, yanada tarqoq tashqi qatlamga ega bo'lgan birlashgan Yevropa borgan sari Yevroosiyo shaxmat taxtasidagi muhim siyosiy aktyorga aylanadi. Qanday bo'lmasin, Qo'shma Shtatlar erkinroq, hatto kengroq Yevropa birligini afzal ko'rayotgandek taassurot qoldirmasligi kerak.
Buning o'rniga ular doimiy ravishda so'z va amalda Yevropa ittifoqi bilan Amerikaning NATO bo'yicha ittifoqchilarining mintaqaviy umumiy bozori sifatida emas, balki Amerikaning global siyosiy va xavfsizlik sherigi sifatida munosabatda bo'lish majburiyatini doimiy ravishda tasdiqlashlari kerak. Ushbu majburiyatlarni yanada ishonchli qilish va shu tariqa hamkorlikni retorikadan tashqariga olib chiqish uchun Yevropa ittifoqi bilan yangi ikki tomonlama atlantikalararo qaror qabul qilish mexanizmlari uchun qo'shma rejalashtirish taklif qilinishi mumkin. Xuddi shu tamoyil NATOga ham tegishli. Uning saqlanishi atlantikalararo aloqalar uchun juda muhimdir. Bu masala bo'yicha bir ovozdan Amerika-Yevropa kelishuvi mavjud. NATOsiz Yevropa nafaqat zaif, balki deyarli darhol siyosiy jihatdan bo'linib ketadi. NATO o'z xavfsizligini kafolatlaydi va Yevropa birligiga erishish uchun mustahkam asos yaratadi. Bu NATOni Yevropa uchun tarixiy ahamiyatga ega qiladigan narsa. Biroq Yevropa asta-sekin va ikkilanmasdan birlashsa-da, NATOning ichki jarayonlari va tuzilishini hal qilish kerak. Bu masalada fransuzlarning alohida fikri bor. Bir kun kelib chinakam birlashgan Yevropaga ega bo'lish va hali ham bitta super kuch va 15 ta qaram davlat asosida birlashgan ittifoqqa ega bo'lish mumkin emas. Yevropa o'zining haqiqiy siyosiy identifikatoriga ega bo'la boshlagach, Yevropa ittifoqi tobora ko'proq millatlararo hukumat funksiyalarini o'z zimmasiga oladi. NATO bir AXEY formulasi asosida o'zgarishiga to'g'ri keladi. Bu tez orada va birdaniga sodir bo'lmaydi. Bu yo'nalishdagi taraqqiyot, takrorlaymiz, hal qiluvchi bo'ladi. Ammo bunday o'zgarishlarning yo'qligi o'z-o'zidan keyingi taraqqiyotga to'sqinlik qilmasligi uchun ittifoqning mavjud tashkilotida aks etishi kerak. Bu yo'nalishdagi muhim qadam 1996 yilda NATOning qo'shma ishchi kuchini tuzish to'g'risidagi qarori bo'ldi va shu tariqa NATO ko'magiga, shuningdek, alyansning qo'mondonlik, nazorat, aloqa va razvedka tizimiga asoslangan ba'zi sof Yevropa harbiy tashabbuslarini amalga oshirish imkoniyatini ta'minladi. AQShning NATOdagi G'arbiy Yevropa ittifoqining rolini oshirish, ayniqsa qo'mondonlik va qarorlar qabul qilish bo'yicha fransuz talablarini qondirishga tayyorligi, shuningdek, AQShning Yevropa birligini yanada chinakam qo'llab-quvvatlaganidan dalolat beradi va ma'lum darajada yumshatishga yordam beradi. Qo'shma Shtatlar va Fransiya o'rtasidagi Yevropaning o'z taqdirini o'zi belgilashining kelajagi bo'yicha kelishmovchiliklar. Kelajakda veturligi osiyosiy yoki tarixiy sabablarga ko'ra NATOga a'zo bo'lishga intilmasligi mumkin bo'lgan ba'zi Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarni o'z ichiga olishi mumkin. Bu Finlandiya, Shvetsiya yoki ehtimol Avstriyaga ham ta'sir qilishi mumkin, ularning har biri veda kuzatuvchi maqomini olgan. 16. E'tiborlisi, Finlandiyada ham, Shvetsiyada ham nufuzli shaxslar NATO bilan hamkorlik qilish imkoniyatlarini muhokama qila boshladilar. 1996 yil may oyida Finlandiya qurolli kuchlari qo'mondoni, Shvetsiya ommaviy axborot vositalarining xabarlariga ko'ra, NATOning Norvegiya tuprog'iga asoslanishi ehtimolini ko'tardi va 1996 yil avgust oyida Shvetsiya parlamentining mudofaa qo'mitasi bosqichma-bosqich siljishning alomati sifatida harakat qildi. Shvetsiyaga faqat NATO a'zolari mansub bo'lgan G'arbiy Yevropa qurollari guruhiga WIG qo'shilishni tavsiya etish orqali xavfsizlik sohasida NATO bilan yaqinroq hamkorlik qilish yo'lida. Boshqa davlatlar ham yakuniy NATOga dastlabki qadam sifatida WIG'ga qo'shilish maqsadiga intilishlari mumkin. A'zolik WIG, shuningdek, bir nuqtada NATOning potensial Yevropa ittifoqi a'zolariga qaratilgan tinchlik yo'lida hamkorlik dasturiga o'xshash narsani yaratishga qaror qilishi mumkin. Bularning barchasi Shimoliy Atlantika alyansining rasmiy chegaralaridan tashqariga chiqadigan Yevropada xavfsizlik sohasida hamkorlikning kengroq tarmog'ini yaratishga yordam beradi. Shu bilan birga, yanada kattaroq va birlashgan Yevropa paydo bo'lganda va bu eng yaxshi sharoitlarda ham tez orada amalga oshmaydi. Qo'shma Shtatlar yanada birlashgan va kengroq Yevropaning paydo bo'lishiga yordam berish uchun Fransiya va Germaniya bilan yaqindan hamkorlik qilishi kerak. Shunday qilib, Fransiyaga nisbatan Amerika siyosatining asosiy dilemmasi savol bo'lib qolaveradi. Fransiyani AQSh-Germaniya aloqalarini xavf ostiga qo'ymasdan, yaqinroq Atlantika siyosiy va harbiy integratsiyaga qanday jalb qilish kerak? Germaniyaga kelsak, AQShning Atlantik Yevropadagi Germaniya yetakchiligiga ishonchidan Fransiya va Buyuk Britaniyada, shuningdek, Yevropaning boshqa mamlakatlarida xavotir uyg'otmasdan qanday foydalanish mumkin? Amerika Qo'shma Shtatlarining alyansining kelajakdagi modeliga nisbatan ko'proq moslashuvchanligi pirovardida uning sharqqa tomon kengayishi uchun Fransiyani qo'llab-quvvatlashda yordam beradi. Oxir-oqibat,
Germaniyaning ikkala tomonida qo'shma harbiy mas'uliyat zonasi ikkinchisini ko'p tomonlama doirada mustahkamroq bog'laydi va bu Fransiyaga ta'sir qiladi. Bundan tashqari, ittifoqning kengayishi Weimar uchburchagi, Germaniya, Fransiya va Polshadan iborat, Germaniyaning Yevropadagi yetakchiligini muvozanatlash uchun ajoyib vosita bo'lishi mumkinligini oshiradi. Polshaning NATOga a'zo bo'lish tashabbusida Germaniya ko'magiga tayanishiga qaramay va Fransiyaning bunday kengayish bo'yicha yaqinda va davom etayotgan ikkilanishiga qaramay, agar u ittifoq tarkibida bo'lsa, umumiy Fransuz-Polsha geosiyosiy istiqboli paydo bo'lishi uchun yaxshi imkoniyatga ega bo'lar edi. Qanday bo'lmasin, Washington Yevropa o'ziga xosligi yoki NATOning ichki faoliyati bilan bog'liq masalalarda qisqa muddatda Fransiya yagona raqib ekanligini unutmasligi kerak. Fransiya muhim ishda ajralmas hamkor ekanligini yodda tutish va demokratik Germaniyani Yevropa bilan mustahkam bog'lab turish muhimroqdir. Bu Fransiya-Germaniya munosabatlarining tarixiy roli va Yevropa ittifoqi va NATOning sharqqa kengayishi bu munosabatlarning Yevropaning ichki yadrosi sifatida ahamiyatini oshiradi. Nihoyat Fransiya o'zining Yevropa siyosatining geostrategik tamoyillari bo'yicha qo'shma shtatlarga to'sqinlik qilish va mustaqil ravishda Yevropaning yetakchisiga aylanish uchun yetarli darajada kuchli emas. Shuning uchun, siz uning g'alati holatlariga va hatto asabiylashish hujumlariga toqat qilishingiz mumkin. Shuni ham ta'kidlash joizki, Fransiya Shimoliy Afrika va Fransuz tilida so'zlashuvchi Afrika mamlakatlarida chinakam konstruktiv rol o'ynamoqda. Bu Marokash va Tunis uchun zarur hamkor bo'lib, bir vaqtning o'zida Jazoirda barqarorlashtiruvchi funksiyalarni bajaradi. Fransiyaning bu aralashuviga jiddiy ichki sabab bor. Hozirda Fransiyada 5 millionga yaqin musulmon istiqomat qiladi. Shunday qilib, Fransiya Shimoliy Afrikaning barqarorligi va osoyishta rivojlanishiga juda muhim pul tikdi. Ammo bu manfaat kengroq ma'noda Yevropa xavfsizligi uchun ham foydalidir. Fransiyaning misiya hissi bo'lmasa, Yevropaning janubiy qanoti ancha beqaror va tahdid ostida bo'lar edi. Butun Yevropa janubi O'rta Yer dengizining janubiy qirg'og'i bo'ylab beqarorlik keltirib chiqaradigan ijtimoiy-siyosiy tahdiddan tobora ko'proq tashvishga tushmoqda. Fransiyaning O'rta Yer dengizi bo'ylab sodir bo'layotgan voqealardan jiddiy xavotirlari NATO xavfsizligi masalalariga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi va Qo'shma Shtatlar bazida Fransiyaning alohida yetakchilik maqomiga ega bo'lgan bo'rttirilgan da'volariga dosh berishga majbur bo'lganda, bu fikrni hisobga olish kerak.